Hello, hello. Can you hear me? Can you hear me in the translation booth? Yeah, Okay. it's on, and now you can speak, and people. Hello, hello. Okay, and people people will can hear. hear it in the Okay, headphones. okay. The translation. Okay. And you will hear everything from here. Okay, so I don't need to do anything. When I speak, just press mic. Yes. That's it. Okay. And then Uh, then the colleague, and that's and it.
Alo. Geldi. Assalamu alaikum. Dünya Uyghur Kurultayı'nın 7. Kurultayı'nınki vekilleri. Ladies and gentlemen, good morning to all. We will open our program today with national anthem of East Turkestan in Czech Republic. Sharq Turkistonninki marş bilan boshlaymiz. Rahmat. Mening ismim Ömer Qanat. Men hozir Dünya Uyghur Kurultayı'nın icraya komitetining raisi hamda Uyghur Kişilik Huquq Qurilishi Washingtondagi qurilishininki direktori. Men hammanglarni bugungi mushu ichilish murosimiga qarshi oldim. Kelganinglar uchun qarshi oldim. Hem shundaqla Sharq Turkistonninki mustaqillik kunini tabriklayman. Biz 11 ayının 12 günü yığılğanımız bu Uygurlarninki tarixidagi nayt bir muhim bir gün. Yani Sharq Turkiston mustaqillik günü. Yani bu günde biz Sharq Turkistonning 2 qitim mustaqil bo'lgan xatir kunini tabriklaymiz. Yani 33-yili hem shundaqla
1944 yılı. Mundaqça etqa vaqtda Uyg'urlarninki mustaqillik ruhiyatini ifodalaydigan, ya'ni erkinlikka, demokratiyaga talpingan, ya'ni Xitoy hukumat tarafidan bostirilgan shundaq bir kunni tabriklaymiz. Bugun Uyg'ur butun dunyoning orqasi Uyg'ur organlari bu kunni tabriklayotdi. Hamda bugun Londonda nurg'unlagan Uyg'urlarni qo'llaydigan guruhlar birlikda namoyish bilan tabriklanyotdi. Men hammanglarning bugungi mishaga xalqaro bu konferensiyaga kelganinglarni qarshi olaman. Ya'ni bu Uyg'urlarning mustamlik bostirilishi uchun hisob elish degan mazmundagi mushu konferensiyaga kelganinglarni qarshi olaman. Tunugunki ichilish murosimidan shuningdan ko'rishinglar mumkinki, ya'ni mushulqi kitob shundaqla boshqa ahvollardan berilgan fikrlardan shuni bizlarga buniki bu yig'inimizning ruhining qandaqligi, ya'ni hammamizning bu yerda insonlarning eng yuqori yetishmoqchi bo'lgan mushu ahvollar, ham shundaqla mushu hammamizning bir yerda turib mushu insoniyatga qarshi jinoyat, ham shuni qirg'inchilikqa qarshi kuchimizning birlikda ekanligini qilishimiz. Masalan, yaqinda bir Holocaust muzeyininki ishlagan bir dokladida Uyg'urlarning biz qirg'inchilik bilan yo'qolib ketyapmiz demdiki dokladida shuningda butun xalqaro Dulqin Aysa bo'lsa bizning Uyg'urlarning beshiga eng qorong'u kun kelgan bir davrda Uyg'ur qurultayininki raisligini ustiga oldi. Hozir Dulqin Aysani sahnaga taklif qilaman. Etigeligimler hayırlı olsun. Efendiler, hanımlar, hemminglarni qarşı olaman. Qimmatli mehmonlar, hammingizlarning shu Dunyo Uyg'ur qurultayining 7-navbatli qurultayi ham shundaqla Uyg'urlarninki o'z beshiq kelgan qirg'inchilik ustidan hisob elish degan shu konferensiyaga kelganinglarga qarshi olaman. Bu bugungi konferensiyaga akademiklar, qonunchilar, ham shundaqla boshqa mutaxassislarning kelganinglarni, hammanglarning bu yerga kelganliginglarni qarshi olaman. Oldi bilan men shu Chex hukumat san'atninki Uyg'urlarga qarta bu ilib berilayotgan qirg'inchilik deb e'tirof qilganligi uchun shuning uchun rahmatimni aytaman. Shu faoliyatimizni qo'llashga ham shundaqla o'rinlashtirish qilgan Chexoslovakiyaninki hukumat va boshqa xodimlarninki qo'llashlariga rahmat aytaman. Bugungi kunimiz Sharq Turkistonning mustaqillik kuni, ya'ni birinchi, ikkinchi mustaqil davlatimiz qurilganligininki xotira kunlari. Shu yillarda Uyg'urlar o'zining tinish g'ururiy vijdoni bilan yashaydigan shunday bir fursatlarga erishgan. Xitoy 49-yili bizning vatanimizni besib olgandan beri Uyg'urlarning butun haq-huquqlari dafsanda qilindi. Ham shundaqla bizning xalqimiz hayotida eng uchirmagan bir qo'rqinishga, ya'ni qirg'inchilikqa duch kelyapti. Uyg'urlarninki boy madaniyati ham Uyg'urlarninki aniq kimligi butun hammasi hujum uchirdi. Xitoy hukumati Uyg'ur ayollarini majburiy tug'mas qilish, bizning bolalarimizni olib ketish, ham shundaqla Uyg'urlarning oila hayotlariga daxli taruz yetkazib, bundaqcha aytganda Uyg'urlarning hayotini tahdidga uchirtyapti. 3 million Uyg'ur va boshqa turk xalqi jazo lagerlarida so'linyapti. Ba'zi bir shu qo'rqinchli jazo lagerlarida hayot qolgan shohidlarimiz bugun shu bizningki yig'inimizda o'zlariningki hayot tajribalarini biz bilan bahralandi. Xitoy hukumat
Yani ular özününki muşu Xitay Komünist Partiyasininki bizning xalqimizga nima ishlarni qilayotgan mushularni bizga bilan bahirlashidi. Xitay hukumatininki qirg'inchiligi bizga emas, mushu Uyg'ur millati ham shundaqla boshqa qozoq ham hatto vatan sirtidagi barliq Uyg'urlarning hayotini yo'qotyotdi. Yani nurg'un xalqimizning ayollarini yo'qotib etib bordi, ham shundaqla bolalarni vayron qilyotdi. Hatta vatan sirtidimi, yani Uyg'urlar Xitoy hukumatining shu qo'rqinchli bostirishininki bedelini to'layotdi. Shuning uchun ba'zi bir davlatlarningki mushundaq bir qirg'inchilikqa qarata tinchtirishning o'zi bu biz uchun ig'ir. Shuning uchun biz toki mushu Uyg'urlar erkinlikka, kishilik huquqqa, ham shundaqla o'zining g'urur bilan yashaydigan hayotga erish qadar biz bu kurashni davomlashtiramiz. Bugun hammamiz bu yerga yig'ilishimizning sababi dal mushu kurashni davom qilish uchun. Akademiklar bizningki mushu yerga yig'ilishning sababi o'zlarininki mutaxassis bilimlarini biz bilan ham bahri bo'lib, biz bilan bu masala haqida munoziralashma ham shundaqla mushu xalqimiz uchun adolat tepish uchun qo'shilgan qonun insonlarimizmi bor. Bu yerga siyosiy yo'llar shundaqla qanday qilib mushundaq bir vaqtda bir o'zgartish paydo qilish uchun siyosiy sahna hozirlaymiz. Mushu masala haqida o'zlarininki bilimlarini o'tirib qo'ydi. Ya'ni qanday qilib xalqaro bo'yicha Xitoy Kommunistik Partiyasiga qarshi chiqa olamiz. Mushundaq masalalarni ham qildi. Mushularni deyish bilan birga yanada bizning qilgan nurg'un ishlarimiz bor. Yana Xitoy hukumatiga nisbatan qanday qilib buni hisob tutamiz, ham shunda qanday qilib bularningki Xitoy hukumatini javobgarlik tutamiz. Mushu jarayonda yanada bir qitim Uyg'ur xalqiga o'zlarining mushu davomli mushu kurashni davom qilish uchun rahmatimizni aytamiz. Bugün 250 kadar kandidat vakiller bugünkü müşü Dünya Uygur Kurultayı'nınki 7. növetlik Kurultayı'nınki müşü birleşmiş yığınığı geldi. Biz müşü yığında aldığınki 4 yıl içinde ilip bağın hizmetlerimiz hakkında doklat kılımız. Hem şundakla müşü kurultayınınki yeni rehberlerini saylaş bilen kelgüsü yana 4 yılın için nemi işler kılaş hakkında özümüzün stratejileri hakkında mülazeler boludu. Biz hemimiz tarihininki toğra joyda turish uchun özümüzni kurash qilamiz. Hem şundakla qilayli, hem şundakla müşü her birimizniki bir-birimizden ügündiğen ve bu kurashni davom qilishda yana ügündiğen nurg'un narsalarimiz bor. Hem shundaqla bu biz uchun yana bir umidninki bir umid qiladigan bir fursat deb qarasam bo'ldi, chunki umid har qachon kuchlik. Hem shundaqla umid bilan biz bir o'zgartish yaratamiz. Men her biringlar uchun mishat o'tgan her biringlar uchun ko'p rahmat. Yana bir qitim bu yerda mushu Tayvan parlamentida Uyg'ur do'stlik guruhi qurganlarning arimiz qo'shilganlar uchun ko'p rahmat aytaman. Erkinlik radiosida ishlagan. Hem shundaqla bizning mushu xalqimizningki mustaqillik mushu da'vosi jarayonida o'zining kuchini chiqargan bir rahbarimiz qani qarshi olaylik. Rahmat. Siz bu yerda o'zingiz men bak jiddiylashib ketganman. Dolqun efendi siz ma sözünüzü unutuqapsız məyədə. Ben hammasını başta o'rinlashtirib qo'yishim kerak. Gerçi mening xizmatim bo'lmasimi? Efendiler, xonimlar, hammanglarni qarshi olaman. Dunyoning har bulun pishqig'idan kelgan har qaysingizlarni qarshi olaman. Hem shundaqla ben özümden bir devletten kelgan, Türkiye'den kelgan qarindoshlarım hammanglarni qarshi olaman. Aziz mehmonlar,
Men reisimiz Dolqun İsa'dan qısqacha bir söz berishga taklif qilindim. Men buningga tayyorlik qilmagan. Hatto necha kunning oldida men doktorxonada edim. Shunda bo'lganligi uchun bu tarafdan ancha tayyorlik qildim. Shuning uchun o'zimniki sizlarga beradigan so'zimni qisqartdim. Men bir yosh yordamchimninki nimasi bilan menga shu so'zimni qisqartish uchun yordam qilgani uchun rahmat aytaman. Oldi bilan Dolqun Aysa apandim sizga rahmat aytaman. Ya'ni Müslüman Uyg'ur qurultayining raisi. Hem shundaqla sizningki xizmatdoshlaringiz, hem sizlarningki meni mishaga taklif qilganliginglar, ben bir bu yaşangan adam, ya'ni sizlarning buvanglar, Uyg'urlarning buvasini bu yerga chaqirganinglarni ko'p rahmat. Dolqunninki rais bo'lgandan beri, ya'ni 2017-yili Dolqun Aysa apandi, hem shundaqla Dolqun Aysa apandining xizmatdoshlari nayt muhim xizmatni üstüge aldı. Hem şundaqla qurultayninki xizmatlarini ilgiri sürüşte insaniyatga qarşı cinayet hem şundaqla qirg'inchilik ekanligini e'tirof qilgan 6 parlamentninki shundaq ilishi da nayt cho'ng rol o'yindi. Hem shundaqla Dünya Uyg'ur qurultayi Uyg'ur sotini o'rinlashtirish, ya'ni Uyg'urlarga shu tarixiy holda bir o'zininki bu qonun oldida qonuniy bo'yicha o'zining davosini dunyoga anglitishmishlarda Dünya Uyg'ur qurultayininki xizmatini aytdi uchun. Shuning uchun yana bir qatim tabriklayman Dünya Uyg'ur qurultayini. Dünya Uyg'ur qurultayi nurg'unlagan meselelerge dünyanın dikkatini ekeldi. Yani mesela şu Uygur medeniyetinin ki dahlik uçuruşu, mecburi emgek seliş, mecburi tuğut çekleş diyen şu meseleler hakkında dünyanın dikkatini tattı. Hem şundaqla Uygur ahalilerini yoqtuş, mındaytan töveletiş şu meseleler kelgende. Bu şu yakınki 7 yılın içinde başka milletler, başka xalqlar, yani şu Xitoy hökumetidan besim uçurayotgan, Xitoy hökumetining besim uçurab başqalar bilan birlikte kurash qilish, shundaq ahvoldan meydon keldi. Masalan, Mo'ng'ul tashkilotlari. Hürmetlik efendiler, Dolqun Aysa hem shundaqla şu davaga o'zini atgan xizmatdoshlari, Rabia Hanım şu ikinci evlatının en ahırki nemisi reisiydi. Kendikin Mehmet Aysa, Mehmet Boğra, hem şundaqla Osman. Bula hemmisi şu Dünya Uyg'ur qurultayining dastlabki rahbarlari. Xuddi birinchi evlat hem shundaqla ikinci evlat rahbarlarga o'xshash. Dünya Uyg'ur qurultayininki hemmisi albatta o'zining ba'zi bir ahvollarni, ya'ni ba'zi bir masalalar haqida duch kelgan ahvollar va masalan har qachon yoshlarni tarbiyalash ham shundaqla kelgusilarninki meşahidiklarning hemmisi, ya'ni o'zimizning yoshlar, o'zimizning kelgusi avlodlarga bu o'zimizningki inqilobiy ruhimizni davom qilish, shu davom qilib kelyapti. Bu yerga o'tag'an barliq ota-onalarga shuni tavsiya qilamiz. Bu qurultay nurg'ulg'an pul xashlab, nurg'un ba'zi bir ahvollar bor, ya'ni shu Dünya Uyg'ur qurultayi, ya'ni shu Xitoyninki yo'li, Xitoyning nimasi bilan nurg'unlarninki shu Dünya Uyg'ur qurultayi qarshi chiqayotgan ahvollar bor. Eng muhimi Sharq Turkistondagi xalqlarga qo'rqinchli holda elib berilayotgan kishilik huquq tajovuzchiligi bu eng qo'rqinchli masala. Bir necha yillar qadar Xitoy hukumati shuni o'yladiki, agar ular Uyg'urlarning diniy e'tiqodini yo'qotsak, biz Uyg'urlarni yo'qotamiz deb shunda o'ylagan. Lekin keyin shuni nim qildiki, albatta din deganni o'zgartsa bo'ldi. Albatta bundan da o'zgarib bo'ldi deganim, ya'ni bir necha masalan aytay, Uyg'urlar tarixda bir necha dinlarga ishongan, masalan buddist dini, xristian,
yani başqa dillarga işinib kelgan. Amma Xitoy shuni his qildiki, garchi bir millatning dinini o'zgartirishga bo'lsa-mu, lekin amma bir millatning milliy kimligini o'zgartirish mumkin emas. Gerçi Uygurlarning dinini o'zgarsa-mu, amma Uygurlarning Uyg'ur bo'lib kimlik bu ahvolni turishi o'zgarmaydi. Shunda bo'lganligi uchun Xitoy hukumatı Uygurlarning milliy kimligiga qarshi chiqish mushuni boshladi. Ya'ni mushu mana Xitoyning hozir Uyg'urlarga qaratgan siyosati. Ikkinchi dunyo urushidan keyin bu qaytlanmasligi kerak deb shunda bir ahvol bo'lgan. Hozir endi bu dunyo ko'zini ichish kerakki, bu ikkinchi qitimliq albatta men bu ahvolni Nazi tuzumlariga selishtirmayman, biroq amma hozir Xitoyning qiyatqashi Uyg'ur millatini millat sifatida yo'qotyapti. Demak, mana shunday yo'qotishni butun dunyo hozir to'xtatishga tirishib kerak, ham to'xtatish kerak. Albatta Sharq Turkistondan uchurlarni elishni aytdim muhim, elishni aytdi tez. Shundaqdimi, mushu Xitoyning ichida nemish bo'layotganlik, mushu taraqqiyot masalalari, mushu uchurlarni elish imkoniyati bor. Xitoy hozir o'zi ishga jihatdan nayt o'xshamagan ziddiyatlarga duch kelyapti. Eng oxirgi Xitoyningki har bulung pishqoqlarda eng oz deganda 800 qitimdan ko'p qonunsiz namoyishlar bo'lgan. Bularning hammasining sababi siyosiy, iqtisodiy ham boshqa sabablardan bo'lgan. Mana bu yerda biz ko'ryapmiz nurg'un mutaxassislar, masalan doktor Erkin Akram, Erkin Sidiq degandek shundaq doktorlarimiz bor, mutaxassislarimiz. Bularningki demakki bu vaziyatning taraqqiyot qayoqqa qarab mangdi degan masalada tadqiqot bor. Eng oxirida Xitoy hukumatiningki shu o'zininki yer ko'lamini, ya'ni mustamlikchiligini kengaytirish, shu masalalardan qarag'an vaqtda Xitoy hukumati o'zininki territoriyasini kengaytirish masalalarida, masalan, Indiya hem shundaqla Nepal bu taraflarda o'zininki ma'lum qismdagi shu yerlarni Indiya tarafdan mana qo'shib olishi, ya'ni shu kengaymichilik siyosati hem shundaqla Xitoy askarlari bilan Hindiston askarlarining to'qinish ahvollari, mana shu masalalarga bizni aytib jiddiy qarashimiz kerak. Agar men anglagan shu hikoyam to'g'ri bo'lsa, Tibetdagi shu Indiyaninki armiyasida turayotgan tibetlik qo'shinlar, tibetlik askarlar shu chegara rayonda shu to'qinish nemisiga shahid bo'lgan yoki kirgan. Shuning uchun men butun xalqimga, ham xalqaro tashkilotlarga, hem hukumatsiz tashkilotlar, hem xalqlarning tashkilotlariga, ham shu Sharq Turkiston xalqining do'stlariga shuni deymanki, mushu Uyg'urlarni, ya'ni mushu Uyg'ur dunyo Uyg'ur qurultoyini qo'g'daydigan bir qalqon bo'lishini umid qilaman, chunki millionlagan Sharq Turkistonliklar mushu tarix sahnasidan yo'qolib ketyapti. Ahvol bu qadar darajada xatarlik bo'lib baxmagan burun. Shuning uchun hozir Uyg'urlar eng jiddiy mustaq yordamga muhtoj. Shuning uchun men bu yerda bir kishini sizlarga tanishtirmoqchi, ya'ni Vosim Abdulla Aziz degan kishini tanishtirmoqchi. Bular 73-avlod Ladakhdagi Uyg'ur, ya'ni Shrinagar, Kashmirda, Indiyadagi Uyg'urlarning avlodi. Vosim Abdulla bu birinchi qitim shu yerdagi tug'an 70 Uyg'urga vakolatan kelyapti, ya'ni o'zining ona tilini yo'qotgan. Ammo garchi ona tilini yo'qotgan bo'lsa-mu, o'zining kimligini saqlab qolgan shu kishini, ya'ni biz yanada Uyg'ur, garchi tilimizni yo'qotsak-mu, biz yanada Uyg'urligimizni saqlab qolgan shu kishiga nima qilaylik? Biz shuning uchun ashadiki shu kishilarni hech unutqolmaylik. Do'lqin Aysa, Umar Qanat, Hidayatullah, shu 70 Uyg'urni unutib qolmaylik. Har qachon shu kishilarga yordam qilaylik. Sizlar ko'pdan ko'p rahmat. Hammanglar
yaşanğansırı yığılaydigan bolup ketdiler. Şuning uchun rahmat Erkin Aliptekin. Sizning ilhom berguvchi so'zlaringiz uchun ko'p rahmat. Men hozir Senator Paul Fisherni tanıştırman sizlarga. Buningdan burun senatorni tanıştırishdan burun hozirgi shu Czech Respublikasininki boshlig'i shu kishininki so'zini Dolqun Aysa apandimga yozgan xatini o'qib beraman. Sizga ko'pdan ko'p rahmat. Xitoy hukumatiningki Uyg'urlar Tibetliklar va Uyg'urlar qaratgan muomalasini inkor qilganlarga rahmat. Hem şundaqla Tayvanninki mushu Uyg'ur masalasi siyosatini qabul qilganligiga qarshimiz. Hem biz Dünya Uyg'ur qurultayining 7-navbatlik qurultayini tabriklaymiz. Hem mushu konferensiyaga taklif qilganliginglardan xushal bo'ldim. Men Tashqi ishlar ministrligi hem harbiy ministrlikninki mushu Çexoslovakiya san'atga vakolatan 7-navbatli qurultayda o'zining so'zini o'tirib qo'yib vakillik bo'lib so'zlagani uchun xushal bo'ldim. Sizlarga muvaffaqiyat tilayman. Mr. Fisher san'at respublikaninki yordami bu kishi Václav Havel Çex Respublikaninki raisi vaqtida shuning xizmatida bo'lgan. Mushu Çex san'atninki 6-oyning 10-i Xitoy hukumatininki Uyg'urlar qaratgan jinoyatini insoniyat qarshi jinoyat deb e'tirof qilganligi mushuninga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Fisher, Senator Fisher, qani sizni so'zga taklif. Rais efendim, qadrli do'stlar, hem muhtaram parlament a'zolari, hammangizlarning Pragga kelganinglarni qarshi olamiz. Sizlar Yevropaning yuragida, ya'ni bu shahar Franz Kafka degan kishi yoki Václav Havel kishilarni yaxshi ko'rgan shaharda turibdilar. Hammasi ular bularning hammasi shu vaqtlardagi shu mezgillarning qanday bo'lishiga o'zining aqidasini qilgan, ya'ni aqida qilgan. Mushundaq qilish orqali erkinlikka, ya'ni erkin o'ylashga yo'l ochgan kishilar. Gerçi şu çağlarda ahvallar nayt murakkab bo'lsa-mu, ya'ni erkinlik uchun o'zining ahvolini qilgan. Hemen başla men şu kishilarninki so'zini naql keltiray. Ya'ni shu 6-oydagi qonun siyosiy qonunda shuningda degan bir nimizni mesajni sizlarga naql keltiray. Biz buni tayyorlig'imizningki nimasi biz mush dunyo xarakterlik do'stlarimiz bilan birga tayyorladik. Biz o'zimizningki shu diktatorlik tuzum bilan ko'rgan shu tajribamizdan shuni aytdikki, bu yerdagi mas'uliyat degan narsani buning ichiga qo'ydik. Ya'ni bugungi shu yig'inimizningki temasi shu mas'uliyat, ya'ni hisob elish degan shunday bo'lishining hammasi. Endi bu yerda bizningki asosiy ko'z tutimiz nimasi? Chunki asosligi kishilik huquq tajovuzchiligi, milliy kamsitish, qirg'inchilik hem shundaqla kishilarningki kimligiga, ya'ni milliy kimligiga qarshi chiqish, shunday masalalar Xitoy hukumatining elib berayotgan, shu Tibet ham Xinjiangda elib berayotgan shu ahvollari ustida biz nayta ansiraymiz. Gerçi Xitoy hukumati Birlashgan Davlatlar
gerçi ular bu biz tarafdan qilgan bo'lsa-mu, ba'zi bir besimlarni qilganmiz, lekin biz yanalam mushu organlarninki Xitoy hukumatiningki mushu bosqinchiliklarni to'xtatishi ham shundaqla mushu olimpik, hatto olimpik musobaqasini Xitoy o'zininki kishilik huquq va boshqa tajovuzchiliklarni mushunda qildigan bir besim qildigan hukumatninki mushu ahvollarini tashviq qildigan shunday bir narsa qoral qilolmasligi, chunki o'ziniki shu olimpikniki ruhi bo'yicha buningga hurmat qilish mushu ahvollarni o'tir qo'yamiz. Hem shundaqla Xitoy o'zininki xalqarалық inson huquqlarini qo'g'dash mushu va'dasini rioya qilish mushularni umid qilamiz. Hem shundaqla Birlashgan Davlatlar Tashkiloti ham Birlashgan Davlatlar Tashkiloti konsulligininki buningga hurmat qilishini ham bu o'zininki va'dasiga turishini umid qilamiz. Hem shundaqla boshqa siyosiy huquq mushu vakillarning hammasiniki Xitoy hukumatiningki olimpik qandaq o'tkazdiganligi haqida tekshirish elib berishi ham shundaqla mushuni o'tkazish jarayonida buni o'zininki hukumatining tashviqotini qilmaslik, mushuni qaytadan tekshirishini ham buni kuzatib turishini umid qilamiz. Hem shundaqla ular kelgusi kim mushu musobaqani o'tkazdiganligini tanlagan vaqtida shu organlarninki mushu olimpik o'zininki prinsiplariga rioya qilishi, ya'ni olimpik musobaqasini o'zining siyosiy muddaosiga yetishning bir quroli qilmasligini umid qilamiz. Albatta bizning mushu olimpik mushu musobaqa haqida bizniki senatniki ko'pinchilik hammasi bizniki mushu Xitoy hukumati haqida ki qarshimizga qo'shildi. Bizningki bu bugungi yig'inning asosligi hisob elish yoki mas'uliyatni surishti qilish bo'lib, bu surishti qilish erkinlik va demokratiyani qanday qilib kishilarga baxsh etish, hem shundaqla hukumat xizmatchilari, hem shundaqla parlament a'zolari, hem boshqa hukumatsiz tashkilotlarning hammasiniki bizning mas'ul bo'limiz deganning asosligi shuni ko'rsatdiki, bu yerda insonlarning o'zining tanlashi bor. Ya'ni bu tanlashi biz o'zimizda erkinlik bor. Shundaq qaror chiqaradigan biz Xitoy hukumati masalan ahvolni masalan ochiq oshkorada bostirish elib berayotgan bir hukumatni, ya'ni o'zininki territoriyasi ichida shuni qabul qilamdik, uning qarshi turamdik, shu har kimda o'zida bir tanlash mumkinchiligi bor. Endi mushu Prag shahrimi burun mushtaq diktatorlik tuzum tarafidan bostirilgan bir shahar. Biz hozirgi Xitoy Kommunistik Partiyasininki hozirgi siyosiy mushu narsalarni qaragan vaqtimizda bu hozir biz shuning qaraganda u Stalinninki siyosatini aynan davom qilayotgan, ya'ni mushu o'zininki huquqini saqlab qilish uchun shu Stalin tizimini davom qilayotganligini ko'rdik. Hozir bizning vazifamiz, ya'ni ishimiz, xizmatimiz shuki, biz burungi tarixni unutmasdan mushu erkinlikninki o'tini davomli yondirib turish, ya'ni davom qilish bo'lish kerak. Hem shundaqla mushu hisob qilish, hem mushundaq qandaq ilib berish degan mushu masala kelgan vaqtda bugun hammanglarning mishada birga turib mushu so'zlashgandan bo'libmi, oldi bilan mushu o'zimizniki sizlarning o'zinglarninki mustaqillik gemi bilan mushu yig'ilishimizni boshlaganligimiz, ham shundaqla hem shundaqa yenimizda mushunda bir bayroqlar, bir Yevropa Birligining bayrog'i, mushu ahvol, mushundaq narsalarning hammasini tutib turib boshlashimizning o'zi mushu birlik, ham xilma-xillikni birlikka keltirib, o'zimizningki ideallarimiz, g'oyamizga yetishda mushunda bir birlikni ko'rdim. Ham bundan nayt xo'shil bo'ldim.
Muşundaq bir ruhiyat bilan biz diktatorluq tüzümlerinki to'xtatilishi hem muşulan to'xtata alaymiz. Hem şundaqla özümüzning har qachon mas'uliyatimizni tushunishimiz hem bizningki özümüzning tajribamiz hem özümüzning g'oyamiz bilan sizlar bilan mashada birga turalligimizdan nayt xo'shal bo'ldik. Sizga. Simultaneous one joy sizga. It is our great privilege now to be addressed by Jewish House Speaker Nancy Pelosi. For passage of the Uyghur Human Rights Policy Act and other extremely important her message to our country. It is a privilege to send warm greetings to distinguished Nancy Pelosi xanımның sözü. Müş kurultayga yollagan müş dünyanın arkaysı yerlerinden kelgen Uyghur cemaatinin praktik yığılıp bugünkü Uyg'urlarning haq huquqi ve mas'uliyatni surishti qilishdagi yo'l nomli bu kongress bu konferans qatnashganlar barliq vakillarga salom ve mening shu konferansga mesaj orqali qatnashganimdan o'zimni sharafli his qildim. Beijing hukumatining shu Uyg'urlarga qaratgan zulmi nurg'un shakllarda davom qilyapti. Shu top holatda tutqun qilish, anadan keyin bosqinchilik qilish, nazorat qilish degandek Amerikaning shu Xitoyning qilayotgan bu kishilik huquq buzg'unchiliklarga qarshi Xitoyning bu zulmga qarshi maydonini aytdi aniq. Men shu Uyg'urlardan bo'lgan Nuriy Turkiyalni Amerikadagi xalqaro diniy erkinlik komitetiga tayinlashdagi maqsadim Uyg'urlarning masalasini Amerikada eng yuqori saviyada o'tirib qo'yish. Amerika Kongressi hozirgacha Uyg'urlarga munosabatlik Uyg'ur kishilik huquq qonun, siyosat qonuni qatorliq bir qancha qonunlarni tanishtiryapti. Men 2022-yillik shu Beijingdagi Olimpikni boykot qilish haqida men allaqachon bayonot berib o'tdim. Yani biz hergizmi Xitoy hukumati bu shu o'tkazgan jinoyat uchun uni sharaflantirmasligimiz kerak. President Biden kongressning har ikki qanoti bilan yaxshi ishlayapti va bizning dunyoning har qaysi joylaridagi do'stlar bilan ittifoqdoshlar bilan birga Xitoy hukumatining shu jinoyatlarga jazo yurgizish mushaqqadami yaxshi ishlayapti. Biz Xitoyga yo'llagan signalni ochiq yo'llashimiz kerak. Yani dünya çokum Xitoyning qilayotgan sodir qilayotgan jinoyatga qarshi meydanını ochiq tutish kerak. Uyg'urlarni himoya qilish meydonimiz ochiq bo'lishi kerak. Shunlashqa Dunyo Uyg'ur qurultayining rahbarligining davomli Uyg'urlarning ovozi bo'lish uchun ilib borgan kurashlarini aytib muhim. Yani Xitoyni javobgarlik tortish uchun elayotgan bu faoliyatlari va Uyg'urlarning ovozi bo'lishi butun shu nima jarayonlarda uni aytib muhim. Men bu shu Dunyo Uyg'ur qurultayini bu qatimki ilib borgan faoliyatiga muvaffaqiyat tilayman. We are fortunate that Nuri Turkiyal
ask these questions today. He's an attorney in private practice as well as a senior fellow at the Hudson Institute in Washington, D.C., publishing frequent op-eds in articles on the Uyghur tribe. He was appointed by House Speaker Nancy Pelosi to serve as a government official on the U.S. Commission on International Religious Freedom and is currently Vice Chair. As a co-founder of the Uyghur Human Rights Project and currently is board chairman. Aramızda Nuri Tülkel var, Amerika Halkara Kişilik Dini Hukuk Erkinliğinin komisyoner болып tayinlanıp keyin hazır muavir reis bo'lgan. Şu Nuri Tülkelni hemmemiz qarshi alaylı. Rahmat. Aldı bilen hemmanlarga salam berip özü sözümni başlayman. Dünyadaki barlık dostlar, parlament a'zolari, ammaviy tashkilot va hamma yerdan kelgan shu Uyg'urlar uchun kurash qilayotgan do'stlarga salom. Sizlarning fidokorliginglar, shu Uyg'urlarga qo'ygan xizmatinglar hammanglar bizni ilhomlantiryapti. Men Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetiga vakolatan vakillik qilyapman. Biz mustaqil Amerikadagi bir federal davlat organi. Biz Amerika prezidentiga siyosiy Amerika prezidenti, Kongress va Amerika tashqi ishlar ministrligi siyosiy jihatdan maslahat beramiz. Men oldi bilan shu dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqin Iso va atrofidagi layoqatlik hammalarga hurmatimni bildiraman. Men dunyo Uyg'ur qurultayining 3 raislariga qonuniy jihatdan maslahat berib keldim. Dolqin Iso bo'libmi halqiliq paytda dolmushi bizning da'voga yetakchilik qildi. Yani shaxsiy jihatdan nurg'un fidokorlik qildi va Xitoy hukumatining zulmiga qarshi Uyg'urlarning da'vosini shu erkinlik nuqtasidan yuqori pallaga ko'tardi. Bütün dunyoning ham yerida zulm tortayotgan Uyg'urlarning vakili bo'ldi, ovozi bo'ldi. Yani şu munosabat bilan Erkin Alptekin bu yerda biz bilan birga Erkin Alptekinning xizmatlariga yuqori baho beraman. Bizga shu namunalik qilgan xizmatlaringiz, ulgu bo'lganingiz uchun va kurashlaringiz uchun ko'p rahmat. Men Amerikada ishlash jarayonida nurg'un özünü Uyghur davasıga bag'ishlagan nurg'un qarindoshlar bilan birga ishlab keldim Ömer Kanatdak. Uyg'urlarning shu vaziyatini hujjatlashtirish uni aytib muhim. Bu hujjatlashtirilgan materiallarni Amerika va boshqa davlat organlariga topshirish bek muhim. Shuna bilan birga men shu jazo lageridan shohidlarga hurmatimni bildiraman. Biz nayt insan chidg'isiz zulmlarni beşimizde o'tkazyapmiz Xitoyning hokimiyati ostida. Biz bu şu zulm tatkan mazlumlarning zulmini unutulmasligimiz kerak. Bu yerda Kalmanurusida Gulbar Xatvaji va Ömer Begalidek shu guvohchilar bor. Biz bu yerda Chek Cumhuriyatida yig'ilyapmiz. Bu Chexiyadagi bu ulug' millatni o'z vaqtida shu kommunistik rejimning qurboniga aylangan. Burungi sobiq prezident Václav Havel shu Chex Cumhuriyatidagi insonlarning vijdoniga vakillik qilib, vakillik qilgani uchun turmalarda jazolangan va kommunizm tuzumining qurboniga aylangan. Hozir Xitoy Kommunist Partiyasi shu burungi diktator, zolim kommunist tuzumlarning yo'lini davomlashtiryapti. 1989 yil tiyaminda o'zining insonlarini tank ostida ezdi. Hazır Xitoylar islohot qilib, xalqning turmushini yaxshilashni o'rniga o'zining haqqi shu mushtum zo'rlig'ini saqlab qolish uchun siyosat yurgizyapti.
Dünyadagi nurg'un davlatlar shu Xitoy taraqqiy qilsa o'zgaradi, siyosiy islohot bo'ldi deb Xitoy bilan hamkorlashib kelganda, lekin amaliyotda boshqacha bo'ldi. Xitoylar shu 30 yillardan keyin bo'libmi, Xi Jinping hokimiyatga chiqqan 2012dan keyin shu Uyg'urlar shu Türk dunyodagi do'zax hayot yashayotdi. Andan keyin bu zulm Tibet va Hong Kongliklarga taridi. Agar bundan bizdan so'raydigan savolimiz, agar bundan keyin nima bo'ldi? Agar Uyg'urlarning beshig'i bu kelgan bo'lsa, bundan keyin nima bo'ladi? Milyonlarcha Uyg'ur va boshqalar hozirgi zamon jazo lagerlarida yashayotdi. Hozirgi zamon qulluq tuzumini yo'l qo'yotdi. Mecbur ballarning ota-onasini ayrilish, tug'mas qilish, mushularning hammasini Uyg'urlar yashayotdi. Mushu Holocaust, ya'ni Yahudi qirg'inchiligidan keyin mundaq bir zulm, mundaq bir darajada bir zulm bo'lgan emas. Genocide, yani milliy qirg'inchilik hech qanday bir sifatlashga ehtiyojli emas, chunki zulmning o'zi, bu milliy qirg'inchilikning o'zi bu zulmni sifatlaydi. Hozirgi dunyodagi dünyanın vicdanını, Uyg'urlar bishini o'tkazayotgan milliy qirg'inchilik dünyanın vicdanını uyg'otish kerak. Yani kommunistik zalim tuzumlarga bo'lgan insonlarning ong saviyasini o'stirish kerak. Nurg'un davlatlar Xitoydan manfaat ilish uchun vicdanini qarortyapti. Bunga hammamiz diqqat qilishimiz kerak. Men Xitoy Kommunistik Partiyasidan uzoq tuturish orqali insonlar tarixning to'g'ri yerida turishi kerak. O'zimizning qimmat qarashi va prinsiplarda turishimiz kerak. Men Yevropadagi do'stlarimizning shu Uyg'urlar masalasidagi pozitsiyasiga hurmat bildiraman. Bo'libmi nayti Uyg'ur xalqi yordamga ehtiyojli bo'lgan mezgilda bularning pozitsiyasi nayti muhim. Ayni vaqtda bularning tutgan pozitsiyasi butun shu insoniyatning qimmat qarashini saqlash jihatdan bek muhim. Uyg'urlar uchun hozirgacha ching tug'anlar, Uyg'urlar bilan bir tug'anlarni hammasiga hurmat bildiraman. Bu yerda faqat biz ayiblash bilan bo'ldi qilmasligimiz kerak. Agar quruq gaplarga to'xtab qolsak, asla bo'lmasin degan gapning hech qanday ma'nosi bo'lmaydi. Bizning mas'uliyatimiz bor harakat qilishga. Bularni Yevropa Birligi, Amerika hukumati bilan billa hamkorlashib o'rtaq harakat qilayotganligiga men yuqori baho beraman. Chunki Xitoyning zulmining bir nimasi bo'lish kerak, bedeli bo'lish kerak. Bu o'tkazgan har bir zulmning Amerika va xalqaro jamoat cho'qim Xitoy amaldorlariga shu nishonlangan jazoni olib berish kerak. Aciz milletlerge kılınan bu cinayi kılmışlarının çokum cezası buluş gerek. Uygurlarının hazır mecburi emgek tüzümü, doğru siyaset tutuştun Amerika Kongresi'ndeki bu saklavatkan kanunlar çokum çıkış gerek. Hazırki zaman kulluk tüzümü çokum beka kılınış gerek. Hazır Uyg'urlarning mecburi emgigi orqali dunyodagi butun ta'minlash zanjirini bulg'ayotdi. Agar biz Uyg'urlarning Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan zulmini to'xtatishning birdan-bir yo'li Xitoy anglaydigan tildan so'zlash, Xitoy iqtisodiy jazo, Xitoyning iqtisodini chekindiradigan har qanday narsaga Xitoy inkos qaytirdi. Shunlashqa dunyodagi barliq davlatlar iqtisodiy jihatdan Xitoyga jazo yurgizishda o'rtaq harakat qilish kerak.
Mesela yakında bir yani Gretsiya şu namoyish qilgan kishilik huquq diqqat bu faoliyatchilarini Xitoyning talibi bilan tutqun qildi. Demek ki şu Uyghur milliy qirg'inchiligi qarta şu dünya cemaatlarının belki inkasıda demek ki Xitoy bazı devletlerini özünün iqtisadi menfaat orqali sotib olganligini ko'ramiz. Nurg'un davlatlarmi iqtisodiy ochko'zlik bilan Xitoyning siyosatiga ko'z yumayotdi. Hazır hamda şunda yangidan bir moda chiqdi. Muhit asrash bilan kishilik huquq masalasida tanlashga duch kelgandek har ikkinisi muhim. Biz muhitni masalasini deb Uyg'urlar beshining o'tkazayotgan shu milliy qirg'inchilikni ikkinchi qadamga atmasligimiz kerak. Xitoy dal shuning uchun hozir shu muhit asrash masalasida dunyo bilan o'rtaq harakat qilishning sharti sifatida Uyg'ur milliy qirg'inchiligini yonga qarab qo'yishni talab qilyapti. Agar biz Xitoyning gapi harakat qilsak dal biz Xitoyning to'ziga tushgan bo'lamiz. Biz tarixda shunda halqaliq bir yerga kelib qoldik. Nurg'un hozir biz uchrayotgan masalalarning xalqaroliq tarafdorlari va nurg'un masalalar bor. Hozir Bermada bor, Yezidilar va Rohingya va O'rta Sharqdagi ishlar va Afg'onistondagi masalalar va biz ularni unutib qolmasligimiz kerak. Yevropadami şu Yahudi düşmanlığı, İslam düşmanlığı, özara üçmenlik, dini gruplar duçar bolayotgan ayrımçılık, şunun hemmini yok qilishimiz kerak. Agar biz kishilik huquq va diniy erkinlik masalasiga yaxshi ko'ngil bilsak, bu bizni birlashtiradigan bir omil bo'la oladi. Biz shu insonlarning g'ururiga hurmat qiladigan, insonlarning demokratik huquqini garantiya qiladigan shu yo'lni tutganimizda bu bizni hammamizni bir yerga keldi, bir yerga ittifoqlashtirdi. Bu bizning kelgusimiz, bolalarimizning kelgusi hammasi uchun shu birga ishlash bek muhim. Shu fursatni menga berganinglar uchun ko'p rahmat. Dunyo Uyg'ur qurultayining texmo shu muvaffaqiyatli davom qilishini tilakdashman. Meni shu muhim konferensiyaga da'vat qilganinglarga rahmat. Rahmat Nuriga yaxshi shu nutq uchun. Biz endi Ümit Yardam efendi ne davet qilamiz. Türk diplomati Avstriyaga büyük elçi bo'lgan va Rossiyaga büyük elçi bo'lgan. Boğaziçi Üniversitesi ve Gazi Üniversitelerini bitirgan. Türkiye'ni Uyg'urlar o'zining ikkinchi davlati deb qaraydi. Türk millatlarga tabi bo'lgani uchun. Ümit Yardamni söz qilishga taklif qildim. Hammalarga salom, rahmat, Ömer Qanat. Sizlar Türkiye'ni ikkinchi uyi emas, Uyg'urlar o'zlarini birinchi uyi deb qarashinglar kerak. Hürmetli mehmanlar, senatorlar, parlamenterlar, hammanglarga rahmat, qatnashganinglar uchun, Chex senatosiga rahmat, bizga musofirlik qilgani uchun, sohibxonlik qilgani uchun. Bu yerda da'vat qilganimiz bir millatning tragediyasidan iborat. Bu yerda bir davlatning, kuchli bir davlatning barliq omillarni qo'llanib, bir millatning diniy, milliy, ijtimoiy qadr qimmatlariga qilingan hujum haqida gap qilyapmiz. Bular Uyg'urlar va Turkiy irqiga mansub shu millatlar nayt kuchlik bir düşmanga taqobil turyapti. Ya'ni nurg'un davlatlar taqobil turish imkoni bo'lmagan bir davlat bilan aplishyapti.
Şarkı Türkistan meselesi de hem de dünya miqyasida bu tema texmi çoğunkur müzakere kılınış gerek ve şununla münasebetlik bazı faaliyetler buluvatıdı. Bundan ait biz minnettarımız. Degendek bir yerde sözüm başka hareket ait mühim. Halkara cemaat çokum hareket kılış gerek. Eğer biz Uygurlarning davasıga to'g'ri yerda turolmay qolib qolsak, undan keyin boshqalarga adolat o'yi, boshqa narsalarni, xalqaro qimmat qarashlarni boshqalarga o'rgatadigan bir yuzimiz olmaydi. Bu hammamiz uchun bir sinoq masalasi. Bu yerda kelganlar qimmatli me'morlar bor, mutaxassislar bor, hammasi bu masalani biladi. Men qisqa holda biz nima qilamiz, nima qila olamiz, mushaqqada biroz to'xtalmoqchi. Bu yerda Turkiyada Kelajak partiyasining siyosatlari haqida birinchidan Muşu Türkiye'deki bo'layotgan faoliyatlar haqida nima bo'layotdi? Muşu Kelajak partiyasining xalqaro munosabatlar haqidagi bo'limida deydi. Bütün diplomatik qadamlar besilish kerak. Xitoy hukumatining muşu Uyg'urlarning va asaslık kişilik hukuku qartilgan buzg'unchilik siyosatlarini çokum hammasini yo'q qilish kerak deganlik o'sha programmani biz partiya programma qilib qo'ydik. Ya'ni Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan siyosatini yo'q qilish haqida. Hamda nima qildik, nima qilamiz 2021-yili va kelgusi yillarda bizning vijdoniy javobgarligimizni amal qilish va partiya programmani o'rlash uchun. Türkiye'deki köplagan siyasi partiler ve başkalarına çokum bana koşuluşu mümkün. Yani Türkiye'de biz Şarkı Türkistan meselesini bir hoşşarlıkını üstürüş, bu hakada anını üstürüş için nurgun faaliyetler ilip berivatımız. Davutoğlu, burunki başminister nurgun katın bayanat verdi. Yani Uygurlar meselesi de hakada Türkiye parlamentinde çokum müşakkada bir məxsus bir bölüm müzakere buluş gerek dep cık bayanat verdi. Yani Türkiye Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Uygurlar meselesi de çokum hareket götüş gerek. Ananıken Türkiye Halkara İslam Teşkilatı'da, İslam Hemkarlık Teşkilatı'da hareket götüş gerek dep bu bayanatlar buldu. Yani Uygurlar meselesi de ikinci seferberligimiz olsa imza toplaş kampanyası. Bizning şu ommaviy teşkilatlarımız arkalık Türkiye'nin hem yerinde biz bir yeni partiye bolsak mı bütün Türkiye'nin hem yerinde imza toplaş hareketi başlattık. Bu Türkiye'deki birinci bir faaliyet hesaplandı. Hazırgacha 100 mingdek imza toplandı ve onu yetkizdik. Bu da parlament nurgun devletlerdeki parlament azaları ve parlamentlarını yolladık. Birleşken Devletler Teşkilatı'na yollandı. Xitayning elçixonasiga yollandı. Nurgun elçiliklerge yollandı bu imza toplangan imzalar. Yani Xitay hükümetinden selbi inkas aldık. Bunu biz kütken. Ben şunu alayda orgalayman ki Türkiye'deki bütün Türk halkı bu imza toplaş seferberliğe ve mındakla bir imza toplaş işi emas. Yani bu Uygurlar meselesiga nayt köngel bildi, yürekten köngel bildi, hemmisi katnaştı. Yani şunu urgalayma.
Türkiye'deki insanlar arasında bu Uygur meselesi degen neme? Şunu ben sizlerge bir tushundirib o'tay. Bütün Türkiye'deki balalar, o'quvchilar maktabida o'qish yozishni boshlaganda nayta dаңlıq bir hecvi kitap o'qiydi. Qara o'g'lan. İsmi Qara o'g'lan. Kebir deb tarjima qilinishi mumkin. Balalik davridan boshlab bütün balalar shu hecvi kitapni o'qiydi. Bir Uygur Qara o'g'lan deganimiz bir Uyg'ur qahramon. Shuning kitobini, masalalarini anglab cho'ngildi. Ya'ni Türkiye yani bir halkılık bir devlet. Bütün Türk cumhuriyetleri ve münasebetimiz var. Kişilik dünya halkara kişileme bir teşkilatı ve Norveç Avrupa teşkilatlarında biz a'za şonlaşka Türkiye'nin oynaydigan rolu var. Hemmimiz işlişimiz gerek. Bu hizmetlerimizni devam kılışımız gerek. To'xtab qolmaymiz. Yani şu Uygur davasının rayonluk ve halkaralık teşkilatlar bilen bo'lgan munosabatlerde şu fidakarlık bilan ishlaydiganlarni aytib o'yim ve Keşmir'den qarindoshlarimiz kelibdi. Hakikaten bek so'yindim. Yani şu halkara kishilik huquq organlari şu bizning nishon qilgan dastlabki muhim o'rindagi organlar hisoblanadi. Yani biz Türkiye'ye mi dikkat qilmasak bo'lmaydi. Bir qancha yillardan keyin Türkiye biraz ovozini yuqori chiqarmay biraz töven pasif holatda turish sababi bilan yani siyosiy jihatdagi biraz dikkatsizliklar bilan yoki bizning harakatlarimizning biraz azlab qolishi bilan Birleşken Devletler Teşkilatı'da hazır biraz aktif bo'lishga boshladi. Burunlarda biraz dikkatsizliklar bo'lgan. Şu yaqinqi Birleşken Devletler Teşkilatı e'lon qilgan xatda Xitoy qarshi Türkiye qatnashdi. Bu biroqla birdan bir bo'lmadi. Nayta uzun muddatlik şu dikkatsizliklarni pasiflikni tugutish uchun ko'p qatim harakatlar qilish orqali Türkiye yaqinda shu Birleşken Devletler Teşkilatı'daki shu o'rtaq xatga imzo qo'ydi. Hamda Xitoy hukumatiga bizning davatkan chaqiriqimiz rayonga Sharqiy Turkistonga yani shu to'solg'usiz kirishga ruxsat qilish kerak. Xitoy hukumati bunga ruxsat qilmadi. Xitoy hukumati bu agar bu yerga kirgili qo'ymagankan, u yerda biz Xitoyning deganiga biz ishonmaymiz va bu yerda nima bo'lganini to'liq manzarasini biz ko'rmaymiz. Shunlashqa Xitoy xalqaro jamoat o'tirib qo'ygan takliflarni va uni cho'qim ishga oshirish kerak, o'rinlash kerak. Bütün devletler çokum qaytmaslik prinsipiga amal qilib, Uyg'urlarni chet el Xitoyga qaytmaslik kerak. Bazı devletler Xitoyga qaytaryapti Uyg'urlarni, buni ayt xatarlik. Yani Xitoymi qonun bilan davlat boshqarish prinsipiga o'zining asos qonuniga hurmat qilish kerak. Yani kishilik huquq buzg'unchilariga, shu bo'lib Uyg'urlar qaratilgan buzg'unchilikqa xotim berish kerak. Yani şu yani eng muhim masalaning birisi 2021 yildagi shu Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq direktörü Michel Bachelet'ning shu nimaga Xitoyga berib Sharqiy Turkistonni tekshirishiga ruxsat qilish kerak Xitoy, chunki bu bek muhim bir xalqlik masala. Yani
Eğer çende 2021'in ahırgacha Müş Birleşken Devletler Teşkilatı bu nemeni e'lon qildi bu dokladni. Rahmat. Yarım saatlik mi? Vay şimdi geliyor. Now, it is a privilege also to welcome remarks of the Honorable Frederick Thomas. Endi Frederick Thomas efendimninki qarshi olamiz sahnaga. Bu kishi Fransiyaniki Yevropa meselelari haqidagi shuni mas'uldir. Biz Dünya Uyghur Qurultayınınki bu yig'inga kelganligidan aytib xushal bo'ldik. Biz aytib xushal bo'ldik. Shu 2-oyda sizniki shu Uyg'urlar haqida bir qonun tanishtirganligingizni anglab da xush bo'ldik. Har siz qarshi olasiz. Etganligingizga xayrli bo'lsin efendim xonimlar. Men sizlar mashakaga sharaf ish qildim. Shunda bir gap bor. Biz shu nurg'un vaqtda biz bir tragediyaga yo'l qo'yapmiz. Ya'ni qirg'inchilik, til qirg'inchiligi, sistemlik bostirish, aholi qirg'inchiligi. Bularning hammasi bir yosh Fransiya inqilobchisi shu har qachon degan shu ahvollarni bo'lgan. Biz 3 kun shu nimada Uyg'urlar haqida bo'lgan sotniki nimasida shu yerda deb qilgan o'tirib qo'ygan shu yerdagi qonun kishisi bo'lgan shu fransiyalik shu kishi shu yerda bo'ldi. Ya'ni shu davlatsiz tashkilotlar birligidagi shu qirg'inchilikni to'xtatish shular bilan birlikda shu Dünya Uyg'ur Qurultayınınki xodimidan bo'lgan Rahima ham shundaqla Zumratday ham shundaqla Adrian Zans shu Xitoyningki masalasini o'tirdi, masalasini qo'ygan. Ya'ni shu Uyg'urlarningki nopus orqali Uyg'urlarni qirg'inchilik uchratish degan dokladni o'tirib qo'ygan Adrian Zans biz bilan birga mana shularniki o'tirib qo'ygan shu masala insoniyatdagi masalalarni hal qilishda kelgusi qanday hal qilish masalasini o'tirib qo'ygan mana shulardagi butun mutaxassislar yerda bugun bilug'imizdan qo'sh bo'ldim. Qirg'inchilik shu insoniyatga qarshi jinoyatlarning eng og'ir bir ahvoli. Mana shu ahvol shu butun insonlarning shohidlar bilan hozir yurgizilyapti, elib berilyapti. Bu qirg'inchilikning qurboni bo'lganlar Uyg'urlar ham qozoqlar o'xshash shunday millatlar. Albatta bu ahvolni Amerika, Kanada, Litvaniya, Belgiya shu davlatlarning hammasi e'tirof qildi. Ham shundaqlar shu Fransiya ham. Albatta biz shu ulgularga ergishimiz. Fransiya shu 3-qitim kishilik huquq shu masalasiga kelgan vaqtida biz oldingi nima qildik? Masalan 2021-yili shu nimadagi Turkiston Xitoy hukumatiningki egallagan bir davlat deb shundaq aytgan edik. Lekin hozirgi shu ig'ir, shu davomli berayotgan qirg'inchilik masalasi haqida Fransiya shu haqda o'zining pozitsiyasini bildirmoqchi. Xitoy hukumatining shu jinoiy qilmishlari xalqaro jinoiy sudida hech qachon
ilip gelinmedi çünkü muşu Xitayning ta'siri bilan. Muşu Xitayning ilip berip atgan qirg'inchilik deb qonuniy muşu o'tirg'i qo'yish, qonuniy tarafdan muşu e'tirof qilish. Men bu yerda yana bir kishini inqmoqchiyim. Angliyaningki nima hukumat a'zosi, yana san'at a'zosi G'ani, Nusrat G'anini bu yerda o'tirg'i qo'ymoqchi. Shu Shinjongda bo'layotgan insoniyatga qarshi jinoyatni noiti aniq shundoq kuchli holda ochiq ediki, agar bu qirg'inchilik bo'lmasa, Shinjong bu nima undaq bo'lsa? Bularning hammasi nima bo'ldi? Masalan, davomliq sistemalik holda bosqinchilik qilish, majburiy tug'utni cheklash, maxfiy holda mushtaq lagerlarni qilish, beshini yuyish, psixologik besim, mushularning hammasi jinoyat bo'lmasa, mushularning har qanday bir qirg'inchilik aniqlamaga solsangiz, mana mushuning hammasi qirg'inchilik bo'lmay, mana bu nima deb aniq o'tirgan bu xuddi bu agar bir kishi o'dakka o'xshash mangsa, o'dakka o'xshash uysa, o'dakka o'xshash qilsa, shu o'dak bo'lmay nima demak, shu ishlarning hammasi qirg'inchilik. Hem bu albatta inayeti aniq ham kuchli aytilish kerakki, bu qirg'inchilik. Endi buni qanday qilib oldini olamiz ham to'xtatamiz degan masala kelgan vaqtida insoniyatga qarshi jinoyatga bo'lgan harakat hozir bo'lish kerak. Mana shu vaqt harakatning vaqti. Shuning uchun biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qilib bu o'zgarishni vujudga chiqarish uchun qo'limizdan kelganini qilishimiz kerak. Shuni men mushu oldimizgi 2 oyda mushu 48 o'xshamagan partiya qarashlarida ko'z qarashlari bo'lgan partiya a'zolari bilan Uyg'urlar haqida mushtaq siyosatni o'tirib qo'ymoqchi. Mushu nimada mushu Fransiyaninki mushu ochiq yig'inda qanday qilib o'zining pozitsiyasini bildirishi ham mushu ochiq mushu masala ustida o'zining qarashini qo'yishini qilma. O'tirg'i qo'yma. Biz shu kuni ya'ni shu bir kuchlimiz. Yani 2020 yılı 6. ayda biz şu küçük halda biz hemimiz şu oturuq qo'ymiz ki şu hakkında yani şu Xitayda olimpik musobaqasining ochilish murosimi kuni biz şu meseleni yani şu siyosatni oturuq qo'yish haqida munozara olib boramiz. Uyg'urlarni vakillik qilgan şu Uyghur organları hem shundaqla şu Fransiyadagi yosh şu meseleler üstü ko'ngil bo'layotgan qo'llovchilar albatta biz nurg'un hukumatsiz tashkilotlarning qo'llashlari bilan biz shuning uchun aniq aytamizki biz bu tragediyaninki ne biz qattiq ayblaymiz ham shundaqla albatta bu kishilik huquq ya'ni Şinjan'dagi kishilik huquq tajovuzchiligi, mushularning jinoyat hem besim qilish hem mushu inson huquqlarini tajovuz qilish musu masalalarning hammasi yig'ilib albatta insoniyatga qarshi bir jinoyat mana mushularni o'tirib qo'yamiz. Albatta mushu Uyg'ur asonliq millatlarga elib berilgan qirg'inchilikninki ig'ir darajadagi buningki mas'uliyati surishtirilishi kerak. Mushu haqda biz bütün qo'llangan Fransiya vakillari, davlat vakillari hem shunday bütün nimlar bilan bu masalani elib chiqish uchun, yana bu qonunni ko'tarib chiqish uchun qo'llaymiz. Rahmat. Rahmat sizning naytı muhim so'zlaringizga. Sizning Uyg'ur xalqini qo'llag'iningizga, istaşlığınız uchun rahmat etamiz.
Hazır hürmetlik Markus Frensbacher Bavariyanınki devlet parlamentininki muavin reisi Avrupa Birliği'ndeki sözcüsü yani bu kişi Uygur Kurultayının harmas kolluğucusu. Qini biz qarşılaylı. Reis efendi vekiller hem şundaqla xalqara parlamentlarınki xizmetdaşlarım hem şundaqla efendiler xanımlar hammalarga rahmat. Sizlerning Kongress hem şundaqla muş hemmizning birligi bu amal etganda ümitning bir kelişi hem şundaqla bil ilhamning yetakchilikning birlik kelishidir. Siz bexatarlikning prinsiplariga targ'ibatlik beryapsiz. Siz dunyoning oldida sizlar bir oldingi saptiki ulgi. Men mushu qo'shni davlatlar ham shundaqla Germaniyadagi parlament ham mushu sizlarningki mushu insoniy huquqqa egishinglar uchun sizlarning qo'llashimni bildiraman. Sizlarningki bo'lgan hissdashinglarga sizlarning faoliyatinglar kirishinglarni hissdashlik sifatida biz o'zimizniki mush Bavariyan komiteti sizlarning bir a'zoringlar bo'lgan Asqarjonga o'zimizniki mukofotimizni ya'ni o'zimizniki qo'llashimizda mush Asqarjonga taqdim qildik. Shuning uchun bu yerda Asqarjonni tabriklayman. Xonimlar, apandilar, Sharq Turkiston bir saqchi davlatga aylangan bir mamlakat. U yerda insoniyatga qarshi ig'ir jinoyat mavjud bo'lyapti. Ularningki xohlagancha millionlagan odamlarni atalmış qayta tarbiyalashga so'linishi, buning ichida qiyin qistoq, bosqinchilik, majburiy tug'mas qilish, mushunda ahvollarning bo'lishi bu cho'qim tugish, to'xtish kerak. İnsanlarningki Uyg'urlarning haq-huquqlari cho'qim qo'g'dilishi kerak. Dünya xalqiniki yoki jamoatchilikniki tinch turishi va yoki bunun qarab turib hatto mushu mezgilda olimpikniki Xitoyda bo'lishi, mushuning nisbatan tinchlik qilishning hammasi xuddi jinoyatga sukut qilganga o'xshash. Shuning uchun demokratik hukumatlarningki 2022 yildagi musobaqaga qarshi chiqishni shundaqla bo'layotgan kishilik huquq dafsandichiligini qo'g'dashda turishi mushularga diqqat qilishni mo'min qilman. Men shundaqla bizningki Germaniya hukumat tarafdan shu Xitoyning qarta bo'lgan siyosatlarda aniq bo'lishi, mushu kishilik huquq masalasining dunyo xarakterli qo'g'dishida ching turishini umid qilaman. Endi bu masalaga kelganda Xitoyningki mushu siyosiy, jo'grafiyalik hem shundaqla hozirgi mushu Xitoyningki 21-asrda Xitoy hukumatining dunyoni imperialistik, ya'ni imperial rol bilan boshqaraman deyishi, masalan buningda Afrikadagi ahvollar, Hong Kongdagi bo'layotgan ahvollar, ham uningdan keyin mush Tayvanda bo'layotgan ahvollar, mush Xitoy hukumatiningki demokratiya va kishilik huquq masalasini bir masalaga qatorda qilib, bütün ahvollarning hammasida bir qonliq mush ahvollarning bo'lishi, mana mushularningki hammasi bir jiddiy masalalar shunda bo'lganligi uchun mushunda bir diktatorga qarta sizning elib bo'lgan kurishinglar, sizlarniki nimalar uchun sizlarni rasmiy taqdir etaman. Sizlarning shundaq bir diktator qarshi tuqqaninglarni, sizlarning oilanglar, sizlarningki urug' tuqqanlaringlarning hammasi sizlarning bir amaliy ahvollaringlar uchun, harakatlaringlar uchun tashna. Nurg'unliklaringlarning oilalaringlar yo'qolib ketdi yoki nurg'unliklaringlarning oila a'zolari turmada.
Мәсәлән, нургылган инсанларныңkin хата вакытта, хата bir joyda bo'lib qolganligi uchun mushu besimninki qurboni bo'lib ketgan ahvollari bor. Dunyodagi insonlar, ya'ni menga o'xshash nurg'ullari sizlarningki dardinglarga dartman bo'limi sizlarning his tuyg'ularinglar bilan biz billa. Men sizlarning siyosiy yo'linglarni taqdirlash bilan birga men sizlar bilan birga harmay talmay erkinlik bayrog'i uchun qonun bilan Sharq Turkistonningki qonunninki qonuniy bir davlat bo'lib Sharq Turkiston tiklanish uchun sizlar bilan birga. Rahmat. Bizning kongress kişisi James McGowan'ның yazma xetiba, men mushu yazma sözünü sizlarga qilmoqchi. James McGowan mushu Uyg'urlarning kishilik huquq masalasidagi bir chempion. Yani uzun yillardan beri Uyg'ur masalasini o'tirg'ayotgan. Men mushu Uyg'urlarning huquqlari masalasida Uyg'ur kongressininki bir muvaffaqiyatli konferans o'tkazilishini umid qilaman. Men mushu shohidlarninki, ya'ni mushu kishilik huquq nemiz bosqinchiligi bo'lgan shohidlarning so'zi bilan biz Xitoy hukumatini hisobga tortish, ya'ni Xitoy hukumatining mas'uliyatini surishtirish uchun nihoyat muhim bir ahvollarda ishlatamiz. Men davomli holda mushu Xitoy hukumatiningki to'xtatish masalasi haqida qonun ma'qullash uchun yani shundaqla mijadki bütün xalqlarning o'zininki qiyrindoshlarni qutqizish uchun bütün kuchini o'zini atab qilayotgan kurashlarini uchun taqdirlayman. Men hozir do'stim Hidoyatilla O'g'izxonni so'zga taklif qilman. Hidoyat O'g'izxon Xalqaro Sharq Turkiston birlashmasi jamiyatininki raisi. Yani bir neçe organlar birleşip faaliyet elip kelayotgan organның reisi. Bu kişinin İslami stadida, yani İslam kanunu hakkında Punjab Ali Mektep'ten özüneki diplomu var. Bu kişi Uygurlarning ictimai organlarını başqurush ve o'rinlashtirishda nayt ko'p töhfalarni qo'shgan. Hidoyatilla O'g'izxonni sahnaga taklif. Thank you. Thanks. Welcome to all. Hürmetli reis, hem aziz mehmanlar, diplomatlar, hükümet xadimleri, hem vekiller, qurultay vekilleri, hem Sharq Turkiston organlarının vekilleri, dünyanın har qaysi joylaridan kelgan Sharq Turkiston organlarının vekilleri, hammalarning atganligingiz xayrli olsun. Aldı bilen mushu Sharq Turkiston mustaqillik kunininki xotirasi kuni sifati bilan men davlatimizning Sharq Turkiston Respublikasininki ikki Sharq Turkiston Respublikasining mustaqillik kunini xotirlayman va tabriklayman. Yani 11 ayning 12-si tarixda o'zininki haq huquqlari bilan yashash uchun qurilgan özünün mustaqil davlati bo'lgan Sharq Turkiston davlati ham shundaqla o'zining mustaqil kelgusini yaratish ham mustaqil yashash umidi bilan o'zi qurbon bergan nurg'on o'zimizningki qadimgi o'zimizning odamlarini, ya'ni boshchilarimizni tabriklayman. Hammanglarningki bu shunda bir mustaqil kun berganinglar, mustaqil kunni yaratganinglarni qilaman. Hammanglarning bugun menga shu fursatni berib, shu so'z bergan fursatni yaratib berganinglar uchun rahmat aytaman. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Uyg'ur masalasi haqida harmay talmay kurashib beryapti. Bo'libmi G'arb dunyosida, Amerikada, ham shundaqla boshqa xalqaro sahnada. Men
Dünya Uyghur Qurultayının şu tirişçanlığı üçün rəhmət etmə. Hem şundaqla özümnің davamlı qaldı birlikte xizmət qıldığan şu ümidimizni bir yerdə oturğa qoymaqçı. Bizning hem şundaqla Çex Respublikasınınki davlat xadimlariga yani bizning şu ko'rishimizni qo'llaganligi uchun rahmat etaman. Men bu yerda Sharq Turkiston birligi niki nomidan so'z beryapman. Yani bu organmu Sharq Turkiston xalqining erkinligi uchun harmaytalmay kurash qilayotgan, yani tarixda imperatorluq ham mustaqil davlat qurgan şu xalqning manfaati uchun kurash qilayotgan xalq uchun nima qilma Uyg'urlar mustaqil hem shundaqla erkin bo'lgan shu demokratik sistem o'rnatgan bir davlat qurishiga ham shundaq bir davlatga ega bo'lishga ne eng layoqatli Uyg'ur xalqi tugumas yani shu Xitoy hukumatining tajovuzchiligidagi kolonial mustamlika siyosatininki ig'ir besimga uchrayotdi. Hem shundaqla bu uchrayotgan besim tasavvur qilg'usiz tarixda ko'rilmagan darajada bo'lyotdi. Yani bu Xitoy hukumati tarafidan Uyg'urlarga qartilgan, yani yaqinqi vaqtlarda. Hem shundaqla bu Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki qirg'inchilik aniqlamasiga tushdi. Gerçi BDT Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan siyosatini qirg'inchilik deb demagan bo'lsa-mu, ammo u Uyg'urlarning qirg'inchiligi, ya'ni mustamlikachilik Sharq Turkistonda qirg'inchilik elib beryapti. Xitoy hukumati bizning 38 milyon 3-4 milyon kadar xalqimizni Xitoy hukumatiningki jazo lagerlariga so'lab, ularni har xil yo'llar bilan yo'qotish elib beryapti. Yani Uyg'urlarni Uyg'ur millat sifatida yo'qotishga aylantirib, mundaqcha aytganda Sharq Turkistonni shu butun insoniyat tarixidagi bir ochiq turmaga aylantiryapti. Buni Xitoyninki Sharq Turkistonda elib berayotgan bu bosqinchiligi hozir bir sir emas. Xitoy hukumati o'zininki insoniyat qarshi jinoyatini yushirib bo'lolmaydi. Xalqaro tashkillar shundaqla butun organlar, masalan xalqaro kishilik huquq tashkilotlari, axborot organlari, tinchlik so'yguvchi organlar ham xalqlarning hammasi bu Xitoyninki Uyg'urlar qaratgan jinoyatini insoniyat qarshi jinoyat ham qirg'inchilik deb e'tirof qilg'ili ham ko'ryapti. Ham shundaqla shu taraqqiy qilayotgan taraqqiy davlatlarning ichidagi Xitoy munosabatlarining ichidagi bir asosli temaga aylandi. Xitoyninki Uyg'urlar qaratgan bu siyosatlari qirg'inchilik bo'lish bilan birga shundaqla Xitoyninki Sharq Turkistonninki mo'l boyliqlarini talon-taroj qilish bilan u yerda butun muhitni vayron qilib, shundaq ahvollar mavjud. Xitoy hukumatininki hozir Sharq Turkistonda elib berayotgan ishi xalqaro qonunlarga xilof, ham xalqaro qonunlarning buzish bilan qolmasdan Xitoy hukumatining xalqarodagi siyosatiga siyosatlarni buzish qilma kirdi. Xitoy hukumatininki shu O'rta Sharq, Osiyo hem shundaqla boshqa O'rta Sharq mushalarida ishlatayotgan elib berilayotgan ishlarning hammasi dunyoninki siyosiy qonuni yoki dunyo qonunlarini qaytadan o'zgartirishni g'araz qilgan. Bu Xitoyninki bu tariqadagi qo'rqinchliq xiyoli yoki qo'rqinchli siyosatga to'xtalish kerak. Men Birlashgan Davlatlar Tashkiloti, xalqaro organlar ham
Muşu Xitay hökümetinin elip berip atkan kırgınçılığını, Şarkı Türkistan halkıga elip berip kırgınçılığını to'xtatish kerak. Xitay Nekimeden birlikli ortak dini itiqat hem şunaqla qimmatni ortaqlaşqan şularning özünün dini hem madani mas'uliyetini üstüge elip, yani dini hem madaniyeti mas'uliyetini, yani bu muş Şarkı Türkistanlik xalqlarning qirg'inchilikdan uchrab atgan xalqninki oldidagi mas'uliyetini o'tish kerak, ado qilish kerak. Hem şundaqla muşu bütün dünyadaki bütün institutlarınki hem dünya halkınınki Şarkı Türkistan halkıga her taraftan yardım qilish mecburiyetini, yardım qilishni o'tir qo'yish kerak. Eng oxirida men yana bir qitim bizninki ilhom berguchi nutqi uchun aytmoyim gaplarni qildi. Endi Amerikadan ve başka parlament a'zolaridan kelgan videoluk mesajlar bor. Amerikadan Tom Suozzi efendinin videosu bor. Amerika Kongresidagi Uyg'ur do'stlik guruhining qurg'uvchisi. Onun videoluk Dünya Uyg'ur qurultayi ishlavatgan bu qurultay uchun bek muhim deb qarayman. Uyg'urlar Xitoylar tarafidan qandaq muomala ko'ryapti, buni dunyo bilish kerak. Bu tragediyalarni har kun Uyg'urlar yuz tutayotgan bu tragediyalarni dunyo yaxshi bilish kerak. Sharqiy Turkistonniki biz doim o'ylatdik. Mecburi tug'ut cheklash, Uyg'urlarni mecburi cho'chqa go'sht yeyishga zo'rlash, ya'ni nurg'unlarni o'sha nazorat qilishdan boshlab nurg'un narsalarni sanab o'talim. Bu insonlarning yuz qarisi siyosatlarni tutyotadi Xitoylar. Dünya Uyg'ur qurultayi shu masalalarni bizga eslatish uchun yana shu qurultayni ichyotdi. Ya'ni biz kongressda cho'qim Uyg'ur mecburiy emgakni oldilish qonuni va boshqa qonunlarni cho'qim qaytadan patroq qonun qilib o'tkazishimiz kerak. Ya'ni Uyg'urlarning mecburiy emgakidan ta'minlangan mahsulotlar va ta'minlash zanjiriga diqqat qilishimiz kerak. Yani biz şu Uyg'ur mecburiy emgakda ishlangan mahsulotlarning Amerika kirishini cheklashimiz kerak. Biz kunlik turmushimizda bunga yer bermasligimiz kerak. Biz cho'qim tang turishimiz, kuchlik turishimiz. Biz Washington Post, New York Times şu xalqaro axborotlarda doim bu haqidagi maqolalarni o'qiyotimiz, lekin hammadan bilish kerak. Ya'ni şu Uyg'urlar qandaq muomalaga duchor bo'lyapti Xitoy hukumat tarafidan, buni bilishimiz kerak. Men Amerika Kongressidagi Uyg'ur guruhining mas'uli bo'lish sifatim bilan Uyg'urlarga qaratilgan bu nachar muomalani tugutish uchun va butun qonunlarni chiqarish uchun Xitoy hukumatining javobgarlik tortish uchun qo'limni qilaman. Qilgan xizmatingizga ko'p rahmat. Ko'p rahmat. Suozzi efendi biz Uyg'ur davosining kuchli qo'llovchilaridan birisi. Yani hozirgacha şu Amerika Kongresidan chiqqan qonunlar va qarorlarning nurg'unlariga bevosita sponsor yoki o'rtaq sponsor bo'lgan. Keyingi so'zlaguvchimiz bo'lsa Carol Gershman, shu Demokratning ilgari surish fondining muavin raisi bo'lgan. Şu Amerikadagi Demokratning ilgari surish fondi 17 yıldan buyan Dünya Uyg'ur qurultayi va boshqa Uyg'ur kishilik huquq tashkilotlarining xizmatlarini qo'llab keldi. Yani Uyg'urlarning ovozi bugun anglangan bo'lsa, shu NED'ning favqulodda tuhfasi va NED'ning nimani anglayli. Carol Gershman, men NED'ning burunqi prezidenti. Men hammalarga salom yo'llayman. Dünya Uyg'ur qurultayi orqali butun Sharqiy Turkiston milliy kunida
mush ötküzülgen mush 7-nji qitimli qurultaylarga hürmetimni ve salamımni yollayman. Bu bir hemimiz için bir fırsat. Uygurlarning kişilik hukuk meselesini karta hemimizning şu tevrenmez iradesini ispat edilgan bu fırsat. Çünkü Uygurlarning ait načar muamelede turawatydy. Sizlarning şu üzlüksiz karşılıkınla Xitay hökümeti ötküzgen cinayetler karta. Bu Uygurlar karta Xitayning cinayetiga karşı sizlarning bu narazılıkınla karşılık hareketleringla nayt dikkat erziydi. Çünkü sizlar belgen bu karşılık hareketinin tenlerki bek iğir, nayt iğir jazaga uçurawatsızlar. Xitay hökümetinden bedel tölewatsızlar. Yani hazır şu Beyjan'daki 2022'deki şu Milli Kırgınçılık Olimpiki dep atalgan Xitaylik Olimpikni boykot kılış hakkında hareket ilip berawatsızlar. Anadan keyin nurgun şu Amerikadaki Best Buy'dek şu Uygurlarni nazarat kılış için işletken üskünlerini satılgan Amerika ve başka devletlerdeki şu şirketler karşı faaliyet ilip berawatsızlar. Mecbur emgek mahsulotlarini çekleşke kartılgan seferberliklerini ilip berawatsızlar. Yani İlham Tohti'dek şu Nobel Teşvik Mükafatı arziydigan insanlarning aytı az. Sizlar şunu bilinglar ki sizlar bu görüşünglar yolg'on emas. Sizlarning görüşünglar bütün dünyada bilinyapti. Yani bizning qiladigan xizmatlarimiz yomon ko'p. Yani Amerika ve G'arbning necha vaqtdan beri Xitoyni xo'sh qilish uchun elip bağın siyasetlerinin bedelini Uygurlar tölemesi gerek. Yani hazır Xi Jinping'nin gerçi Glasgow Ali derecelik uçuruşida bu iklim münasebetlik mesele oturup koyulganması Xi Jinping'nin aslında onun kızıkışı yok. Fakat iklim meselesini bahane kılıp Uygurlarga boğan chet elde qo'llashni biz üçün bunu işletiyotidy. Bunun bilishimiz gerek. Uygurlarning görüşü adalet ve hayat kılış görüşü ve şunun kartlı şunla köreş. Şunda boğaçkı bizning aniq ve uzun müddetlik stratejiyamiz bo'lishimiz gerek. Dünya miqyosida seferber bo'ladigan, dünya jamoatchiligining bir yerga keladigan, yangi avlodlarni tarbiyalaydigan hamma ishlarni qilishimiz gerek. Buni chet elda turib qilishinglar kerak. Xudo Dalay Lama qilgandek. Xitoyning şu sizlarga ilib borgan buzg'unchilik karta o'zinglarning kimligini saqlab qilish pek muhim. Biz Yahudi tashkilotlarimiz sizlarga qanday yordam qila olamiz, qanday hayot qilishning strategiyasi jihatdan Yahudi tashkilotlari cho'qim sizlarga yordam qilish kerak. Ya'ni biz texnika orqali, yangi texnikalar orqali Uyg'urlarga yordam qilishning yo'lini tepishimiz kerak. Sharqiy Turkistonni ko'rishiga yordam berishimiz kerak. Çünkü Beijing bu Uygurlarning har ko'rishiga to'salg'i paydo qilib turdi. Bu to'salg'ini bir taraf qilish uchun hammamizning yordam qilishi bek zarur. Lekin Beijing qanchalik to'salg'i paydo qilsin, insonlarning erkinligi bo'lgan intilish to'xtab qolmaydi. İnsanlarning erkinlik taqozosi to'xtab qolmaydi. Yani komünist hakim mutlaq tuzumlarda gerçi kuchliklik ko'ringan bilan uning ojizligi bor. Bu erkinlik bo'lgan kurashda endi boshlandi. Uyg'urlar sizlar texmi kuchlik bu ko'rishinglarda. Rahmat. Endi Miriam Lexman'ın nutqini anglaymiz. Avropa Parlamentining milletvekili Slovakiyalik. Yani Uyg'urlar uchun aytib kuchlik ovoz bo'lib ishlayotidy uning nutqi. Xonimlar, efendiler, Hammalarni şu Dünya Uyghur Qurultayışı qatnaşqanlar üçün təbriklayman. Pragda toplandığınlar, nurgun məsələlərni, Uyghurlar duch kelayotgan məsələlərni müzakirə qılıpsizlar. Mən sizlərə xüsusən qatnaşmadım. Mən şu qısqa video orqali sizlərə salamımni yetkizishdan aytib baxtiyorlik ichidaman. Xitoy hukumati tarixdagi eng nachar şu kishilik huquq buzg'unchiligi
icra qılatıdı. Bu hiç kandak zulüm şu Şinjan'da yaşarken Türkistan'da boğandak mundaq içinişlik emas. Uzun müddetten buyan Xitayning şu zulmüga dünya cemaati közünü jumup ketdi. Ba'zilari yolg'on tashviqot qilishandi, ba'zilari Xitoy hukumatining şu bu zulmni yo'shirg'inni ko'rmasdan keldi. Endi bu paketlar o'tirg'i chiqdi. Endi Xitoy bilan burunqi o'xshash hammishni normal ilib boramiz deydigan vaqtlar o'tib ketdi. Endi yangi bu mushtumzor davlatlar paydo qilgan bu yangi vaziyatga cho'qim diqqat qilishimiz kerak va yangicha yo'l tutishimiz kerak. Yevropa birligi Xitoylarning ba'zi amaldorlariga nishonliq jazo yurgizishni qabul qildi Yevropa parlamenti. Shu axloqsiz Yevropa birligi bilan Xitoy o'tirida imzolangan mablag' silish to'xtamnomasi cho'qim to'xtatish kerak. Cho'qim bizning shu ta'minlash zanjirimiz majburiy emgakdan xoli bo'lish kerak. Uyg'ur majburiy emgakdan ishlangan mahsulotlarni cheklash Yevropadan bo'lishi kerak. Bular yetarli qadamlar emas, yana cho'qim besimni kuchaytirishimiz kerak. Bu cinayetke şirik oğullar çokum cezasını tartış gerek. Mayli Sharqiy Turkistonda bo'lsin, boshqa yerda bo'lsin, Hong Kongda bo'lsin. Yani bu mecburiy emgak meselesida insonlar hushyor bo'lish kerak. Yolg'iz qonun bilan emas, insonlar hushyor bo'lish kerak. Dunyo miqyosidagi demokratik davlatlar çokum bizning ta'minlash zanjirida bu hokim mutlaq bunda davlatlarga tayinib qolmasligimiz kerak. Hammadan muhimi bizning Xitoy bilan Xitoy Kommunist Partiyasi bilan bo'lgan munosabatimiz boshdan oxir ko'zdan kechirilishi kerak. Bizning qadr qimmat qarashimizni aks etmagan narsa bu hamma munosabatlarda bu bizning qadr qimmat ko'z qarashimiz bu siyosatlarda aks etishi kerak. 1954-yili şu Çexoslovakiyaga şu mezgildeki şu hakim mushtumzor devletimiz batdı Xitoyga o'xshash bizmi şu zulmni tatgan hozir qo'langlarda shunday bir fursat bor. Şu qo'langlardagi kuch qudratdan foydalanib şu haqiqatni insho qilishimiz kerak. Haqiqat har qanday mushtumzor davlatdan kuchli va qudratli bo'ldi. Hürmetli dostlar, Xitoy Kommunist Partiyasi balkim qo'lida kuch bo'lishi mumkin, lekin ularda haqiqat ular tarafda emas. İnsanlarning haqiqatga bo'lgan intizorligi to'xtab qolmaydi. Erkinlik cho'qim utdi. Shu hokim zo'rlik cho'qim uttirdi. Biz Uyg'urlarga bo'lgan qo'llashimizni cho'qim davomlashtirishimiz kerak. Men sizlarga muvaffaqiyatli bir qurultoy tilayman. Hammamiz birga ishlab bu haqiqatni yoqlash uchun o'rtaq kurash qilamiz. And the Canada'daki Leo Hosakos, Senator. Oi, Michael Chong ken. Michael Chong, men Michael Chong, 7-ci növbətlik Dünya Uyğur Qurultayıga men salımını yolla almış qalğanını düzəltmək üçün. Leo Hosakos. Ama video almış qaldı, şunu to'g'rilanlar deyapti. Dolqun İsa'ga salam, Dünya Uyghur Qurultayı'nın raisi.
Endi 7-nji kurultayning vekilleri ve kıymetli mimarlar, muşu kıymetli yığın katnışqa çakağınlarga rahmet. Kanadada yakında saylan buldu ve Kanadadaki mesele tüpeldi. Ben sizlerge katnışamadım. Ben özümden Uygur ve Kazaklar karıta salımımı yollayma ve muşu Xitayning muşu komünist rejimin astıda muşu irqiy qirg'inchilikqa duchor bo'layotganligini, mejburiy tug'ut cheklamasiga uchrayotganligini nazorat va oilani vayron qilish, jazo lager mushularning hammasiga duchor bo'layotganligini bilaman. Men sizlarga shuni demoqchiki, bu milliy qirg'inchilik kanadaliklarga ko'ngil bildigan muhim masala. Biz sizlar bilaning azabыңlarni his qilyapmiz. Kanadada shu Kanada davlatning poytaxtida hammamiz sizlarning azabыңlarga tankash bo'lamiz, buni his qilamiz. Kanadada shunday tragediyalar burun bo'lgan, lekin Kanada shu masalalarda davlat bo'yicha o'tmishdan dars olgan. Şonlaşqa Uyg'urlarning masalasini biz nayta yaxshi his qila olamiz. Shuning uchun biz Uyg'urlar uchun ching turamiz. Men sizlarga Kanada parlamenti bo'lib shuni va'da beramanki, biz sizlar bilan shu armas ko'rishinglarni qo'llaymiz. Sizlar bilan tang ko'rash qilamiz. Muşu Xitayning milliy qirg'inchilik qarshi dunyo miqyosida harakat paydo qilish uchun qo'limizdan kelganini qilamiz. 7-nji qatimliq Dunyo Uyg'ur qurultayining shu dialog va o'zaro tushunish bilan sizlarning haq-huquqinglarni tashabbus qilishini, diniy erkinlik va boshqa barliq erkinliklarni shu birlashgan qo'lga olishinglar uchun tilakdoshimni, yaxshi tilakdoshimni bildiraman. Sizlarga muvaffaqiyat tilayman. Hamda Avrupa Parlamentidan Engin Eroğlu Tashqi ishlar komitetida Avrupa Birligi bilan O'rta Osiyo munosabatlari uchun jiq ishlarni qilgan, Uyg'urlarning kishilik huquqiga jiq tuhfa qo'shgan Engin Eroğluning, janobi Engin Eroğluning nutqi. Bu germancha ekan, men tarjima qilamadim. Men bu davetinglar uchun sharaf his qildim. Hozir shu Uyg'urlarga bo'layotgan tragediyalarni 5 yildan beri 5 yil bo'lib qoldi. Nurg'un Uyg'urlar turmalarga tashlandi. Nurg'un davlatlar bu Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan jinoyatini insoniyat qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilik dedi. Shunday nim qildi. Biz qo'limizdan kelgan bütün ishlarni, diplomatik, siyosiy bütün tadbirlarni olib Xitoyni javobgarlikka tortishimiz kerak. Bo'libmi G'arb siyosatchilarining bu haqida o'ynaydigan rolini aytijaq. G'arb davlatlari shu Xitoy bilan bo'lgan siyosatini qaytadan tangishish kerak. Men bir parlament a'zosi bo'lish bilan Yevropada anadan keyin shu Uyg'urlarning majburiy emgigidan ishlangan mahsulotlarni cheklash, anadan keyin shuning o'xshash konkretni qadam boshqa tadbirlarni olish uchun qo'limdan kelgan xizmatlarni qilaman. Uyg'urlarning hozir yuz tutayotgan bu tragediyak ahvoli dunyoning keyingi taraqqiyot uchun dars hisoblandi. Shunlashqa bu da'voda hammamiz uchun turishimiz kerak. Anadan keyin shu xalqaro sudning qarori yaqinda e'lon qilmoqchi. Bu muhim. Men 7-nji qatimli qurultayga muvaffaqiyat tilayman. Hamda kanadalik Michael Chongdan Michael Chongning nutqiga hammalarni taklif qilaman. Hey, men Michael Chong. Men hammalarga salomimni yo'llayman. Shu 7-nji qatimli qurultay qatnashgan vakillarga.
meni da'vat qilganinglarga ko'p rahmat. Men sizlarga o'zim shaxsan qatnashmagan bo'lsam, ro'yi jihatdan men sizlar bilan billa biz qanday qilib yaxshi ishlaymiz, shu Uyg'urlarning huquqini qanday qo'g'daymiz. Shu jihatdan men Kanada parlament a'zosi bo'lish sifatim bilan biz nim bo'layotganligini aytib obdan bilamiz va buning ko'ngil bilamiz. Uyg'urlar bo'layotgan milliy qirg'inchilikqa Xitoydagi Kanada parlamenti dünyadaki birinci parlament Uyghur milliy qirg'inchiligini tonigan. Bunu e'tirof qilish birinchi bosqich hisoblanadi, lekin uni bu milliy qirg'inchilikni to'xtatish eng muhim. Şunlaşqa sizlarning bu qurultayinglarga muvaffaqiyat tilayman va butun xizmatlaringizga utuq tilayman. Hem de İtaliyalik burunki İtaliya Tashqi ishlar ministri ve İtaliya diplomatının video mesajı belki. Hürmetlik Dolqin İsa 7. Qurultayning vakilleri, minglarga salom. Men özüm şərəf es qildim. Sizlarga bu ko'z qarashlarimni ifodalash fursatiga, shu qisqa video orqali ifodalash fursatiga erishganim uchun İtaliyadagi başka Marco Pinolo vakillik qilgan Transnational Radical Party ve başka xalqaro so'rovlarda anadan siyasetçiler, advokatlar, mutaxassislar minglar birga keldinglar. Mening sizlarga shunday deymanki, mening tashkilot, men vakillik qilgan tashkilot İtaliyadagi qo'limizdan keladigan bütün imkoniyatni foydalanib, shu hozirgi Uyg'urlar duchor bo'layotgan milliy qirg'inchilik masalasi va shu aqlanmas zulmlarga duchor bo'layotgan shu ahvol, anandikan bo'layotgan jinoyatlar, ishlanayotgan jinoyat Xitoy Kommunist Partiyasi tarafidan sizlarning xalqingizga qartilgan, shundan qo'limizdan kelganini qilamiz. Biz sizlarning shu haqqoniyatga erishish ve sizlarni dünyada layıkı bilan tegishli bo'lgan o'ringa chiqish uchun qo'limizdan kelganini qilamiz. Biz shu tashkilot bo'lish sifatimiz bilan Xitoy bilan bo'lgan ikki taraflamalik munosabat olsun, ko'p taraflamalik dunyodagi boshqa davlatlar bilan bo'lgan munosabat olsun, bu masalani cho'qim o'tirib qo'yamiz. Biz shunday bo'lsa-mu yana bizni harakatlantiradigan narsa yana jamoat fikri. Yevropa parlamenti Brusseldagi barliq Yevropa birligi a'zo davlatlar cho'qim nayt kuchlik turish kerak. Yani Xitoydagi Uyg'urlarga qaratilgan milliy qirg'inchilikka nisbatan yurgizilgan jazoni texmi o'stirish kerak. Bu milliy qirg'inchilikka javobgar insonlarni jazolashni texmi kuchlantirish kerak. Endi cho'qim bu yerdagi haqqoniyat suv yuziga chiqish kerak. Zodinim bo'layotdi. Bu yerdagi besim, Hong Kongdagi besimlar, bostirishlar, Tibetdagi bostirishlar, Xitoy hukumatining imperialik siyosati yani mushqa haqida Yevropadagi butun davlatlar, millatlarning buni bilish huquqi bor. Uning qarta özümüzün erkinligimizning asosliq turiga bo'lgan kishilik huquq, anadagi jamiyatimizning shu to'g'ri bir qimmat qarashida ilgirlashi uchun bu haqqoniyatni o'tirg'i chiqishi bek muhim. Shu Marco Pinolo rahbarlik qilgan bu harakatga men riyosatchilik qilyapman. Biz hozir shu tabiiy fan tadqiqotchilari bilan muzokara olib beryapmiz. Biz buni butun her soha, her tarmoqlar bo'yicha anadan keyin shu butun tarmoqlarni harakatlantirib, Uyg'ur siyosiy panolanuvchilarga qanday harakat qilish, ularga qanday yordam qilish, anadagi hukumat va parlamentlarning
haqqaniyatni ishga oshirish sizlarning xalqinglar uchun, onun uchun biz nimalarni qila olamiz? Ya'ni xalqaro jamoatning qonun tuzumini asliga keltirish, mushiat nima qila olamiz? Shu xizmatlarni qilyapmiz. Sizlarga men hammanglarga eng yaxshi arzu tilaklarimni bildiraman. Muvaffaqiyatli bo'lishini tilayman. Sizlar bu muvaffaqiyatga haqiqatan tegishlik, ko'rishinglar muvaffaqiyatga tegishlik, o'zinglarni davlatinglarni asliga keltirish, o'zinglarni davlatinglarda erkinlikni va adolatni amalga oshirish uchun naytim o'yim, bu insoniyat uchun muhim. Sizlarga ko'p rahmat. Nusrat G'ani Yevropa parlamentidan bizning kuchli qo'llovchimiz. Men Angliya parlamenti a'zosi Nusrat G'ani, men sizlarga qatnashaman shaxsan. Mushu Dolqun, Rahima qatorliq do'stlarimga ko'p rahmat yo'llayman. Bular mushu Uyg'ur davosining saviyasini dunyo miqyosida yuqori ko'tarishga jiq harakat qildi. Anadagi Yevropa parlamentida o'tgan yildan buyon nurg'un ishlar bo'lib o'tdi. Mushu davoning mushu Uyg'ur milliy qirg'inchilik taklifini, qonun loyihasini mushu parlamentga akilish uchun nurg'un ishlarni qilyapmiz. Bizning qilayotganimiz Angliyada mushu Uyg'ur milliy qirg'inchilikda muvofiq bir dialog bo'lish kerak, muzokara bo'lish kerak. Ananiki majburiy emgak, uning ta'minlash zanjiri haqida muvofiq mushu Xitoyning mushu Uyg'urlarga qaratilgan mushu milliy qirg'inchiligida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bekitgan 5 omilning hammasi shu jinoyatlar ishlanyapti. Bularni bekitishimiz kerak. Yevropa parlamenti mushu mutlaq ovoz bilan u yerda bo'layotgan sodir bo'layotgan jinoyatlarni mushu milliy qirg'inchilik deb qabul qildi. Lekin shunda bo'lsa-mu, hozir Angliya parlamenti mushu mahsulotlarning ta'minlash zanjirisiga diqqat qilyapmiz, chunki bu yerda qulluq emgak va ananiki muhit buzg'unchiligi masalalari va Muşularning hammani to'liq tekshirishimiz kerak. Mushu ta'minlash zanjirini biz muzokara shirasiga akilishimiz kerak. Cho'qim mushu Sharqiy Turkiston masalasiga kelganda ig'zimizdan chiqqan gap amaliylish kerak, harakatga aylanish kerak. Hozir nurg'un reportlarda nayt kuchlik takliflar bor, hukumatga siyosiy takliflar bor, ijro qiladigan harakat planlari bor. Nurg'un Yevropa davlatlari va Amerika mushari kollektiv holda o'rtaq harakat qiladigan ba'zi programmalarda ishlayapmiz, qanday qilib Uyg'urlarga yordam qila olamiz deb. Lekin bu safarbarlik davom qilish kerak. Qo'limizdagi pok dalillar asosida qiladigan ishlarni texmi chunqurlashtirishimiz kerak. Shu butun siyosiy partiyalar buningga o'rtaq harakat qilishimiz kerak. Dunyo jamoati bilan o'rtaq harakat qilishimiz kerak. Boshqa hukumatlar bilan o'rtaq harakat qilishimiz kerak. Boshqa hukumatlar bilan harakat qilish kerak. Şuna bilan bizning ochilish marosimimiz tugadi 7-qurultayning. 10 minutlik dam olishimiz bor. Anadan keyin bizning birinchi panel boshlandi. Roshan Abbas moderate riyosatchilik qildi. Rahmat.
Arkadaşlarım nasıl? Okay, teşekkürler. Can you hear me? Oops. Ne Zümrüt Bey? This is not working. Is it working now? Okay. Please, everybody be seated. We need to get started. Please, everyone, be seated. Hazır başlandı. Karındaşla cayanmada oturunlar. Hazır başlandı.
Tercüman siz Ha, men kılamsınız. tercüman. Siz mi kılamsınız? Ben Uygurcadan İngilizce tercüman. Ha, siz Uygurca İngilizce kılın, men İngilizceden Uygurca kılın. Mak. Mana. Ha, metek şu açta degen birisi dep. Ha, şunu ablikim. Hiç nimtimi de. Men last minute şunun palakşıplık abi kıvatıma etgenden beri lekin nemeden Şunu ben sizin Bu ne kadar kişilikli oldu? Siz köstü paramsız kınaklı. hazır sizlik işleklik kodayma. İşleklik mi olacak? İşleklik kodayma. İşte İşte turuş gerek kodayma bence. Bence işte turuş gerek. Bak kız oldu sorayım hemen. İşedeki birisinden sorayım. Menimce İşte ortada kodayma men ben. gep koygan vaqtimda mening qopesishim kerak shundaqmi? Ha. Hazır başlığında caymat oturmak. To'xtab birisidan sorayım. Bugün bizning tabriklaydigan, shundaqla eslaydigan bir kunimiz, ya'ni bizning mustaqillik kunimiz. Buning qirg'inchilik uchrayotgan xalqqa buning ma'nosi nima degan vaqtida, ya'ni Xitoy millatchi, irqiy kamsitguvchi shundaq bir Xitoy davlatininki otliq xalqqa nima deb, nima ma'nosi degan vaqtda, endi shunda bir mezgilda menga bu so'zni berganliginglar ham shuni shunga riyosatchilik qilayotganimdan o'zimni xush his qilma. Biz ko'ryapmiz xalqaro jamiyatlarninki buning bu ahvollarning qanday bo'layotganiga qarab turishi mana shuning bilan shu dunyoga nisbatan haqiqatan nemish bo'layotganligi, ya'ni bir qo'rqinchliq dushmanlikning bo'layotganligi shohidlar mana bu yerda oldimizda turibdi. Bularning so'zlari insoniyat ruhiyatining qandaqligini bir asli misolda bizga, ya'ni bularningki bo'layotgan haqiqatga bo'lgan shohidligi, dunyo qo'rqinchli shohidligi, dunyodagi xalqlarning bir harakat ilib berishiga, ya'ni harakatga o'tishiga bir madad va yoki bo'lishi, harakatga bir sabab bo'lishi shart. Bütün dünya bo'yicha mushunda qurbonlarninki, ya'ni mushularga o'xshash shohidlarninki so'zlari nihoyatda bir muhim. İnsanlar bugün men bilan o'tgan har biringlarninki mushularninki mushundaq bir shohidlik qilishga, ya'ni shohid bo'lishning o'zi nihoyatda bir taqdirga yetishnim qilag'liq. Qalbi nurninki qimmatli shohidligi, o'zining beshini o'tganlarini dunyoga deyishib, shu Xitoy kommunist tuzumininki insoniyatga qarshi jinoyatlarni o'tirg'inib qilishda nihoyatda muhim rolni o'ynaydi. Gulbar Xativaji bu qizmi jazo lagerining shohidi. Sharq Turkistonga Fransiyadan o'zining baribir xizmat dokumentlarini hal qilish uchun borgan. Berish jarayonida Xitoyninki jazo lageri nimasidan ahvollarga shohid bo'lgan. Buni o'zining kitobida o'tirib qo'ydi. Ömerbek Ali bo'lsa, bu o'zininki qanday qilib o'ziniki nimada qo'rqinchli tajribalarni beshini o'tkazgan. Undan keyin Jerbol Erqan kompüter orqali, ya'ni internet orqali bizga qo'shildi. Bu kishi Atajurt Qozoq kishilik huquq organininki bir kishisi. Ham bu kishining o'zininki shu Xitoy Kommunistik Partiyasininki insoniyatga qarshi jinoyatini oshkorlashda bularning shohidligini aytmayman. Bularning hammasi bizning faxrimiz. Hem shundaqlar bular haqiqiy qahramonlar. Bu albatta so'zlash, bu bundaq ahvollarni o'ziga shohidlik qilish oson emas. Bu o'zininki shaxsiy hayoti hamma narsaning qurbon qilish badaliga. Bularningki jasorati hammamiz uchun ulgu bo'lish kerak. Shuning uchun shu har bir so'zliguvchilarga biz 5 minutni vaqt beramiz. Good day to all of you.
Good day to all of you, my courageous friends. Welcome to the 7th Convention of the General Assembly of the World Uyghur Congress, to all of you. In 2017, I worked several months for a camp teaching Chinese. In the camp, what I saw was horrendous. There were 40 to 50 people in each cell of this camp. The police and the camp guards did not see people as human beings. They only gave them very short time, only 1 minute to go to the bathroom. They were put in shackles. And they were taken directly in shackles from their cell to the teaching room and straight back again afterwards. The Chinese police officers in the morning, at night, all the time took them out to interrogation and also tortured the camp inmates. From September to November in 2017, I was at a camp for women. I saw what happened. I saw how the people there were being tortured, how they were being sexually assaulted. There were girls from 18 to 80 years of age. They shaved off their hair, the hair of every one of them. She's taken a break because she's touched and can't go on speaking. She's crying. I'm sorry, she says. They had prisoners' clothes on, and they had a number, just like prisoners in prison. They were not allowed to speak to each other. They were only allowed to speak when they were called on and spoken to. Many of them were raped. Sometimes they were even lined up and raped one after the other. They were tortured with electric rods. And the Chinese police officers, they took pleasure in it. This I heard from the police officers themselves. They took pleasure in torturing them and putting food in front of them when they couldn't eat. I saw all of this with my own eyes. What I'm saying means that in East Turkestan, these kind of atrocities are taking place. I've seen them with my own eyes. I saw young girls getting injections that stopped their period from coming. This means they've been given injections and also medicine that stops them from being able to have children. Therefore, the women who stayed in these camps, even those who survived,
They are not the same as they were before. And many of them will probably not be able to have children in the future. These types of torture of abuse I saw every day in the camp. This means that genocide is taking place in East Turkestan. It's our duty, we as parts of the human race, as human beings, to see this and talk about this and try to stop this. Those of us who don't join that should be ashamed of ourselves. This rape, this abuse, we need to remember. We should never forget. And we have to continue to point the world's attention to it. We should never stop that. Thank you very much. Good day, my relatives, my friends, people from all over the world, my common sufferers from the camps. I was lured into going back to China, to East Turkestan, by a former colleague. I traveled from France back to Xinjiang thinking that I needed to take care of some paperwork. When I arrived in Karamay, the first thing that happened was the Chinese police officers took my passport and made sure they knew where I would live. I went to my mother's place in Khulja and stayed there. This was in 2017. The 9th of November, a police officer called me down to the local police office in Karamay. After I got there, they took blood samples, they took my fingerprints, and examined me physically in all kinds of ways, took pictures of my face and my eyes and so on. Then they took me to an internment camp in Karamay, and I had to sign papers that I wouldn't speak about what happened. At that point, my weight was 65 kilograms, and they also took my height. In this internment camp, we were just women, mostly Uyghurs. We were not allowed to speak Uyghur to each other. All we got was a piece of steamed bread and some soup to eat. We were taken to interrogation often. There were from young girls to elderly women. When we were taken to interrogation, we were sat in a tiger chair, in an iron chair, and were interrogated there. Some of us were chained to the bed for a long time. We could not go to the bathroom. I was then later taken to a different internment camp where we were surveilled all around the clock.
we just went into our cell and back out again like robots. We were not allowed to talk to each other. And we were given injections. After we were given injections, a lot of women's period stopped. The camp was overfilled. In October 2018, they took us to a different camp, an even bigger camp, with more than 700 people interned, as far as I could judge. At that time, my weight had fallen from 65 kilos to less than 50 kilos, and I was taken to a separate room with slightly better conditions. This is also because they had gotten news from France that people were aware that I was in the camp, so I was moved to a different place with better conditions. I was then allowed to speak to my family, but before I was allowed to speak to them, the police officers taught me exactly what I could say and what I couldn't say. In the end, they gave me my passport back, and they informed me that I couldn't speak about what had happened in the camp, and that if I did, that my relatives in China, my relatives in East Turkestan would be punished. In 2019, in summer, I returned safely to France. Good day, everybody. My name is Ömer Bekali. My problems also started in 2017. At that time, I was working in a tourist company. While traveling back to East Turkestan, I was arrested and accused of being a terrorist. They forced me to sign papers admitting to my crimes. They put me in a cell with 34 other people, a very small enclosed cell. When I was transported back and forth, it was always with a black hood over my head. And here we were beaten. We can take beatings. I could accept to be beaten, but I didn't give in to them, because I love my freedom. They tortured me. They put something like a hair or a cable up into my penis and tortured me in many other terrible ways in order to get me to sign that I was a terrorist. Many people sign after half an hour of beating and torture. But after half an hour of beating, your body stops feeling the pain. So I kept
saying that I was innocent because I hadn't done anything and I did not sign their papers of confession. The system I was in the camps I was in, is a very secretive system that is not known to the outside world. Men şu bilayotgan men bir 5 kamerada yatdim. Şu jarayonda bilgan tanishgan qarindoshlarimning birasining hayot ekanligiga men hozir bilmayman. Hech qanday xabarim yo'q. Şu qatorda mening otammi şu kampida mening ovozimni o'chirish uchun o'ltirib tashlandi. 2018-yil 9-oyning. On the 18th of September in 2018, I know that a man called Yunus Ablis, whom I was staying with in one cell, was beaten to death in the camp. I'm thinking that others who refused to sign their papers of fake confession also were beaten to death. I got out alive. I have come out to tell my story, to show my story to the whole world, to the Christian world, to the Muslim world, to talk about the torture and the suffering I had to endure, for the sake of all the other Uyghurs who are also suffering, all the other people in East Turkestan who are also suffering. The Chinese government created a propaganda story about what is going on in East Turkestan in order to trick the rest of the world into not knowing what is actually happening. They have destroyed all Uyghur and Kazakh families in Eastern Turkestan. The Chinese are not just our enemies, they're the enemies of the whole world. And it's our duty to tell the world about their crimes. To try to save the world from the enemies of humankind, the Chinese Communist Party. I got to Kazakhstan, where China's power is also strong, and I had to leave Kazakhstan in order to save myself. No country was brave enough to give me a visa, but the Czech Republic gave it to me within half an hour. And I thank the Czech Republic for this. Here we live freely. We don't give in to cruelty. And I will continue speaking about this and telling my story. Thank you very much. Assalomu alaykum. Erbol efendim, siz bir 5 minut özünüzün kısaca tanıştırgaç. Mr. Erbol, you get 5 minutes to present yourself and your situation, tell your story in brief terms. Thank you very much. Mening adım Erbol
My name is Yebol Davletbek. I'm from Kazakhstan. I'm one of the heads of Atayurt, Kazakh Human Rights Organization. 2016 жылдың соңында Шығыс Түркістанда лагерлер ашып, адамдарды қамай бастады. In 2016, the Chinese government opened up internment camps in East Turkestan and started to intern people, Uyghurs, Kazakhs, and other ethnic minorities. We started to hear about the abuses and the torture in the camps. Адамдарға белгісіз дәрілер берді, уколдар екті. Бұл Қытайдың жергілікті ұлттарды жою фашистік іс-әрекеті болып саналады. Siz to'xtamay Within short time in Kazakhstan, we started to have camp survivors coming across the border from East Turkestan. And already in 2017, the number had gone beyond 100 of people who had stayed in the internment camp, who had been interned in the camps in East Turkestan and had been able to flee to Kazakhstan. So in 2017, we opened an office in Almaty. To take video testimony from the people who had been tortured and interned in the camps in East Turkestan. In total, we took over 2,000 testimonies from these people. Қазақстандағы Қытай лагерінен жатып келген куәгерлер. Осы куәгерлерден куәлік алу жұмысын тез арада қолға алу керек. Қазақстанда қазір бұндай куәгерлердің саны 100-ден асады. We also took testimony from people who had stayed in the camps and afterwards had been sent to forced labor. More than 100 people. Ұлттарды жою саясатын, жауыздық әрекетін бүкіл әлемге жария етуде осы Қазақстандағы көзі тірі куәгерлердің маңызы өте жоғары. Бұл фашистік лагерді Қытай не үшін құрды? Осы жергілікті ұлттарды жою үшін құрды.
Осы адамдар ғана дәлел болып Қытайдың осы саясатын ашық, жария әлемге паш етеді. Сондықтан осы куәгерлерден куәлік Government established interment camps in East Turkestan because they tried to create a forced labor force, which the Chinese authorities is planning for a long time. Thank you. Thank you. Thanks very much. Həmmіңлар көптен көп рәхмәт мұшы қырғыншылық хақыда. Bu kişi bolsa sınlısı hazır Xitayning kemiş qorqunçlıq lagerdə solanğan. Şəxsən mən özümningmi hədəm iştaq bir yəgi solanğan bir kişi bu manga nisbətən bunda ahvalın anlaş asan emas. Əlbəttə məşəd otağalarının hamısı Xitayning kemiş qorqunçlıq lager sistemasını deyiş həmminglarning aldı asan emas. Əlbəttə hər kimning beşiq kelgan məşə küllərə nisbətən bunu daim ularning qo'rqinchliq kashmishlaringlarni beshinglarga selish yoki saminglarga selish oson emas. Garchi shundoq ahvollar mavjud bo'lsa-mu, Xitoy hukumatining xato uchuri, yolg'onchiligi, tashviqotlari yana baribir atalmış akademiklar mushu Xitoyningki hozir qilayotgan ishini qirg'inchilikmi emasmi deb u haqda munozara elib berishi ham mush Xitoy hukumatining yolg'on uchur taqtishi ham mushu tashviqot qilishi mushundaq ahvollariga qarata biz albatta davomli mushu Xitoyningki insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazayotgan ham qirg'inchilik o'tkazayotgan mushu ahvollarni davomli dunyoga yo'ritishimiz kerak. Endi sizlar mushu qirg'inchilik nisbatan mushu o'zinglarning ko'z qarashini o'zinglar biz bilan bahramand bo'lsanglar, masalan, garchi mushu sizlarning o'zinglarning kashmishlaringlar, kechirmishlaringlarni so'zlash shunda qiyin bo'lsa-mu, Xitoy hukumati sizlarga qarshi turib tursa-mu, sizlarning xizmatinglar bu qadar to'salg'i nima uchun sizlar mushu Xitoyda bo'layotgan mushu nemaligini qarshiligini o'zinglar mush Xitoyningki ahvolini, jinoyatini pash qilishni davomlashtiryapsizlar. Albatta sizlarningki shohidliginglar mush Xitoy hukumatiningki o'tkazayotgan jinoyatini hisob olish uchun nayt muhim. Ham sizlarga nisbatan mush hozirgi xalqaro jamoatchilikningki mush jinoyatga qarata hozirgi bo'lgan pozitsiyalarini umidsizlantiradigan ahvol nima? She's translating the questions into Uyghur that she just asked in English. Gerçi biz sizlərning davamlıq bunu əsləb sözləşinglarni xalımsaqmı, biroq növbətdə Xitoy hökumətinin yalğançılıqları özünün təsirindən faydalanıb bu irqiy qırğınçılıqni rədd qılıb keliyotganlıqları səbəblərdən biz sizlərning o'tirg'i chiqib davamlıq sözləşinglarga biz ehtiyojliqmiz, biz bununğa muhtaç. Şunun üçün sizlərning hər biringlarning şəxsən özünglarning nəzəringlarda sizlərning mushundaq davamlıq sözləşinglar nima uchun muhim? Birinci. İkinci sual, Xitoyning bu insoniyatga qarshi jinoyati va irqiy qirg'inchiligi bilan xalqarada hozir Xitoyga qarshi biroz harakatlantirgich kuch hosil bo'lgandek bo'ldi. Biroq yanala nihoyat asta. Endi Xitoy kommunistik hokimiyatini jazolandirish yoki biror amaliy harakat qilish deganda yanala bo'lmayotdi hammamiz ko'nglimizdak. Shunga sizlarni hamda shaxsan har biringlarni bu jihatda Xitoyning bu vahshiyliklarga, irqiy qirg'inchilikqa inkas qaytirishda dunyo miqyosining yoki davlatlarning qaysi taraflardagi ishlar hozir sizlarni bak umidsizlantirdi. Men birinchi yo'p sizniki. I'll start out answering your first question. In East Turkestan, they have taken the richest, the most successful, the best intellectuals and locked them up.
put chains on their hands, put chains on us, and therefore we have to speak about this. It's not because of our religion. It's not because anything we've done. It's because this place, East Turkestan, belongs to us. It's our place. That is why they're attacking us in this way. Therefore, we have to speak about what really has happened. We have to speak about the chains that they have put on us, the abuses that we have suffered. This is all of our duty, all of us as human beings, no matter what language we speak, no matter who we are. We shouldn't let the Chinese just do this in peace, just do this without any kind of response or consequence, to let them just continue with their Olympic Games, continue with spreading the virus. This makes me sad, the fact that that is possible. Мен дәсәптә Франциягә чыккан вакытымда ватанны капкаган шу урык тукалларымдан әнсирәп. In the beginning, when I just got back from East Turkestan out of camp and came to France, I was worried about my relatives in East Turkestan. Therefore, I didn't speak about this publicly. I didn't tell my story. But my daughters talked to me about it, and others as well, and they convinced me how important it is for me to share my story. Therefore, I started talking about it, started sharing what had really happened. I thought about, why don't I tell about the abuses I have experienced in East Turkestan? And I came to the conclusion that I need to talk, that I need to tell what is really happening, what has really gone on. I feel the same as the two others. After I got out of camp and got to the Netherlands, my health was not good. My husband is still in East Turkestan and many of my relatives, so therefore at that point I thought, I can't speak about this. But I've seen so much cruelty, so much abuse. And right now, millions of our people are still in East Turkestan, are still subjected to this kind of abuse and this kind of atrocities. And they have no chance of speaking about it. They have no chance of telling anyone about it. Therefore, I have to act as their voice. I have to show the world and tell the world what has really happened. I have to show the world that genocide on the Uyghurs is really happening. Because I'm the one outside, I'm the one who has the opportunity to do this, and I won't stop. Xitay hökümetininkü qırğınçılığı ayallarınki bedenini bir uruş meydanına aylandırıp etdi. Uyghur ayallары mecburi toy qıgızış Xitaylarga, mecburi tug'mas qilib etish, mecburi tug'mas operatsiya qilish, mushundaq ahvollarni o'z ichiga olgan. Bunda aytganda hukumat odamlardan ularni insonlikdan chiqarib, ularni dapsanda qilish, Uyg'ur ayollarini bunda aytganda ularga bundaq buvaq yasaydigan mashinalar emas bular deb shu qadar dapsanda ko'rish, mushundaq ahvollar mavjud. Mana mushundaq ahvollar mavjud bo'lgan, qirg'inchilik uchirgan Uyg'ur xalqi, siz xalqaradan sizlar nimani kutisizlar? Mecburi tug'mas qilinish, mecburi bolasini tushirish degandek har turlik terroristlik nimalar bilan Uyg'ur ayollari yana atalmış Xitoy hukumatiningki
ularni ashunday qilib tug'mas qilib bo'lgandan keyin oshkor holda xalqarada Uyg'ur ayollari endi bovoq yasash mashinalari emas deb e'lon qilyotdi. Deb ochiq oshkora ashunday deyishga jasorat qildi. Endi sizlar bir Uyg'ur ayollari bo'lish sübtinglar bilan xalqaro jamiyatlardan, ya'ni tashkilotlardan qandaq bir alayda yordam yoki nimalarni kutsizlar? So she repeats her question in Uyghur. I'm an Uyghur woman, and as such, I expect from the rest of the world to recognize the abuses, the forced abortions, the forced sterilizations exerted on Uyghur women. The whole world has heard about these abuses, about the Chinese family planning, forced sterilization, forced stopping of Uyghur births. And I expect from them, from the US government, from the European governments, to recognize this as a genocide and to do what they can to stop it, including to stop the Chinese from just continuing with the Olympic Games in a 21st century while it is committing genocide. For the audiences and the press, Yerbal, you have done an amazing job gathering testimonies from Kazakh victims of the camps. Can you update us on some of the common difficulties that you face when you are collecting those testimonies from the victims of the camps? Xitayning jazo lagerlarida yetib chiqqan Qozog'istondagi qarindoshlarning guvohlik to'plash uchun sizlarning tashkilotinglar aytdi yaxshi xizmatda bo'ldi. Hamda shu shahidlardan siz shu shahidlarning kelib isbotlab berishini talab qilgan vaqtlaringizda qanday qiyinchiliklarga yo'liqdingiz? Buni 2 minut to'xtamay so'zlab. So she repeats the question in Uyghur. The people who had been to camp and who had come out to Kazakhstan were worried about their relatives back in East Turkestan. So in order to not put them at risk, they were reluctant to speak out about it. And many of them did not feel safe in Kazakhstan even. So they didn't have the chance to speak out and to tell their stories to the international community. Most of them had big health problems also after staying in the camps. And that added to the difficulty. They need humanitarian aid. They need the international community to stand up for them and to help them. Endi axbaratning ham shundaqla nima qatnashquvchilarningki savollariga ochiq. I would like to add one thing. If the Chinese government is not committing genocide against us, if you say that they didn't put us in camp, all of it has been recorded. All of it has been recorded on surveillance cameras. If the Chinese say it's not happening, then please give us the footage,
Show us the footage of my internment. We know you have it. And show us that what I have said is not true. If it's not true, then open the doors, let the international community go and examine what has happened and what is happening in East Turkestan and show us the footage from these cameras. Anybody has questions? Soallarыңlar бармы? Сорайдыган соалларыңлар болса, сораңлар. Чыңар. Köp rahmet. Bu naytı bir içinişlik bir söz boldy. Hem şundaqla naytı keng dairlik Gülbahar Xanım Qalbinur Sıdık. Xanımla biz şu G'arbniki paytaxtı bolgan hem Washington Amerikanınki paytaxtı bolgan Muşundaq yerlerde şu ayollarning haq-huquqlari haqida nurg'unlagan müşta qollaydigan organlar bor. Hem şundaqla bu haqda nurg'unlagan qonunlar bor, chiqarilgan qonunlar. U yerda minglagan mushu haqda qonunlar bor. Mening savolim şu kishilik huquq instrumentlari yoki qo'rollari muşular sizlar Sharq Turkistonda beshinglar kelgan mushu kechirmishlaringlar shularga nisbatan bir pozitiv yoki ijobiy bir ta'sir ko'rsatalamdi shu qonunlar ishlamdi sizlarning dardinglarga yetishga. She is rephrasing the question in Uyghur to the panel participants. G'arb ellərdə bolubmu Avropa elləri və Amerika, Kanada və başqa dövlətlərdə bolsun bunun aiti oturğa çıxıb nurg'unlagan o'rinlarda Birleşken Devletler Teşkilatlarında qayt oturuq qo'yilyapti Avropa parlamentlarida. Many international organizations have written much and passed much on human rights. Are they reacting to what has happened to you? Yardımı bulamdı yoki bo'lmasa deymiz. Have they helped you? Have they had a positive impact on you, your life, and your ability to tell your story? Avaz barmı? Can you hear me? That is a great question. Bir narsalarni misali Xitoy qarsam Xitoy biz unda qildik, bunda qildik, hamma huquqlari bor deb sizga rasmiy ko'rsatdi. Amaliyotda Ostritdan maxfiy holda aksicha texmi kuchlantirib, eng tez sur'atda Sharq Turkistonning zamin egalari bo'lgan insonlarni asta ko'zdan g'oyib qilish. Xitoy bak o'ziga ishonchi bor. Uni medsiga tepqizayotgan narsa pul, iqtisod. O biz biydik boş ver deydi bu. BDT'nizni, Avrupa parlamentinizni, Amerikanizni boş ver deydigan Xitoy bu. Biz Uyg'urlarga There has been a few embargoes and a few sanctions, but except for that, there has been no direct reaction to the stories that we have told. There has been no political reaction to it. Many of us are not able to speak to our relatives. We don't have normal relations. In the 21st century, we're not able to communicate with our relatives. This has not been enabled by the international communities. Okay. Men bir şahit men sual 20 yılı mening opam yer astidagi bir turmaga solinibdi.
Ben bunu TikTok'ta gördüm. Yani işte yer astidagi bir türmege sevitipdi dep. Men Xitoy konsulunun aldida 1 yildan beri namoyish qilyapman shu opamninki so'linib ketganligi haqida. Mening savolim. Men shun bir uchur oldim. U yerda bir yer asti turmalar bor deb, ya'ni jazo lagerlari emas, yer asti turmalarmi bor deb shunda angladim. Ko'rdim. Agar mushu nem bo'lsa, to'g'rimi mushu yer asti turmalarining mavjudligi? Onun 21-yili mening opamninki Men bu uchun topshirib He's rephrasing his question in Uyghur about his mother being detained in the underground prisons and asking the panelists whether these underground prisons exist and what their relation is to the camps. Laqdan xabar topqandim. Rahmat. Bundan ben cevap vereyim. I would like to answer that. I stayed in 2 camps in total a year. One of them was called Dawanchang. You've probably heard about it. It's a huge prison near Urumqi. It's a built camp, and I stayed in the women's part of it. A building of 6 stories where the cadre used to live and stay. They have made the former cadre living quarters and their event halls into a prison. They've changed a lot of formerly normal buildings into prison buildings, but I haven't heard about underground prisons. Men Pichan Naylik şu lagerine kiremsiyatqa vaqtimda Ablimit Qari dedigan yanqiliq bola bor. When I stayed in the camps, there was a person called Abdulhamid Qari. He told me that he was brought to one of these underground prison cells and tortured and interrogated. Underneath Karamai, there is an area underground that used to be a bazaar, a marketplace, and I've heard that this has completely been turned into a prison, which then is underground. And this is where the Chinese carry out their worst atrocity, their most secret atrocities and abuses. Qısqalık olsun, vaqt qısqa. Ben buna kısa cevap vereyim. Benim akam Hasan Hüseyin. I would like to ask a short question. My elder brother is Hassan Hussein. In 2016, he was arrested in Beijing at the airport. And he was taken back to Urumqi and kept in an underground prison for 6 months. He had not done anything at all. We were able to, with the help of other countries, governments, to get him out and bring him to Australia. He is now in Australia, and he's been able to tell his story and to testify to the existence of underground prisons. Any other questions? Başqa savollar bormi so'raydigan? Assalamu alaikum. My name is Mening ismim Esra Shamshak. Men mashadiki bir yoshlar guruhining misi. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Bu yerda o'tirib sizlarningki aytganlarini anglashni qiyin. Bilmayman, mushuni beshinglar o'tganda qanday bo'lgandi.
men hazır sizlarning yaşayotgan dövlətlər haqqında sual sormoqchi. Sizlar hazır yaşayotgan şu dövlətinglar turib, hazır qadar Xitoyning tahdidiga uchrayotgansizlar. Agar Xitoyning tahdidiga uchrayotgan bo'lsanglar, şu erkin dunyo turib, sizlarningki sizlarga yordam qildigan, qo'llaydigan bir nimalar bormi? İşte bir sistem yoki yordam bormi? Deytimi? Meningki sualım sizlarga, özüңlar yaşayotgan, her biringlar özüңlar yaşayotgan dövlətlerde hazırmı sizlar Xitoyningki tahdidlarini beşinglardan ötküzüp otamsızlar yoki her türlük Xitoy hükümetinin yoki Xitoyningki jiraqdan yaqindan sizlarga qilayotgan her türlük ziyankeşliklarga uchrab otamsızlar ve şu dövlətlerde sizlarga qandaq bir yordam bo'latydi? At the end of 2019, I started speaking about my experiences. Before The Guardian, who was the first paper to publish my story, published, the Chinese were already starting to threaten me. They called me. And abused me verbally, and my husband was forced to divorce me over WeChat from China. After that, I didn't see him for a long time, but suddenly his video turned up in the Chinese propaganda, and I saw him. I could see how afraid he was. I could hear it from the way he was speaking, how much they had put him under pressure. They haven't stopped trying to attack me. They don't stop trying to attack us. We call ourselves Uyghurs. We speak Uyghur. As long as we exist, they will not stop trying to attack us. Also, the Uyghur Tribunal, they have been attacking. They have called it different things to diminish its influence and diminish its reputation. But we speak and we show the proof and the evidence that we have. We have evidence. We know what camps we've stayed in, who was there, where the women were staying, who was forcefully sterilized. All of this is completely clear. It's out there. We keep presenting this evidence. Why don't you believe us? Why don't you take this in? Why don't you react to it? We're presenting the evidence to you. Why don't you react to it? Why don't you stop the Chinese from attacking us? Why do you allow them to spread their lies and their videos still, after all that you've seen? I'm staying in the Netherlands, quite out in the countryside. There is no
Chinese around. I feel that I've been taken care of in the sense of my personal safety by the Netherlands. The Chinese will not stop attacking us. That is clear. The Chinese accused me of having channeled $20 million to terrorist activities. In 1991, when I was the hotel manager, I was working with the Chinese also, and I was doing business also in Xinjiang. If they had just left us alone, if they had just let us live our lives, there wouldn't have been problems for anyone. We did not take part in any of the activities that they accuse us of. For me, in order to get me out of camp and out of China and back to France to my family, the French government has given me a lot of support, and I'm really grateful for that. I have written about my experiences in French in a book. After this book came out, the Chinese consul, ambassador in France, called me a terrorist and started attacking me. Since then, I have lost contact to all of my relatives in East Turkestan. They stopped talking to me. Bir sual üçünlü vaxtımız var. Əgər sualınla bolsa faqat bir sual üçün. Rəhmət. First of all, I would like to thank Aldı bilən əmmіңizlağa rəhmət etmə, həmmіңlan təbrikləymə. Yəni sizlərin cəsarətinlərini təbrikləymə. Bu şu məsələni müştaq cəsarətdən sözgən şu Uyğurlarının dərdini anlatqanlar üçün rəhmət etmə. Əlbəttə mən bəzi bir adamlarni bilməm şu erkin dünyaya çıxan. Amma yana şunda çıxalğan bolsunmu bizim səbəbindən Uyğurlarning bunda erkin sözləməyənini qımı şahid. Şərq Türkistandakı tuqqanlardan ənsirəb. Mening sualım, sizlər şu qədər qimmatlik uçurlarni badanglar erkin dunyoga, ya'ni şu Uyg'urlarga uchrayotgan masalalar haqida, ya'ni şu Xitoy hukumatiningki Uyg'urlar qaratgan şu besim haqida. Men umid qilmanki, dunyo erkin dunyo albatta sizlarning uçurunglarni anglishi, tushunishini umid qilma. Hem albatta hozir mushtaq ayıplash, bunda ahvollarni buningdan ansirdiq deydi, shundaq quruq cho'ng gaplar ko'p, biroq ama menimcha bu yeterlik emas. Ama Şarkı Türkistan menimcha bütün şu erkin dünyanınkidan hareketlerden bir amaliy tedbirge muhtaç. Mening sualim, sizlar dedinglarmi şu jazolargerdagi ahvollarni? Şu jazolarning sirtidagi ahvollar qandaq? Masalan, jazolarning sirtida insonlar biroz erkinmi? Masalan, jazolarning sirtidagi haqlar qandaq? Çünkü sırtki, vatanның sırtki kişiler fakat 1 milyon adamlar deptim kıldı. 1 milyon adam şunda bir besim uçurdu dep qardı. Onun için muş erkin dünyaki nurgun kişiler fakat şu 1 milyon adam besim uçurawatıdı, ama bu 1 milyondan başka jazalarının sırtıdakiler rahat durmuşda dep qaraydı. Sizlarning qarışыңlarcha ahval qandaq? Muşu bir söz belgeçe sözlegендek hakikaten muşu hazır bütün vatan Şarkı Türkistan bir uçuk turmu mu? Bundaq cesaret bilen.
He's rephrasing his question in Uyghur. Sizi tebrikleyemem. Elbette pek mühim uçurlarını siz halkara I congratulate on you, on your courage, and on standing up and telling your very important stories and information, sharing it with the international community. 4 açıp 8 açıp hatta Xitayını tüzük tonup ve kıtaga karşı bir emeli hareketke ötsün de ümidimiz var. Benim sualım sizge eğer siz ahval I hope that this will turn into a proper movement, a proper political action for the Uyghurs. bunda bir yaman emez bir derecede bir erkin. And I would like to ask, what about the Uyghurs outside of the camps? Is it only those in the camps suffering? Are those outside living in freedom or not? Lager sırtındaki kıyırdaşlarımız mı? Those outside of the camps are also living in a type of prison, an open-air prison. Everything is controlled and everything is surveilled. There are scanners that scan our irises, that scan our faces. Everywhere there's armed police, armed military. 24 hours around the clock, everybody, all Uyghurs and Kazakhs in East Turkestan are surveilled, are under controlled. Any type of communication on our phones or anywhere else is intercepted, read, checked. They come into our houses, go through everything. They have this very strong flashlight. I will never forget it. They go in, look at everything from your toilet to your bedroom. They write up everything you have, what kind of books, what kind of things you have in your house, and you have to sign it. And they will come back and check what has appeared, what has disappeared. We have to account for that. That is the type of control that people in East Turkestan are living under. While I was still in East Turkestan, my husband and I were afraid all the time. When will they come? When will they come for us? Even at night we couldn't sleep. So nervous that they could come anytime and that they would find something in our things, in our clothes that didn't suit them, that didn't suit their ideology, and that we could be taken in for that. We were living at the back door, the back gate of Xinjiang University, and we saw a lot of things there. We saw them come at night. We saw the surveillance. We saw them put black hoods over people's heads and lead them off. And except for that, also, the women were brought to the local government's basement areas. From 18 to 58, they had to come and submit themselves to forced birth control. Everybody had to go. Everybody that was in the age of being able to bear children. Even if you only had one child and you didn't want to submit yourself to the sterilization procedures, we were still forced
to undergo these operations. They were also surveilling us through the so-called pairing relatives program, where Han Chinese would come to our homes and stay there for days or even weeks at a time. Sometimes when the Han Chinese who lived at our place would be drunk, they would show us a certificate where it said that we had to share 5 things. We have to eat together, we have to stay together, we also have to sleep together, sleep in one place. There's not time enough to speak of all the atrocities and all the sufferings that we have been witness to. But it's also outside of the camps, definitely. I would like to say one thing. When I was living in East Turkestan outside of the camps, there was a system where I had to ask for permission from the local government to go anywhere at all outside of my own neighborhood. I had to go to the local government committee and ask for permission. They couldn't even give me the permission directly. It had to be sent on to the police, and the police had to be informed exactly where I was going, when I was going, when I was coming back. When I left camp, I stayed for a while in Karamay before I was able to go back to Kazakhstan. I didn't see any men, hardly at all. I saw maybe 2 Uyghur men in the age between 20 and in their 20s or 30s. Then I went to Pichan, which is where I'm from originally. There too, I did not see any men, hardly at all. I traveled from Khulja to Pichan. It took 6 hours, and we were checked at checkpoints over and over again on this way. Usually the way would have taken much less, but it took many more hours than it should have taken because of all the checkpoints that we had to pass. And this puts people at enormous stress, at enormous fear, constantly. It's not just in the camps, it's everywhere in East Turkestan. Həmmаңлар көптен көп рәхмәт жасарытыңларга, ирадаңлар өчен. Эрбул, həmmаңларга көптен көп рәхмәт. Мушуларны дейиш белән бергә, әмді безнең бу программабыз мушәдә ахырлашыды. Рәхмәт. So now dinner has, lunch has been served for everybody. Muşu cesaretlik ayarlarımız için bir həmmіңlar yani bir çavak bilen təbrikləyli. Hem de çüşlük tamaq vaxtı. Bir saatdan keyin məşəgə həmmimiz nəx vaxtı keləyli. Bir saat. Çüşlük tamaq vaxtı 1 saat. Rəhmət.
60 minutes discussion among us, sort of moderated, but feel free to take it where you need to. So we're just going to have a private chat. Hello, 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 hello. Okay, Havas bar mı? Bar. Hallo. Assalamu alaikum. Aziz dostlar, aziz urug' tuqqanlar. O'tgan paneldan tugagandan keyin davomlashish oson emas. Ammo boshlaylik. Good afternoon to everyone. It's good to see so many Uyghurs in Prague. In my opinion, this is historically the largest number of Uyghurs that have been ever in Prague at the same time. Minglarni qarshi olamiz. Mening ismim Andrey Klimish. Men bugungi mushu mulohizani riyosatchilik qilmay, hozir men bu nima qarindoshlarni tanishday. Birinchisi Joe Finley University Newcastle Universitetining professori, ikkinchisi Adrian Zans, kommunistlar qurbonlari kommunist qurbonlari degan fondininki xizmatchisi, undan keyin doktor Ryan Thumb Manchester Universitetining professori, lekin mush Xitoyni kuzatuvchi, ya'ni mushu qutuldiruvchilar degan organninki xizmatchisi. Meningcha bu konferens nighti ta'siri kuchli, ham shundaqla ma'nisi yaxshi bo'lgan bir konferens bo'ldi. Endi bu ahvollarning baribir metod tarafdagi uslubiga qarta bo'pmi shu Xinjiang yoki Sharqiy Turkiston siyosatlari haqidagi tadqiqot masalasida mushu masalaga targ'ibotchilik xizmatini mushlarni olib berish munosabati bilan men oldi bilan birinchi savoldan boshlayman. Sizlarning qarashinglarcha hozirgi ahvolga, ya'ni bo'lib shu sistemali holda shu hozirgi shu vatanning tuproqni qabul qilish yoki berish, bu mustaqil tadqiqotchilarningki erkin ozoda shu vatanga berib tadqiq qilish shu ahvollar masalasida hozirgi ahvollar sizlarning tadqiqot ishlaringizga qanday ta'sir qilyapti va yoki sizlarning targ'ibot qilish ishlaringizga qanday ta'sir ko'rsatyapti? Shu haqda o'zingizlarning bir ko'z qarashini topasanglar. Tushdan kelganlar xayrli bo'lsin hammanglarningki. Bugun bu yerda bo'lganimdan o'zimni sharaf his qildim. Balkim ko'pinchisi bilganlar, balkim ko'pinchilar bilishinglar mumkin, meni Xitoy cheklayapti. Men hatto o'zim xohlasammi u Sharqiy Turkistonga bora olmayman, chunki Xitoy meni butunlay ban qilayotgan, cheklayotganlarning biri. Mushu Xinjiang masalasini, Xinjiang tadqiqoti olib bo'lgan mutaxassislar bular hozir bizni mushu haqda so'zlash yoki bu haqda mushu haqda bir so'zlakmi, bizni Xitoy har tarafdan bizni cheklayapti. Xuddi bu sizlar o'xshash bir kemadanmanmi, men cheklangan. Men o'zim ijtimoiy ham siyosiy o'rganish mushu tadqiqot bilan shug'ullanaman. Men o'zim o'zimning uchurlarni qabul qilish yoki mushu tadqiqot jarayonida mushu tarafdan o'zimning mushu nelardan mushu Xitoy tilidagi mushu Xitoy materiallarga qarayman. Masalan, bu haqda mening xizmatdoshim Adrian Zans nayti isil ishlarni chiqadi.
Bunun da asaslığı şu internetteki Xitay hükümetinin materyalları qaraş, ondan Xitay hükümeti öz təşviq qılğan ictimai taratqular qaraş, şu Uygurlar meselesi yani Şinjan rayonu haqqında. Muşularning hammasini tadqiq qilib ham kuzatib, şu turimiz bu şu Xitay tadqiqotini qiluvchilar uchun bular nayta muhim. Biz hozir shunda bir ahvolda ekanmiz. Xitay haqida tadqiqot, şu Xitay tadqiqotini qilganlarning hammasi yo'nalishning yana bir tarafiga qarayapmiz. Şu hozir şu Şinjan haqida tadqiqot qilganlarning hammasi u masalalarni qo'yib hozir boshqa tarafga yo'nalishini o'zgartdi. Endi shularning hammasi albatta biz şu Xitoyning mantiqasida so'zlayotgan shularni albatta biz butunlay qabul qilmaymiz. Endi ular bundaş etgan vaqtda Xitoy o'z bizni qiynab, bizning xizmatdoshimiz bizdek odamlarni Xitoy o'zining mantiqasi bo'yicha ko'z qarash e'lon qilishga majburlayotdi. Albatta biz buni qabul qilmaymiz. Mening mashhada bo'lgan uchun o'zimni sharaf, mening bu yerga taklif qilganliginglar uchun ko'pdan ko'p rahmat. Albatta mening xizmatim aslida şu milliy o'qish, millatlarni tadqiq qilish nimasida tadqiq qilish bilan boshlandi. Mening asosliq nimam şu Xitoy rayonlaridagi, Xitoydagi şu o'lkalarning ahvollarini tadqiq qilish bilan boshlangan. 2007, 2008 ondan keyin şu yillardan boshlab Xitoy to'rbetlarda xilma-xil uchurlar chiqishga boshladi. Albatta gerçi mende Xitoyga borganга iqtisod tarafdan narsam bo'lmasa-mu, men nurg'un sabablar tufaylidan men shu to'rbetlarga qarab Xitoy hukumatiningki materiallarini paket sifatida qarashga kuzatishga boshladim. Bu albatta strategiyalik tarafdan qaradim. Buningda şu Tibet rayoni bilan Uyg'ur ana yurti şu masalalarga, şu yerlarga qaradim. Bak qiziqarli yeri şu qayta tarbiyalash o'rni atalmiz yoki bo'lmasa jazo lageri degan ba'zi bir mushulaqda materiallar chiqishga boshladi. Keyin uningdan keyin bularni Xitoy hukumati o'zi o'chiribdi. Gerçi shunda bo'lsa şu internette mevcut bo'lgan uchurlarning hammasi alayda bir o'zgarish bo'lmadi, ammo ba'zirini o'chirib, ba'zirini shu yoqqa qo'yib qo'ygan ashtaq bo'ldi. Keyin ular butunlay bu internetni to'r betini cheklab, undan keyin uning o'zgartirishga yoki butunlay taqib etish shu tarafga qarab mangdi. Masalan, ahalla masalasidagi ba'zi bir materiallarni shundaq. Undan keyin statiklik uchurlarmi, shu Xitoy o'ziniki to'g'rida ba'zilari, undan keyin ularni o'zgarishga boshladi. Ya'ni nihoyatda yuqori darajada. Masalan, ba'zi bir aholilarning statistikasi shundaq deganlar, ular qachondan beri batdi, undan keyin qandaq deganlar o'zgartirishga boshladi. Undan keyin demak shu Xitoy o'zining hukumat materiallarininki shunday kuzatish nimasidagi muvaffaqiyatning birisi shu Xitoy o'zlari chiqqan materiallarning ishonchlik nuqtasiga, ya'ni ishonchlikli qarash bilan uni qanday qilib nim qilish, masalan Xitoylarning o'zininki hukumat tarafidan aytgan vaqtda ular qanday qilib uni xato nim qilish va yoki bundaq masalalarga qaragan vaqtda uning to'g'riligini ular o'zi tashviqot asosida, ya'ni o'zining qilgan xizmatlarini tashviq qilgan tariqada e'lon qilganligi uchun buningda bir ishonchi ham shuni bu materiallarning ishonchlik egida men o'zim bir muvaffaqiyatlarga erishdim. Mesela mening kallamdagi bir savol har qachon doimki qoni qanday qilib bu uchurlarni aylandiramiz yoki bo'lmasa qanday qilib bu uchurlarni qabul qilamiz yoki analiz qilamiz, ham buni qanday qilib topamiz bu tariqadagi uchurlarni degan bir masala bo'ldi. Undan keyin buni qanday qilib izlash, shuning o'zimi nihoyatda bir vaqt ketadigan. Undan keyin bak buning shu vaqt onun bir paketini tepish uchun uni internet to'r betidan uzun vaqt izlash, shu vaqt ketish, vaqt nemisi davomli bo'lgan ahvol. Shunda bo'lganligi uchun albatta bu yanilam şu şahitlarninki o'zining shahidlik materiallari yanılı naytı muhim.
Chunki ba'zi bir narsalarninki, ba'zi bir masalalarni mening tadqiq qilishim nimasi o'sha shohidlik materiallari bilan o'tirg'i chiqdi. Masalan, 2018 yildan keyingi majburiy emgak masalasi haqida chiqqan doklad yoki bo'lmasa keyingi yana chiqqan shu qayta tarbiyalash markazlari haqidagi doklad. Mana mushular orqali bular meningki diqqatimni qo'zg'adi. Endi mushu ahvollarni yana qaytadan ko'rib chiqish, yana bularni yana qaytadan ko'rish bo'lib mush akademik doirasida nihoyatda bir qiyin ahvol, qiyin. Bundan boshqa yana boshqa manbalar, uchur manbalarimiz nihoyatda muhim. Endi bu itqa vaqtda kelgusdagi tadqiqot masalalaridagi vaqtda mushu Uyg'ur rayonidagi hem shundaqla Xitoyning boshqa rayonlarida albatta bu xil usulda tadqiqot elib berish bag'ansira qiyinlashyotdi. Rahmat. Albatta bu yerga o'zimning taklif qilganimdan men o'zimni sharaf his qildim. Doktor Zen hozir degandek biz qabul qila oladigan paktlar haqiqatan burunqidan bak ozlab ketdi. Chunki endi unda paktlarni elish, tadqiq qilish nihoyatda qiyinlashib ketyapti. Va bunun yana bir vaqtda yana ama biz Uyg'ur rayonida şahit bo'layotgandek bu tarixda bu kadar derecede bundaq qo'rqinchli besim bo'lib baxmagan. Shuning uchun albatta bu haqiqatan odamning hozir mushtabda bu paktlar bu haqdagi bu bo'layotgan qo'rqinchli besim haqida ilayotgan paktlar odatdan tashqari. Biz uzun yıllardan beri biz özümüz allaburun jıq bolğan paketlar üstüde tadqiqat elib beriyatmız hem beriyatqan toq. Ameliyatda hazır nurg'unlagan paketlar, hatta biz tegishmagan, ishlatmagan tadqiqatga paketlar bor tor dunyosida. Endi bizningki mushu pakt nemlarimizni albatta hech kimning bundaq buni yo'q chiqarish, undaq qobiliyatmi, undaq qobiliyat yetishmi mumkin emas. 2004 yoki uningdan keyingi uchurlar garchi yo'q desakmi, ammo garchi ko'p emasakmi, lekin yanalam ko'p. Hatto ba'zi bir paktlarga biz ichib tegishib baxmadik. Ameliyat etganda Xitoy hukumati mushu rayondan neri qilish uchun, ayirib etish uchun shu qadar kuchayotdiki, bu yana tarafdan shuni bizga his qildirdiki, demak bu Xitoy hukumatining o'zi paktlarni qanday qilib yushirishga urinayotganligini bilganmi, yana bir pakt biz uchun. Shuning uchun mana mushu ishning yoki hozirgi dunyodagi mushu yuqori darajadagi texnika mushundaq yo'llar bilan ijtimoiy taratqular bo'lsin yoki boshqa yo'llar bilan bo'lsin, mushundaq yoki Uyg'ur ana yurtidan qochib chiqqan xalqlar ham ular o'zining ahvolini to'rlar orqali o'zining mush ahvollarni deyishi, masalan Jin Bunin degan kishiningki Shinjang Ambre salliq ambar mushularning hammasini biz desak, mana mushularning hammasi nurg'un paktlarninki jug'lanmasi. Uningdan sirt Uyg'ur Xitoy hukumatiningki mushundaq qo'rqinchli mushtaq o'lim yoki mushtaq bir qo'rqinchli ahvolni keltirib chiqish uchun yurgizayotgan siyosati ham buningki sirtqi dunyoga akayotgan ta'siri, qilayotgan ta'siri ham Sharq Turkistondagi ahvollarni sirtqi dunyodan yushirishi, mushlarning hammasini bunda aytgan vaqtda boshqalarga nurg'unlagan besim akili, ya'ni Xitoy hukumatining qandaqdir bir narsani yushirayotganligini besim qilish uchun bir bildirish akilayotdi. Demak, bu yana bir tarafdan aytgan vaqtda ularning nima qilayotganligini dunyoga oshkorlab turdi. Hozir Xitoy hukumati nurg'unlagan shu to'r xizmatiga kuch chiqarib, shuning uchun garchi nurg'unlagan bir materiallarni yoki bo'lmasa shundaq paktlarni chiqara olmayotgan bo'lsa-mu,
jug'lamayotgan bo'lsa, ammo bu tashqi dunyoga yana bir xil yana sanaqsiz shundaq bir paktlarni mushu orqali bildirib qo'yotdi. Ya'ni narsalarni maxfiy saqlashi yoki saqlab yushirishi mushlarning o'zi. Mushu yushirishning o'zidimi, yana nurg'un paktlarni bizga bildirib turibdi yushirishning o'zi. Tushdan kelganlar xayrli bo'lsin. Hammanglarning meni bu yerga chaqirganliklarini ko'p rahmat. Bu yerdagi haqiqiy mutaxassislarning ordi tug'anligim uchun o'zimni sharaf his qilmay, garchi men u qadar mutaxassis emas. Mushu faoliyatni o'rinlashtirganlar uchun ko'p rahmat. Mening boshlaydigan gapim 5 yilning oldida biz hammamiz bu yerga kelish uchun uzun yo'ldan keldik. Mayli men bo'lay, mayli sizlar o'xshash. Ammo garchi bu boshqa yo'llarimiz aytdi, ig'ir ham mushkul bo'lsa-mu, ammo biz mushu kunga keldik. Amaliyotda aytgan vaqtda buningki buningki salbiy taraflarimi bor. Am salbiy taraflarim degan xuddi chaqchaqdek bir gap. Endi mushu masalani rasmiy bir kun tartibga akilish uchun bu xalq insonlar mushundaq bir kun tartibga akilish uchunmi insonlar o'zini nurg'unlagan qiyin qistoqqa, besimga shundaq ahvollar yo'liqqandek mishda ig'ir badallarni to'lash natijasiga keldi. Hatto bugunmi o'zinglar ko'rdinglar shohidlarning so'zlari, ularning aytgan shohidliklari anglash nayt ig'ir hamda bizga shundaq bir tas bir narsa. Albatta mushundaq bir jasorat bilan o'zinglarning ahvolini bildirishning uchunmi to'laydigan badalning ne qadar ig'irligini ko'rib turyapmiz. Yana bir qitim shohidlar sizlarga yana ko'p rahmat. Har bir qitim sizlar so'zlaganinglarda shu beshinglarga o'tgan ishlarning yana bir qitimdan o'zinglarni beshinglarda o'tkazayotgandek tuyg'uning berdiganligidan men xabardor. Biz his qilamiz. Men boy degandek Jo mu burun mushu Xitoy shunoslarninki degan mushu Jo'ning aytgan burun degan bo'yicha bo'lsa-mu, bu yerdagi bizning eng chong masala biz duch kelayotgan ko'pincha hukumatlar, institutlar, axborot organlarininki mushu hozirgi Uyg'ur masalasiga Xitoy hukumatining qanday ta'sir ko'rsatayotganligi mushularning haqidan xabardor, shuni bilib turyotdi. Hatta ularning ba'zi bir tarafdan qo'shqin bir ideyalar bilan qarayotgan. Endi bu demakligim boshqa tarafdan oshqinlik mushu yo'l bilan bular bildiryotdi. Albatta biz har bir mumkin yo'l bilan biz shuni davatgan gapimiz bu yerda insoniyatga qarshi jinoyatni qirg'inchilik haqida so'zlayapmiz. Ham buni davomli bunda bo'lishni to'xtatish kerak deb buningda ching turishimiz kerak. Albatta buningda mushu mantiqadan bizningki oshqon bo'lishimizning o'zi mushtaq bo'lishi mayli parlamentlarda bo'lsin va yoki boshqa yerlarda bo'lsin, mushlarning qilayotgan xizmatlari, masalan parlamentlar birliklari mushlarning qilayotgan hammasi, hatto mush butun insonlarning bugun mashak kelganlarning hammasi demak mushu bir ishni vujudga chiqarishning, mushu qirg'inchilik masalasini ko'tarib chiqarishningki qanchalik bir emgak, qanchalik bir munozirlarni natijasidan kelganligini albatta ko'ramiz. Albatta bu yerda mutaxassislarninki o'zining tadqiqot nimasida uchrayotgan, bularning duch kelayotgan masalalarmi nihoyatda ig'ir. Mushu ig'irlik mushtaraflardanmi bularga ham shundaq taqdirdami ham rahmatim deyman. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Eng oxirgi lekin muhim bo'ldi degan emas, yana bir bizniki so'z berdigimiz Sophie Richardson kishilik huquq kuzatish tashkilotininki direktori Sofiyani qarshilayli. Sofiya. Sofiya, siz qarshi olamiz. Hammanglar ko'p rahmat. Meni bu bugungi mush yig'inga taklif qilganliginglarga rahmat keltiringlar. Meni shaxsan bu yerda sizlar bilan birga bo'la olmaganligim uchun uzr. Men hammanglarga salom degim bor. Ham shundaqla biz mushu xalqninki beshik kelayotgan mushu ichinishlik kechirmishlari hamma narsani bilamiz. Ham shundaqla buningga har qachon buni qo'llaymiz sizlarni.
Endi sizga berilgan savol. Siz şu ahırkı 2 yıl Şarkı Türkistan'da buluvatkan vakalar sizin hizmetinizge qandaq ta'sir ko'rsatdi? Bu sizningki şu hizmetingizni ep berish metodingiz sohasida, yana sizning mush ish o'zingizning xizmatini yurgizishdagi metod tarafda şu ahirgi 2 yil qandaq ta'sir ko'rsatdi? Endi tushundim men, demak bu gapning nima to'g'riliq mulohaza bo'layotganiga. Ben muhim bir yarsini qilmoqchi, bu yerda Andrian degan asosli muhim narsani bu yerda yana bir qitim ustun saminglarga solmoqchi, muhimligini bo'libmi shohidlarningki shohidlik so'zlarininki naqadar kuchli ham muhim bo'lganligini bularni demoqchi. Bunu bu kişiler bunda etqa vaqtda u yerdagi jazo lagerlarining qanday ekanligi, u yerda nima ishlarning beshiga keldiganligini ular bilan anglash bilan birga bularni biz to'r betlari va boshqa yerlarda buningga paktlarni ham izlab topdik. Mesela biz özümüzdeki tayyor bo'lgan manbalar, ifchur manbalardan foydalanish, mushundaq yo'llar bilan biz bu ishlarni xizmatini ep baqdik. Endi kishilik huquq kuzatish tashkilotininki yana bir eng muhim ippardan xizmat ep boradigan metodning birisi ishki tarafdan material yig'ish bilan birga shu digital yo'l bilan shu sirtdan to'r orqali qabul qilish, shundaq yo'llar bilan ep berish nihoyat muhim. Bu masalan Andrey shuna o'xshash kishilarningki hammasiniki o'zining xizmatlarida Uyg'ur rayonini qabul qilish ham u haqdan Uyg'ur rayoni haqida uchur elish emas, bu umumyuzlik holda butun Xitoy doirasidan uchur elish, shularning hammasi qiyin. Onun için bu vaqtda faqatla bu xil narsalarga hukumat organlari va yoki qonunchilar emas, boshqalarning shu uchurlarni qabul qilishi ham shunday bu uchurlarni ham bahri bo'lish shu tarafdan bizda hamma tarafda shunday masalalar bor. Bence 2-3 hassa odatdagi 2-3 hassa ko'proq shu Uyg'ur kishilik huquq kuzatish tashkiloti kishilarining hammasi shu Uyg'ur masalasi haqida xizmat ep bordi. Menimcha bo'lganda bu nihoyat bir yaxshi ahvol. Gerçi şu Xitoy hukumatining xilma-xil yo'lda şu Xitoyningki uchurlarni to'sib etishninki nimasi yana bir yerda albatta nurg'unlagan tashlanib qolgan uchurlardan boshqa bu yerda yana bu bir tarafdan chiqqan vaqtda insonlarningki bu vatandagi Uyg'urlarning ahvolini bilishga, qiziqishni texim ko'tarishga bir dasmiy bo'lib berdi. Şu Xitoyning ba'zi uchurlarda Xitoyning hozir Uyg'urlarga yurgizayotgan siyosatlarni oshkorlaydigan nurg'un inchki uchurlarmi bor. Endi Sofiymi deb o'tdi. Bu uchurlarning sizning yaqinqi tadqiqotingizda qanday rol o'ynayotdi? Bo'libmi Sharqiy Turkistondagi haqiqat qarg'inimizda, boshqa yerlar qarg'inimizda Xitoy uchun texnologiya nihoyat muhim rol o'ynayotdi. Yani Xitoy Kommunist Partiyasining xalqning erkinligini kontrol qilish, sizning tadqiqotingiz va texnikaning roli qanchalik? 2006 yildan boshlab taxminan yerlik hukumatlar Xitoyning g'arbidagi yerlik hukumatlar internetga nurg'un uchurlarni qo'yishga boshlagan. Mening tadqiqotimda mesela ish qabul qilish e'lonlari, hukumatning o'qituvchi, saqchi qabul qilish e'lonlari degandek Muşular 2000 yılın başlarında başlangan basımı 2006-2007 yılları sistematik alga aylandı. 2010-11 yılları bolsa
yani nait bay uçurlar muşu sahada köp tarqaldı. Çünkü bazı uçurlar burunki aletde kağıt şeklinde yazma şekilde battı. Hazır bolsa nurgun devletler cedvellerini, anadaki nurgun sallık uçurlarını, nurgun delillerini bu uçurlar burun Xitayning jillik tadqiqot, jillik kitaplarda bağın bolsa mı? Kim bolsa nurgun uçurlar internetlerde görünüşke başladı. Xitay hükümeti internetni işletişte nayt yeni usullarını tep çıktı. Mesela Xi Jinping çiriklişinin aldığını eleş ve uçkaşkara bolışını nem kılış tergib kılgan mezgildi mi? Yani internetni işletti. Nurgun hükümetler şu yerliklerden işçi kabul kılganda, kandak iqtisadi jihatdagi salliq statikalarni e'lon qilganda Muşula Xi Jinping'in siyasetinden keyin bu report qildiğaşlar köpeyişke başladı. Şuna bilan bu internetge bu uçurlarni qo'yishmi nima iş berishga başladı. Men mesela 2019 yılı nurgun yerlik internet torlarga erişe alettim. İnternette nurgun arxivlar battı, nurgun şu tizimlikler, statistikalar, mesela kimler türmede, kimler ceza lagerlarida, bularning isimleri, balları, anadan keyin yetimxonaga yetkelgen ballarning isimligi, bundaq tizimlikler ve uningga o'xshagan şu boshqa yerlarga yetkelgen Uyg'urlar nereden nega yetkeldi, şu uçurlarning hammasi yerlik hukumat tarafidan redlangan. Şu uçurlar bizning tadqiqotimizda nayta muhim rol o'ynagan u vaqtlarda şu hukumatning yerlik hukumatlarning to'g'ri haqiqatan jiq uçurlar mavjuddi. Yeni uçurlar mesela mecburi emgak, anadan keyin mecburi paxta terish qatorliq masalalarda, anadagi ballarni ota-onasidan ayirib o'tishda, anadagi Xitoyning har xil tashviqot materiallarida Xitaylar buni nayt muvaffaqiyatligini ko'rsatish uchun buni e'lon qilgan. Ko'rdinglarmi, bu bolalar shu ota-onasidan ayrilib tarbiya oladi, to'liq kun o'qiyotidi. Shuni ota-onalari shu tarbiyalash kirganlarning bolalariga ega chiqyapmiz deb buni muvaffaqiyat nimiz qilib muvaffaqiyatli bir xizmat sifatida buni tashviqotga ishlatgan. Biz bu tashviqotlarni agar o'qishni bilsak, qanday o'qishni, anadan keyin bu bolalarni ota-onasidan ayirishdan ayt qimmatli dalil bilan bizni ta'minlab berdi. Anadan keyin shu tug'ut cheklash, anadan keyin tug'utni cheklash, mushularda nurg'un yerlarda tug'ut nisbati bak tövellep ketdi, lekin buni nurgun yerlar qarasak bu nayi derecilik, yizi derecilik muşlar qarasak anadaki her bir yizilarning nişan qilgan oilalarga mushu yizilar her bir kentlargacha mushuninga inchga qarab chiqsak, yani qaysi yıldan qaysi yılgacha, yani bular mesela hükümet o'rinlashtirgan mecburi tug'ut cheklash operatsiyasini qancha ayolga yurgizildi, qancha ayol operatsiya qilindi, qanchasiga qilish kerakdi, qanchasi amalga oshdi, qancha persent nishonning qancha persenti ishga oshdi, shularning hammasi bor edi hukumatning o'sha e'lon qilgan sonliq statistikalarda. Yani bular ochiq manba materiallari deb atalgan. Adrian yaxshi nuqtani o'tirib qo'ydi. Bunaga men qo'shilaman. Xitoy hukumati qo'llangan shu yangi texnikalar Uyg'urlarni besish, Uyg'ur qozoqlarni besish jiq ishlatyapti. Shu jarayonda hamda nurg'un sonliq ma'lumotlarni ishlab chiqaryapti. Masalan, modern baylar ishlagan bir xizmatdami Xitoy hukumati e'lon qilgan nurg'un sonliq ma'lumotlarni
nurgun arxivlarni körüp çıktı. Mesela Ürümçi Sakçıxanası saklaganmış şu arxivlardan bununla erişken yerdeki uçurulardan karasak kanda Xitayla sakçılarının kandak hizmet kıgallığını, kandak hareket kıgallığını, kanca adamını tutkallığı, kandak sorak kıgallığını köp katlam boyunca şu uçurlar hemmisi nim boğan yani toplangan muşula yani Xitaylarına Uygurlarına nazarat kılışta işlengen yukarı texnikalik vasıtalar. Anadaki men bu hakikaten düşündürüşümün ornu yok. Yani hazırmış sunni hemra görünüşlerimi Google'dan baykalgan hemmimiz işletivatkan mening tadqiqatımda işletivatkan mühim temalarning mühim dalillarning birisi mesela mazarlarni Xitaylarning qandaq vayron qilganligi, koni shaharlarni qandaq vayron qilganligi buningga Qashqa, Xotan, Koreya qatorliq yerlardagi mesela bularni qandaq qilib xitoychilashtirayotganligi anadan keyin mushu sun'iy hemra görünüşlerimi naytım mühim tadqiqat uchun emas dunyoni qoyil qilish uchunmi bu ko'rinishlar naytım mühim bo'lib keldi. Anadan keyin Xitoylarning masalan ta'minlash zapas materiallarni ta'minlash arxivlari anadan keyin nurg'un Xitoylar bu uchurlarga erishamasligi mumkin, lekin biz şu Google satellite ko'rinishlarini Google'ning koordinatlarini bersak nurg'un insonlar şu koordinatlar bo'yicha kiralaydi va insonlarni qoyil qilishda masalan Xitoycha bilmagan, Xitoycha so'zlanmagan insonlarmi bularni tushunishda favqulodda hukumatning siyosatini tushunishda nayta yaxshi bir manba bo'la oladi. Eğer insanlar düşüngen seri bizning bu nimaga qatnasha oladi. Mesela bunun en danlıq misali Xuanzhang degan bir Xitoy asli o'zi o'quvchi Kanadada o'qiyotgan shu o'zining ota-onalarini shundaq xim xatarga qo'yish bedeliga shu Xitoylarning shu jazo lagerlarini sun'iy hemradan tep chiqqan shu manayt yaxshi bir texnikani yaxshi qo'llanishdagi bir namuna o'lga. Sofya. Men shuni qo'shmoqchi, hozir deyilgan nuqtalarning ustiga yani Xitoy hukumatiga qarshi harakat qilgan, yani qudratlik bir Xitoy hukumatiga qarshi turishda shu guvohchilar ta'minlab bergan uchurlar orqali qarshi turish nayta muhim. Chunki Xitoy hukumatining ta'minlagan uchurlari albatta muhim, lekin buningga qo'shilib shu guvohchilarning bergan ifodalari nayta muhim, shohidliklari. Chunki biz hozirgacha ishlatgan shu nimada deydi dokladlarimizda Xitoydagi shu yuqori sud mahkamalarining shu mahbuslarga qandaq ig'ir jazo berganligi mushularga biz erishgan deydi. Masalan davlatning e'lon qilgan shundaq materiallar orqali uzun muddatlik turma jazolari haqidagi sudning hukmnomalarini ishlatganimizda insonlarni qoyil qilishda favqulodda rol o'ynagan deydi shunday rasmiy materiallar. Gerçi Xitoylar buningga xilma-xil bahonalarni, masalan chiriklishi, soxtikorlik degandek gunohni atib bu hukmnomani bergan bo'lsa-mu, yana davlat Xitoy davlati boshqa insonlarni jazolashda har xil qalpoqlar bilan jazolagan bo'lsa-mu, lekin buni o'qishni bilsak, Xitoy hukumati ta'minlagan bu sud hukmnomalari va boshqalar bizning uchun nayt kuchlik, qoyil qilish uchun nayt kuchlik dalillar hisoblandi. Rahmat. Qisqagina holda birni qo'shqim bor. Yani alimler ve faaliyetçiler bu texnikadan jiq faydalanadi ve şu datalarni sonliq uçurlardan faydalanıp nurg'un dalillar ve hujjatlarni anadan keyin guvoh shohidlarning guvohliklari hammani bir yerga kelib turib
özünün davasını yürütüdü. Mesela şahit biz degenler anandıkin Şinjan şu uçurla toplumi qatarlıq nurgun nəsiləni mən misalga keltirəleymen. Olap mı Xitay mənbələrdən anadın ki müş guvaçılar bəgən uçurlar arqılıq nurgun müş Xitay sözlüge insanlarımı paydını alaydıgan bir mənbələr şekilini vatıdı. Yani müşündaq materyallarının teximi toplanışı ve bolsa bunun tercüme kılınışı bek mühim. Yani bir misalga mesela Xitaylarning kadrlarning qo'llanmasi va kadrlar vazifani qandaq ijro qilish haqida mushuni tarjima qilmadik mesela hozirgacha mushundaq Xitaylar chiqargan kadrlarning xizmat qo'llanmasida kitoblarni inglizcha uyg'urchaga tarjima qilishimiz kerak. Mesela biz mush internetda mavjud bo'lgan qimmatlik mushundaq uchurlarning bir tizimligini chiqarib mesela şu xalqaralıq muxbirlarning birleşmesi anadan keyin Xitaylarning şu internet birleşme supsi Uyg'urlarni kontrol qildigan anadaki Avstraliya strategiyalik siyosat instituti anadan keyin mushu qatorliq muhim manbalarni amribiyaga akasak bularning Xitoycha va inglizchadan tarjima qildigan ba'zi narsalarni tarjima qilsak Xitoyning hozir elib berayotgan mushu ta'tir tashviqotiga nisbatan yaxshi javob bo'lishi mumkin. Hozir Xitoylar yangidan bir tashviqot yo'li ochdi. Buning ichida masalan kadrlarning Uyghur üyelerine evetken Timosegro tarafından bu tepsili işlengen bir nime ba Şinjan Documentation layihasi degende muşunda kıymetli materyallar anandaki Norvegiya Uyghur cemiyeti mu help yani yardım project namida bir database yani uçur amberi muşunu işlevatıdı. Degindek muşu Xitaylar yürgüzüvatkan siyasetler yani biraz təsirini məhricatin göstəvatıdı. Yani biz alimlar, tədqiqatçılar yani əxlaqi cəhətdən bazı məsələlərə doluqvatımız bularga doğru muamele tutuşumuz gerek. Məsələn bu əxlaqi cəhətdən şu xizmət qilishimizda mushu o'tirg'i chiqqan masalalar bizga qanday ta'sir qildi mushu haqida bir so'zlab bersanglar. Men mushu ko'rinishlar haqida biroz gap qilmoqchi. Bizning bir do'stimiz bir Sharqiy Turkistonni tadqiq qilish haqida shundaq bir gruppa qo'ygan anadan keyin shu ko'rinishlarni anadan keyin u yerdagi ko'rinishdagi insonlarni qandaq analiz qilamiz anadan keyin bu uchurlarni hozirgacha ishlatamdik anadan keyin agar bu uchurlarni ishlasak o rasmdagi bu insonlarga nima bo'ladi Muşu narsalarni müjik o'ylashib qavatimiz chunki bularning bexatarlik masalasi va shunlashga ehtiyot qilishimiz kerak. Anadan keyin nurg'un insonlarning tutilganligini anadan keyin hükümname kesilganligini bilamiz. Masalan necha yillar burun o'tkazgan ba'zi gunohlari uchun shundaq uzun muddatlik turma jazosiga nima qilganligini bilamiz. Shunlashqa bularning ko'rinishlarini ishlatganda diqqat qilishimiz kerak. Bazı paketlarga masalan diqqat qilishimiz kerak. Masalan qarqash tizimligida biz bularning to'liq tizimligini biz e'lon qilmadik chunki bu yerda kimlik nomerlari shaxsiy uchurlar bordi. Shunlashqa biz uni bir qancha o'chirib o'tilgan ba'zi uchurlarni o'chirib o'tib uning 3 bet sahifasini e'lon qildik. Anadan keyin bizda maxsus bir komitet qurib mishadagi kimlik uchurlari anadan keyin nurg'un shaxsiy uchurlarni oshkora e'lon qilmadik. Anadan keyin ba'zi aniq ba'zi o'rinlarga munosabatlik uchurlarni e'lon qilmadik. Biz bu jihatda biroz muvaffaqiyatli bo'layotimiz. Chunki
tapqa uçurlarının hemmini o'ttiraga etishning o'zimi bak to'g'ri bo'lmaydi deb qarayman. Çünkü bazı uçurlarni insanlar bizga ishonib bizga yetkazib beryapti. Şonlashqa ularni bexatarligini saqlashimiz kerak. Yani biz qo'l keltirgan ba'zi uçurlar anadan ki bu insanlarda şahsi uçurlar, kimlik numaraları bağımı yok mu bunun dikkat qilishimiz kerak. Eğer e'lon qilish to'g'ri qalsa, bundaq şahsi uçurlarni o'chirib etib yoki uning ma'lum bir qismini oldin ola nashr qilib turib nim qilishimiz kerak. Anadan keyin yani eğer bu uçurlarning bu shaxsiy munosabat uçurlar e'lon qilib qolsa, xusus uçurlar balkim bularni jazolanish ehtimolligi bor. Şonlashqa bu yerdagi Xitoy hukumatining jazolash ehtimolligini doim nazarda tutishimiz kerak. Agar buning qanday ta'siri bo'ladi, yani bunu yollagan insanlar nimani arzu qilgan bo'lishi mumkin. Buni oshkorlash, anadagi haqiqatni oshkorlash bek muhim. Ba'zi insonlar shu haqiqat oshkorlansin, beshimga nima kelsin deyishi mumkin, lekin biz bu tadqiqotimizda bu mas'uliyatni ustimizga olishimiz kerak. Bu nayta qiyin bir savol. Biz buna bilan to'g'ri muomala qilishimiz kerak. Doim oldimiz keldi. Men ikki nuqtadan bu masalaga qisqacha tushuntirish beray. Birinchisi bu tadqiqotni qilayotganlar shu bizga ba'zi narsalarni tadqiq qilishda ko'zdan kechirishda belgilik bir sistemimiz bor, ya'ni axloq o'lchimimiz bor. Bu sistemalar hozirgi mavjud bo'lgan sistemalarni nacharlaylangan, ammo Uyg'urlar masalasiga kelganda texmi hushyor bo'lmasak bo'lmaydi. Shu narsani aytayinki, nurg'un delolarda masalan söhbət ötküzgən insanların məsələn ismini, anadan kim bular təminləgən materiallarını təminləməslik, yani əxlaqi cəhətdən bunu nima qılmasaq, nəşr qılmasaq, əxlaqi cəhətdən to'g'ri ishmi? Çünkü bazı paketlik meselelerini e'lon qilganda uning nayt kuchlik va ta'siri ba'da qilgan taqdirdami axloqiy jihatdan buni qaraganimizda ba'zi mas'ullar yo'q emas. Chunki uzun muddatlik o'ylaganimizda bundaq sistemalik masalalarda bundaq masalalarga to'g'ri nazarda qarashimiz kerak. Ma tadqiqotchilar bo'libmi, biz aniq shuni bilamizki, bizning qilayotgan ishimiz ba'zida shu uchurlarni ta'minlab bergan odamlarni xatarga qo'yib qo'yishi mumkin. Bununla berdiğin asan bir cevap yok. Nemeni neşr qilish, nemeni neşr qilmaslik, kim bilan paranlashish, kimning ismini e'lon qilish, shunday masalalar haqiqatan qiyin masalalar. Chunki biz shu Uyg'ur rayonidagi masalalar bilan munosabatlik bir insonlar bilan paranglashganda yoki bir chet el tadqiqotchi bo'lib bu masalalarni tadqiq qilganda biz aloqaga insonlarni qiyin xatar ostida qoldiganligi aniq. Shunday bo'lganda buni uzun muddatlik o'ylaganda hozirgi vaziyat hakikaten ciddi bir vaziyat. Biz özümüzün tadqiqotini şunlaşqa tarixchilar, anadan keyin boshqalar hozir qo'limizda bo'lgan shu qo'lyozmalar, anadagi Uyg'urlarning mazar yoki muqaddas yerlarga ziyorati qatorliq mushular qo'limizda bor narsalarga nima qilyapmiz? Agar burunlarda Xitoy hukumati shunday uchurlar qiziqqan, hozir bo'lsa Xitoy hukumatining siyosatlariga ko'proq diqqatni beryapmiz. Biz Uyg'urlarning kundalik beshirni o'tganlarga to'liq diqqat e'tiborimizni berishning o'rniga Xitoy hukumatining siyosatlariga jiq berilib ketib boramiz. Masalan, chet eldagi Istanbuldagi boshqa yerdagi Uyg'urlar o'zining kimliklarini qanday insho qilyotdi, o'zlarining kimligini qanday tiklayotdi.
Mesela bütünlay Xitay hökumətiga, Xitay dövlətinin siyasətiga mərkəzləşiş bilan Uyğurlarning kundalik hayotidan biraz uzoqlashish bilan biz haqiqatan Uyğurlarga xizmat qilyapamdik. Ba'zi vaqtida buni o'ylab qolaman. Shunlashqa biz jiddiy holatdagi ba'zi arxivlar, hujjatlar ma'lani qilib qo'ygandan keyin biz Uyğurlarning kundalik hayotiga markazlashganimiz yaxshi biz tadqiqotchilarning deydi. Rahmat. Endi faoliyatchanlik nuqtasi bilan aytganda shu axloqiy masalalar bo'libmi, boshqalarning hayotini xim xatar qo'yadigan bu ahvollar hamma yerda o'xshash, lekin shunda bo'lsa-mu biz Uyg'urlarga akademik tadqiqotchilarga qaraganda biz faoliyatchilar balkim biroz nimaroq bo'lishimiz mumkin, o'lchimimiz to'van bo'lishi mumkin shu shaxsiy uchurlarni e'lon qilish masalasida. Masalan, Sharqiy Turkistonga borgan, andan keyin Sharqiy Türkistonga munosabatlik Uyg'urlar, anadagi Uyg'urlarning haqqini qo'g'daydiganlar, jazo uchraganlarning haqqini qo'g'daydiganlar, anadan keyin Xitoyga munosabatlik tadqiq qilganlar, dunyoning hamma yerida bo'layotgan har xil jazoga uchrayotganlar. Bu masalaga kelganda yolg'iz biz Xitoyga markazlashish bilan birga bu zulmlar yolg'iz Xitoydan bo'lmayotidi, chet ellardagi bo'layotidi. Anadan keyin Uyg'urlarni qutqizish, anadan keyin Uyg'urlarga munosabatlik ba'zi qutqizish ishlarida qonuniy, qonunsiz bo'lsa-mu ba'zi ahvollar bo'layotidi, ba'zi shaxsiy uchurlar shu siyosiy faoliyatchilik nuqtasida ko'p foydali, endi shu axborot vositalari orqali parlamentlar, hukumatlar, ba'zi davlatlarga bu shu uchurlarni yetkazish haqiqatan muhim, lekin Mesela şu şahsi uçurlarını ta'minlash eng yaxshi usulmi degan masalani o'ylashimiz kerak. Bizning davlatdan davlat qarab, odamdan odam qarab, garchi bu ishlar o'zgarib turgan taqdirdami, biz eng yaxshi yo'l nima? Ya'ni ba'zi shuna qiynalib qolgan insonlarning uchurlarini shu diplomatik kanallar orqali qilishmi yoki ochqashkar qilishmi, mush haqqidami bir qiyin bir tanlashga duch kelamiz. G'arb dunyosida hozirgi masala Sharqiy Turkistonga kirish masalasi, ya'ni xalqlarning tadqiqotchilarning u yerga berib kelishi, uchurga erishishi, ba'zi shaxsiy uchurlarga erishishi yana mushlar bek muhim. Eng oxirgi bir nuqta sifatida, ya'ni ishonchlik darajasi bizga uchurlarning biz har bir yani hammadan qo'ldan kelganini qilyotidi. Shu bu kishilik huquq faoliyatlarida manayta ig'ir xiyim xatar bor. Endi ba'zi paketlarning hammani jazmlashtirishimizga to'g'ri keldi. Miyada parlament a'zolari va siyosatchilar bor. Masalan, biz nurg'un ahvollarda imzolarimizni atamiz, siyosatchilarning diqqatini qo'zg'ash uchun ba'zi ishlarni qilamiz, lekin uzun muddatda yani bu jamoatchilikka qilayotganimizning foydasi olamdi, ziyni olamdi, bizning kundalik qilayotganimiz shuni o'ylashimiz kerak. Sophie? Albatta men hozir mushu boshqalar o'tirib qolgan butun mushu mushkulotlar oldimizga duch kelayotgan mushkulotlarni e'tirof qilaman. Masalan, bizniki shaxsiyatimizning shaxsiy maxfiyatligini saqlash, masalan biz uchurlarni egallab olgan manbalarni qanday qo'g'dash, materiallarimizni qanday qilib ishiltish, ham shundaqlarki kishilarning bu uchur berguvchilarniki o'zining kimligini oshkorlamamdi, mushu axlardagi mushlarni mushunda qilamdi, qilmamdiq, bularning kimligini oshkorlamamdiq degandek mushundaq butun bizni duchor bo'lgan mushkulliklarning hammasini e'tirof qilma. Bilmadim qanday qilay bir to'g'ri so'z bilan aytgan vaqtda
Meyda endi bizde biz başkalardan kütüdüğünümüz bu şu insanlar özellikindek özününki keçirmişlerini biz bilen hem bekri bulup hem behrilenip hem de muşularını bizi değiştin bizden nemini kütüdü degan muşu meselekege vaqtda bunu qandaq bir cevap beriş hem de bunu biz nemi bu sizi bir təminlik avuçuru bilen nemi gayege yeterleyimiz nemi işini amelge aşıralayımız aşıramayımız degan vaqtda muşu vaqtda cevap beriş biz için bir qiyin. Ama şundaqtımı bazı vaqtda biz özümüz sağan özümüz oturğa tikilgen nurgulgan kanunlarımızga biz özümüz xilaplık kıldığa ve yoki ularga bir yük kıldırgan aşında ahvallarımı yoluqımız. Ama meningki hazırki gruppa men bilen xizmatdaşlarım şundaq bir ahvaldekin ular muşu xalqqa muşu Uyghur cemaatege şoqundaq bir yordam qilish jürüki bar amma ba'zi bir qonuniy nimalar masalan organliq ahvollar bilan organlarninki o'zimizning tikilgan ba'zi siyosiy mundaq nimalarimiz bilan bular tarafdan bizni ruxsat qilolmasak bizni bir xil ig'ir his qildi. Lekin yana bir tarafdan bizge muşundaq kişilerninki hikayesini yizish hem ularni nashr qilish shundaqla dunyoga tonutish muşlarning hammasini bir tarafdan o'zimizni bir sharaf his qilmizda ham shundaqdaligi muşunu dunyoga tonutishning o'zi bu tarafdan haqiqatan bizning qo'limizdan kelgan bir ish ham qilaligimizdan o'zimizni xush qilamiz ya'ni ba'zi bir mavhum munozirlar yoki mulohizlar bular qarg'a vaqtida bu ba'zi bir taraflarda nima ishlarni qila oldik yoki qaysi muhim narsani tuta oldik deganda sizlarga aytishimizni to'g'ri ko'ramiz. Yani bizningki qonunimizga undaq xilof emas. Men so'allarni ko'pchilik beray, mesha turgan qatnashuvchilarga mana mayda bir savol bor aka, savol so'rang. Birinchi savol mening ismim Erkin Sidiq, Los Angelesdan keldim. Men uyqum kelib turdi, hamda shunda bo'lsa o'zimning gapimni o'zimning ko'z qarashimni so'zlay. Men sizlarning tirishchanliginglar, tirishchan qilib ishlayotgan xizmatinglar uchun bu shu Uyg'ur qirg'inchiligini dunyoga tanitayotganinglarga rahmat. Mening bir demoqchi bo'lganim Uyg'urlar qo'sh tarafdan qurbon bo'lib ketyapti. Birisi Xitoyning qirg'inchiligi. Biz uni hammamiz bilamiz, ham nurg'un so'z oldik. Ikkinchisi G'arbningki doklad qilishi, ya'ni axborotchiligi. Men nurg'un telefonlarni olaman, nurg'unlagan uchurlarni olaman. Masalan, bir o'tirliq tutgan kishilardan, noma'lum kishilardan bir kishilar so'zlashgan vaqtida men doim deyman, masalan 2008-yildan beri shunda aloqatim deyman. Siz men bilan bunda aloqasingiz nihoyat xatarlik. Bu bir sizning hayotingiz xatarlik desam, mening karim yo'q. Chunki men haqiqatni aytqim bor. Shuning uchun men bularni aytaman deydi. Masalan, birisini desam, u shu jazo lagerlarida bo'layotgan tug'mas qilib o'tish operatsiyalari shu haqida doklad qilgan. Men mana mushundaq tariqatdagi uchurlarni har qachon olaman, ham bularni Twitterga da e'lon qilaman. Ama G'arb axborotchiligininki standart talabi nihoyat yuqori. Ama o Xitoyning ahvoliga kelganda Xitoy doim bütün uchurlarni kontrol qildi, yushirdi. Hem doim bular yo'q deydi. Mana shularni bütün G'arb dunyosi biladi. Onunkin ama Xitoynikinimizda yo'q deydi ham qildi. Lekin ama Uyg'urlar masalasiga kelgan vaqtida hozirga qadar mush G'arb axborotlar texchilam 1 milliondan jiq deb doklad qildi. Albatta Adrian Zan nurg'un ahvollarni doklad qildi. Ya'ni Xitoylar doim o'zgartib turdi o'zininki dokladlarini. Mening ayolim Xitoy Xinjiang universitetining Xinjiang universitetida ishlagan, mana Xitoyning statistikalik ishlariga aralashgan. U
Xitoy keyingi vaqtda mush butun osonliq millatlarni shu statistikalik uchurlarda ishlashdan chiqarib atgan, chunki u Xitoy o'zining statistikalik nomerlarini hech kim ko'rsatishni xohlamaydi. Shuning uchun bu Xitoy har vaqt o'zgarib turdi ular statistikani. 2018-yili 8-oyda Victor Gao, Xitoyning bir analiz guruhining adami Uyg'urlarning butun Uyg'urning soni nima 6 million Uyg'ur bor deb deb deklaratsiya qildi. Hozir amaliyotda butun islom mana shu tariqada shundoq o'zgaryapti. Ama yerlik odamlar deydiki, ama Uyg'urlar yo'qolib ketyapti deb. Uyg'urlar yo'qolib ketdi, masalan, Xotan, Qashqalarda 70% erkishin yo'qolib ketdi deydi. Butun yerlar qupquruq qoldi deydi. Deb doklad qilyapti. Ama biz mana mushularni davomli hech qanday hisobga olmayapmiz. Uning qarmayapmiz va davomli 1 milliondan jiq 1 million deb doklad qilyapmiz. Shuning uchun men deymanki, xalqaro mushtaq tekshiruvchi guruhlarning Sharq Turkistonga berib, shularni tekshirishni, mushularni o'zlari ko'rishini umid qilaman. CIA'ning bir generali 2018-yilning deyishicha, u kishi u yerda Sharq Turkistonda 20 milliondek Uyg'ur bor degan. Endi mening ansiraydiganim Xitoy hukumatining necha qitim shundaq necha qitim xilma-xil dokladlarning qisqiga uningga ishinsizlar, nimishki Uyg'urlarning qilgan dokladlariga ishonmaysizlar. Biz yerlik o'rin bilan, ya'ni vatan ichi bilan aloqamiz bor. Aloqamiz ularning shu degan bo'lsa-mu, yanilam sizlar 1 milliondan oshiq deb shunda doklad qildi. Nima uchun shunda qildi? Shu tarafdan Uyg'urlar qo'sh tarafdan ziyon uchirlig'achiladi. Rahmat. Ko'p rahmat. Men qisqacha bir javob beray. Bu nihoyatda muhim. Bizda nihoyatda cheklik uchurlar bor. Albatta u yerda haqiqiy nima so'zi bo'lyapti, u haqda nihoyatda biz ansiraymiz hamda u yerda nima bo'layotganini bilmaymiz. Masala yana shu yaqinqi zamondagi nashr qilish yoki e'lon qilgan nimalardagi report doklad qilishlardagi nimalarda endi mening ishlayotganimda shu Amerikadagi shu aholining statistika bilan Xitoy hukumatining statistika uchurlari shularning hammasini shularninki hammasini yaqin qarayma, kuzatma ham nima qilma. Bultoq mening dokladimdagi Xitoy hukumati o'ziniki Uyg'urlarning aholini 12 milliondan jiq deb e'lon qildi. Hozir 12 da 7 million Uyg'ur deganni hozir tuyuqsizdan to'xtab, hozir Xitoy hukumati hozir amaliyotda aytgan vaqtda 2018-yildagidan 200 ming Uyg'ur kamlab ketgan. Ondan keyin ular bunun 200 ming kamyib ketibdi degandan keyin bu yo'q, bu 2018-yildagi statistika deb shunday e'lon qildi. Endi bu yerdagi Xitoy hukumati, Xitoy davlati bo'lsa, o butun yerning hammasi bir nihoyat yuqori texnikalik turma davlat tekshirish, butun Uyg'urlarning Uyg'ur aholilarining oilasida, uyida, hammasida hammasida kuzatish asboblari bor. Masalan, Xitoy hukumatining 12 million degani har qachon u degan 12 million yoki degan milliondan 1 million ortiq degan gap. Ama u yerda ular davatgan 12 million va yoki uningdan ortiq degani, masalan, qisqacha desak, ularning davatgani faqat Uyg'urlar emas, uning ichida Xitoylarmi bor. Demak, qanday bo'lmasin, shu tadqiqotning har qanday bir doirasida bu bir oson masala emas. Bu da savol. Bu fursat uchun rahmat. Sizlarning hormas xizmatlaringiz uchun har kuni ko'p rahmat. Mening savolim men bir ilhomga erishgan bir tadqiqot qilmoqchi, tadqiqot ilib bormoqchi, ya'ni magistrlikni qilayotgan bir kishi sifatim bilan
Sizlar taalluq bo'lgan institutlarning bir kishiga bir qismi sifatida ko'proq bilimni, ya'ni texmi cho'nqur ashtaq bilimlarni nadan elishim mushu haqida tirishmoqchi. Qandaq qilib shu tadqiqotlarimizni Uyg'urlarningki, ya'ni Uyg'urlar tadqiqotini qilayotgandiki, Uyg'urlarni markaz qilgan, Uyg'urlardan chiqqan shunda tadqiqot materiallarini ko'ramiz. Masalan, Uyg'ur yezig'ida yozilgan Uyg'ur masalasini tadqiq qilgan shundaq materiallar. Sizlarning qarashinglarcha qayalar, qaysi institutlar shunda tariqadagi materiallarni tutgan yoki shundaq manbani topqani bo'ldi? Bu baklam bir muhim savol. Albatta bu yerda nurg'un Uyg'ur akademiklar bor, bu Turkiyada. Lekin ko'pincha Uyg'ur ziyolilar yo'qolib ketdi. Uyg'urlarning mushu G'arb dunyosida mushu Uyg'ur masalasi haqida elib berayotgan Uyg'urlarningki akademiklar, ya'ni Uyg'ur ziyolilarida haddidan ziyoda kam, nayt kamchilikni his qilamiz. Uyg'ur ziyolilar kam, yo'q. Shuning uchun agar mushu tarafdan bu yoki mushu akademik sohasida agar sizlarning qiziqishinglar bo'lsa, shuni qilib qilsanglar, mening bilan aloqalashinglar, mening bilan so'zlashinglar, men baxo'shal bo'lardim. Masalan, Sharq Turkistonda sizlarning ikkinchi tilinglar, ya'ni o'rganadigan bir akademik bo'lish uchun sizlar inglizchani, xitoychani o'qiysizlar masalan vatanda. Agar siz bir bo'lsangiz, ammo Amerika yoki bo'lmasa boshqa yerda bo'lsanglar, sizlar inglizcha bilishinglar kerak. Men albatta Uyg'ur o'quvchilarning doktorlik qilishini yoki bo'lmasa mushu doirada o'sha Uyg'urlarning qilishini bak umid qilamiz, lekin yomon shunda ingliz tili va shundaq bir doktor bo'lmoqchi yoki Uyg'ur akademiyasi kirmoqchi bo'lganlarni topmoq bak tez. Albatta bu masalada albatta bu haqda pul elish, masalan iqtisod elish, mushtaq PhD doktorlik qildiganlarga yoki magisterlik qildiganlarga iqtisod hal qilish mushu Uyg'urlarga mushundaq ahvollar bu masala mayli qanday bo'lmasin mushu Uyg'ur masalasi mushu tadqiq qildigan Uyg'ur akademiklar doirasidan nayti kam, ham buningda bir cho'ng bir ishik, bir yuchuq mavjud. Chunki mushu Uyg'ur masalasi ham shundaqla mushu materiallashtirishni davomlashtirish, buni elib berish uchun bu nayti muhim. Hem albatta bu yerda ba'zi bir mushu ahvollarda diqqat qilganlar bor, lekin oz. Men qisqa bir qo'shim chiqmoqchi. Biz sebepler bilen hem de bir nurg'un akademik institutlar bilen birleşip mushu bulup mushu Uyg'ur ahali, Uyg'ur xalqi, Uyg'ur jamoatchiligini mushu tarafdan mushuni bilmoqchi. Chunki yana bir tarafdagi sebep mushu Uyg'urlarning mushu akademik mushu bilim sohasidagi insonlarni yo'qotish mushu taraflardan ba'zi bir institutlarningki bu tarafda yetarlik bo'lmagan manda ahvollar bor, ammo nurg'ulg'an akademik institutlar mushu Uyg'urlarning mushu kechirmishlarini, bu mushu Uyg'ur akademiklarning mushu taraflarini nim qiladigan shularni qarash, mushularningki Uyg'ur akademiklarni yetishtirish mushu tarafga ularningki majburiyatlari bor ba'zi bir institutlarning. Menimcha mushu majburiyatlar shu institutlarning masalan Cambridge universitetiga o'xshash. Biz yana davomli mushu institutlarni davomli besim qilib, mushundaq bir sharoitni yaratib, mushtaq akademiklarni yetishtirish, Uyg'ur akademiklarni yetishtirishni shuning uchun xizmat qilyapmiz.
biz hükümetlerning münasebetdeki hükümetlerning Uyghur ve başka Uyghur akademiklerini yetiştiriş için iqtisat ajırtışını muşunun targ'ibat elip barmiz. Yana bir sual. Rahmet, siz aytib bir muhim meseleni o'tirib qo'ydingiz. Mening savolim albatta bu kishilik huquq organ yoki bo'lmasa Xitoydagi kishilik huquq masalasi haqida buni so'zlash endi nihoyatda muhim. Xitoyning qonuni bo'yicha Uyg'urlarning mustaq Xitoyning o'zining konstitutsiyasida Xitoylarning qonunida deydi namoyish qilish erkinligi, fikr erkinligi degan shundaq narsalar bor. Biz bu yerda Uyg'urlarning emas, masalan Xitoy garajdonlarini, Xitoylarni desak şu Xitoylar orqali Sharq Turkistonda nemish yuzat bo'layotganligi haqidagi ahvollarni egalligini bo'lamdi. Chunki Xitoy o'zining qonunlari bo'yicha Xitoylarga erkinlik bor degan shu qonunda yozilganligi uchun. Men Xitoy manbalari haqida javob beray. Balkim siz bilasiz, bir italiyalik kishilik huquq organi Bitterwinter Zimiston qish degan bir media guruhi bor. Şu uçur yığış üçün ben bir yerde Laura'nın bunu davamlaştırışını nem kılma. Şularning şu axborot gruplarının ki bazı bir uçurlarını təminlik üçünün hamısı Şinjan'dan bo'lgan. Yani Şinjan'dakiler nem kılgan. Mesela aşılarının bir videoları var. Şu Zimiston qish degan media grupi. Mesela onun da Katoliklar, Xitoy dinchilari degandek shularningki videolarini ta'minlaganligi, hatto Şinjan'dan ta'minlagan shu uchur berguvchilarning hammasi Şinjan'da bo'lgan, ammo keyingi vaqtda hammasi qo'lga ilingan. Albatta Xitoylarmi ba'zilari o'zining hayotini taqdim qilgan bilan hayotini xatarga kelib turib, shtaq uchur taqatquchilar, uchur ta'minlaguvchilar bo'lgan. Laura, savolga rahmat. Adrian deganiga faqatla qo'shimcha qilay, buni kuchlantirmoqchiman. Sharq Turkistonda yuz berayotgan ahvol haqiqatan haddidan ziyoda, ammo Xitoy hukumatining hamma yerda, Xitoyning hamma yerda eng majburiy yo'qotib etish, g'oyib bo'lib ketish ahvoli nihoyat og'ir. Bizning da'vat qilimiz har yilda o'nlagan, minglagan insonlar yo'qolib ketadi. Buning ichida Xitoylarmi bor. Masalan, bir odam so'zlasa yoki birisi qarshi chiqsa, yana birisi yo'qolib ketayotgan degandek işte ahvollar ko'p. Masalan, Xitoy o'ziniki shu bir sizig'i bor. Shu sizaqdan kim o'tib kelsa va yoki kim shuning yo'q bo'lsa, mayli u Xitoy partiyasining Xitoyning ichida bo'lsin, teshida bo'lsin, yo'qolib ketish ahvoli nihoyat og'ir. Masalan, Hong Kong buningki eng aniq bir nemisi misoli. Masalan, mayli ichida bo'lsin, Hong Kongning teshida bo'lsin, ular Hong Kongliklarni qanday qilib jimiqtirish, ularning ovozini ujuqtirish yoki yo'qotib etish. Biz PRC degan vaqtimizda albatta ularni uyatkilarni deyishimiz mumkin, ammo eng muhimi bilishimiz kerakki, besim ham jazolash Xitoyning hamma yerda og'ir ham mavjud. Hozir men Laura deganni qo'llayman. Men 2018-yili Şinjan'a borgan, mening esimda bor, Qashqardagi bir restoranda birisi bilan so'zlashgan. Aşını isim qalay, mening esimda qilsa shu restoranning hamma yerda Xitoyning kameralari bor, video kameraları bor. Shuning uchun shunda bo'lganligi uchun, kamera bo'lganligi uchun insonlar u yerdagi voqealarni so'zlashdan baq qo'rqidi. Undan keyin men tualet qilib olgandan keyin basrumga kirgan vaqt, tualet kirgan vaqtda u yerda bir garchi kamera bo'lsa-mu bir Xitoyni ko'rdim. Shu Xitoy bilan so'zlashdim shu o'birnida. Ondan keyin u dediki, o Xitoy bu bichora Uyg'urlar shu ular hech nima emas, faqat ular nihoyat odatdagi ishni qilgani uchun qo'lga ilinib ketyapti. Bularga yuz berayotgan ishlar qo'rqinchli. Shunda qo'rqinchli bo'lsa-mu, ular o'zining ahvolini deyishdan baq qo'rqadi. Chunki mana ko'rgandek shu restorandami, hatto hamma yerda kamera. Albatta balkim bunda ahvollardan ko'p bo'lishi mumkin. Men faqat shu bir misolni sizlarga aytib qo'yay dedim. Envercan, yana bir sizlar kechiring, faqat bir savol uchun vaqt qoldi.
Men tadqiqat yapılan vaqtida ba'zi vaqtda inglizce, ba'zi vaqt başqa tillarni işletaman. Mening savolim nurg'un shaxslar, nurg'un organlar biz Uyg'ur xalqini Xitoy hukumatiningki mushu qattiq besibidan qo'g'dab qilishni, saqlab qilishni xohlaymiz. Nurg'un shaxslarmi mushu Uyg'ur oilalarini saqlab qilish uchun tirishyapti. Masalan, Javlon Shirmamat butun Turkiyada o'zining oilasi uchun kurash qilyapti, ammo lekin baxtga qarshi bir amaliy bir ishning bo'g'ini yo'q. Shuning pek ümidsizlanib, hatto ba'zida umidimizni yo'qotib qo'yamiz. Meningki savolim, siz qanday bir shaxsiy yoki bir organ sifatingiz bilan qanday bir maslahat berasiz? Endi qanday qilishimiz kerak? Biz o'zimizning qarashcha biz qo'limizdan kelgan hamma ishni sinab baqdik. Xitoy konsulining oldida namoyish qildik, hatto 1 yildan ortiq. Uningdan sirt Uyg'ur krizis ham Uyg'urning qirg'inchiligi haqida butun Turkiya, hatto xalqaro sahnasida shu haqida targ'ibotchilik qildik, lekin xalqarodan bir hech qanday ovoz yo'q. Endi mundaqcha aytgan vaqtda rasmiqanda g'arb dunyosida bir kuchlik bir ovoz va yoki musulmon dunyosida hech qanday bir ovoz yo'q. Hatto turk dunyosidami bizga nisbatan hech qanday bir kuchlik bir amaliy ish yoki ovoz yo'q. Endi shunday ahvol ostida biz umidimizni yo'qotib ketyapmiz. Siz qanday bir maslahat bersiz bunda shu vaqtda? Ko'p rahmat bu savol uchun. Mencha shu birinchi ish mening kallam keldigini, men sizningki jiddiyatingizni tushunaman. Munda aytgan vaqtda sizningki qanchalik taqozo bo'layotganingizni tushunaman. Albatta buni his qila olamiz. Bu burun bir narsaga nima qildi? Masalan, biz tadqiqot masalasiga kelgan vaqtda, masalan, Uyg'ur jamoatchiligi qanchalik ishlarni qila oladi, nimalarni qila oladi, masalan, qanday ovozni texnik kuchli chiqara oladi degan shu masala haqiga yana qaytib ketsak bo'ladi. Masalan, albatta buning nisbatan aytgan vaqtda qanchalik bu ahvollar qanchalik bo'lyapti, buning unumi qanchalik deganda biz hammasini egallab, hammasini bir ish qilib bu haqda bir tadbir qo'llanish nimasiga haqiqatan biz yetishib bo'lamidik. Chunki haqiqatan bak ko'p bu masalada. Bu xildagi ahvollar oldi bilan tadqiqot guruhlariga bordi. Onundakin bu targ'ibot qilish darajasiga yo'tkiladi. Mana shundaq biz o'zimizning ahvolini, xizmatimizni texnik ilgari surish uchun ham shundaqla buningdan bir ta'sir yaratish uchun texnik jiqaroq ilgirlashimiz kerak, davomli qilishimiz kerak. Masalan, shularni Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki shular yo'llashimiz kerak. Ammo shularning hammasiga vaqt albatta nima ketadi. Albatta bu tarafdan yana sizlarning yordaminglar kerak. Endi shuni sistemli holda ilgari surish uchun bu yana davomliq menish kerak. Albatta bu nayti bir taqozo ahvol, nayti jid, ham qo'rqinish, ham tas, chunki unumli ko'rilmagan ahvolda bo'lgancha shundaq bo'lib musulmon dunyosi texmi bak odamni umidsiz qiladi. Uningdan sirt masalan kishilik huquq masalasini havo o'zgarishi bilan, havo rayi o'zgarishi degan masalalar bilan bundaqlarning o'tirning oqsi qo'yish, hatto Yevropa birligidagi osti mengish, Germaniya hukumatining tadbirlarning qo'llashining yetarli bo'lmasligi. Mana shu ahvollarning hammasi qiyin, lekin hammasining eng oxirgi nimasi uchun vaqt kerak. Shu vaqt menda aytgan vaqtda uningdan sirt ba'zi birlarining qilayotgan ishlari, masalan, xilma-xil tarafdan Xitoyga besim ko'tarish ahvollar bor. Ya'ni majburiy emgak masalasini ko'tarib chiqish. Undan keyin mana shularning hammasida albatta tadqiqot sohasiga nurg'un emgak bor, ham besim bor. Undan keyin bu yerdan bu qonun, siyosiy doiralarga kirish kerak tadqiqotdan. Ammo sizningki hozirgi mezgilda shu taptining o'zida albatta bak kechiringlar, sizlarni umidsizlantiramiz. Biz buningdan jiq ish qilamidik. Ammo ba'zi vaqtda bizmi hatto sizga o'xshash ish qilamiz. Bizning shu qadar jiq tadqiqot ishlarimizmi xuddi siz o'ylaganda xuddi qilayotgan targ'ibotingiz unumsiz bo'layotgandek, bizmi unumsiz bo'layotgandek his qilamiz.
tezden. Ben muşu sizlerniki hazır özаңларның içine degenаңlar muşu tuyg'uringlar ifadalaringlarni to'g'ri tushunma hamda bo'pmi mush xalqaro jamoatchiligininki bu ahvollar bo'layotgan muomalasi yoki ularninki ahvoli masalan tekshirib elish berish ham shundaqli jazolash mushu ahvollari albatta mushu dunyodagi hamma kishilarninki hamda qila oladigan ishi albatta mushu yerlik Xitoyniki asosli Xitoydagi yerlik Xitoylar bilan birlashib ular bilan mushu hozir mushu davlatda haqiqiy bir mushu Xitoy hukumatini tekshirish elib berishni vujudga chiqarish uchun hatta Xitoy hukumati hech qachon vaqtda qonunning tepasida tura olmaydi deganni qilish uchun yana nurg'un fursatlar bor, imkonlar bor, yana ko'proq xizmat qilish. Ya'ni mushu Xitoy hukumatida mushu jinoyatlarni o'tkazayotgan Xitoy hukumat amaldorlarini sudga akilish bilan javobgarlik tortish shundaq masalalarda yanalam fursat bor, ishlar mumkinchiliklar bor. Shuningda bu Xitoylarninki mushu dunyoning boshqa o'rinlari bilan davomli aloqasini saqlab turib, ya'ni mushu ham shunda bir vaqtda mush Xitoy hukumati mushta javobgarlik tortish mushu nimalarda hammamizning birlikda, ya'ni keng doiralik ish olib boradigan yo'chuq va birlik oshda o'rinlarimiz bor. Ishki bir ijobiy narsa bilan so'z bilan tugatay. Angliyada ishki oliy maktabninki bir ashtaq her yılda 3 doktorluk Maşındaq 3 doktorluk unvanını o'qitishga yordam puli beradigan shunda programmasi bor. Bo'libmi maşındaqlığı Uyg'urlarning kundak ashundaq echinishlik shunda yerlar kelganlarga yordam qiladigan ashta ahvol bor. Shaxsan men 3 Uyg'ur o'quvchining mushuningga qilishini o'ylashdim. Yana birsi oldin qaptida Parisda yuz bergan shu bir faoliyat uchun nayti rahmat aytaman. Uni doktor Dilnur Rayhan bilan mening bir xizmatdashim o'rinlashtirgan. Xuddi Mal Ryan deganga o'xshash. Mushu tadqiqot berish, ham shu tadqiqot uchun iqtisod qilish, ham shu Uyg'urlarninki jamoatchiligini qaytadan tiklash, qaytadan ilgirlatish uchun mushu Uyg'ur madaniyatini saqlash, mana mushularning o'zi nihoyatda muhim. Shuning uchun Parisdagi bu faoliyatmi mushundaqlarni ifodalaydigan muhimligini bu yerda qo'ymoqchi. Qatnashuvchilarga hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Nihoyatda muhim savollarni o'tirg'a qo'ydinglar. Ham shundaqlar bu muloyizaga qatnashgan har bir analizchiga Sofi hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Ya'ni hammanglarningki kelgusi vaqtlarning unumli bo'lishini tilayman. Ko'p rahmat. Manın aqıstılam yana bir başlandı, yani bir muloyiza başlandı. Şunun için chiqib ketmanglar, joyinglarda o'tiringlar. Mushuningdan keyin uningdan coffee time bor. Hozir emas, hozir hammanglar joyinglarda o'tiringlar, hech narsa chiqib ketmanglar. Men kirdim.
sorry. So I'm sorry we couldn't find the time for the call. I was getting all these different times from everybody. I couldn't keep up. Well, that's okay. I mean, it worked out all right in the end anyway. So how do I do this one? How was your flight? How long? Yeah, I came from Winnipeg, so I changed planes in Toronto and Frankfurt. And, Very long. yeah, and there's 7 hours difference. Where I live. I had a call this morning to the British Medical Association about, I guess I can take this off. Yeah, I just took mine off. I took mine off for this. I've been wearing it the whole time. With the British Medical Association about what they could do about organ transplant abuse in China. So it's sort of a cognate issue, and in fact, we were talking there a bit about what Zen's, the research of Adrian Zen's. And you're talking about the International Criminal Court, I guess, and deportation. Me, no. When I ask questions, I'm the moderator. So I see. Okay. Yeah. Okay. So. I thought I would ask. Ralph Bunch. I'm Ralph Bunch. Oh yeah. So I said. I thought Ralph Bunch had been assassinated, but it was his predecessor. Fokker Bernadotte. Yeah, who was assassinated. So I managed to clear that up. No, he was not assassinated. Thank you. Yeah. Otherwise, I wouldn't be here. Yeah, so I just thought, because you were talking about that, and you brought to mind, I was in Kosovo for a good while, and you brought to mind the things that have been coming out recently about the organ trafficking that was happening in the Kosovo Liberation Army, actually, in Albania. So you kind of brought that to mind, and I thought, because I think this would be good for you to kick off, to think about how the crimes that are being alleged here relate to other cases where there have been findings of violations of finding of. Yeah, I mean there were of course allegations about Kosovo, but it didn't. It wasn't as systematic. Yeah, no, I wasn't specifically thinking about Kosovo. I thought because of the organ transplant thing. But I'm happy to talk about it. But my answer, I think, mostly is going to be in terms of the techniques used. They're in China relatively innovative. I mean, obviously, mass killing has existed since time immemorial. But and this is, I mean, there is this constancy that I would say mass killings. You're dealing with basic human nature, but changing technology, so that the instruments of mass killing shift over time. So, I mean, with the Nazis, it was trains and gas and radios and machine guns and tanks. And, I mean, it was technology that hadn't been developed before, which became very deadly. But in China, I mean, we don't see that. We don't see Cyclone B. We see something completely different. Well, I think that's really useful to establish up front when we talk about accountability. How do you do? I'm Michael. Hi, Michael. Lovely to meet you. Lovely to meet you. Okay. Does this work? How does this go? I don't even know how to make this work. I've been told to start, but I don't hear any. For the internet, for commerce, I found it. Oh, you found it? Okay. Yeah. So were you satisfied? I need some technical assistance. I don't know. How does it work? Well, can you hear me? Yeah. You can hear speakers? Yes. Oh, okay. Oh, all right. And do we have? Sorry. And then the question is, do we have the other two panelists on? We have two more panelists joining remotely. So just check if they're here. So they are Two more joining, Aldo and Rodney. Virtually. And are they? 1 second. Rodney Dixon and Aldo
them is Vorda. They're joining virtually, so Speaking. don't forget to introduce Yeah, exactly. And they're here. Okay, they're here. Okay, good. I didn't know if they were here. We're here. Okay, I think we're going to start. Bu bo'layotgani qonun guruhining nimasi muzokarasi. Bu qonun mutaxassislarining muzokarasi. Kuchlik advokat qonunchilar bor. Biz bu yerdagi temamiz Xitoylarni javobgarlikka tortishda, ya'ni irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi ishlangan jinoyatida Xitoyni qanday javobgarlik tortamiz deganda, bu yerda advokatlar bilan paranglashamiz. Bu advokatlarning hammasi mushaqqida, mushsada ishlagan advokatlar. Men Dolqin bilan bir demilishda biroz paranglashib edim. Men shu vakolatsiz millatlar tashkilotiga qatnashganimda Uyg'ur munbiri degan bir nimaga qatnashgan 2018-yil 11-oyda shu mezgildan bir qancha advokatlarni chaqirgan to'q nima qila olamiz deb shu yerda nurg'un muzokaralar bo'lgan. Demakki, u yerda bo'lingan muzokaradami shu Xitoylarning jinoyatiga inkos qaytarish uchun qilgan nurg'un ishlar bor ekan, vaqtida nazariya jihatdan paranglashgan hozir bo'lsa mush nima ish qila oladiganligini, burun nima ishlar bo'lganligini bildigan konkretni nimasi bor insonlar mutaxassislar tomonidan qilyapmiz. Yani Dünya Uyg'ur Qurultayi shundoq dongliq mutaxassislarni bir yoqqa akilib, shu qonuniy jihatdan nima ish qila olamiz deganga ishlaydigan shu advokatlar birlashmasini shakllantirishda shundoq yaxshi bir sahna hozirladi. Hozir bir qancha savol bilan boshlaymiz shu yerdagi nimalarga. Bu yerdagi bir masala qiyinchilikdan birisi Xitoyni javobgarlik tortishda, yana ishlagan jinoyatlar uchun. Men savol so'rg'ach bu qatnashuvchilarni tanishtirib o'taman. Ularning mutaxassislik sohasi bo'yicha savol javob shaklida yana paranglar bo'ladi, muzokaralar bo'ladi. Hamda shuni deb o'tamanki, hozirgacha nurg'un ishlar qilindi qonuniy jihatdan. Agarchi nurg'un qiyinchiliklar bo'lsa-mu, bundan keyin nima ish qila olamiz? Bu yerda o'ltag'anlarga David Matasdan boshlay, Kanadalik xalqaro advokat. Shu Kanada hukumatida nurg'un vazifalarda bo'lgan. Shu Kanadaning o'sha xalqaro jinoyatchilar sudida Kanada davlatiga vakillik qilgan. Anadan keyin shu Yahudi qirg'inchiligi, anadan keyin shu masalalarda mo'jiq xalqaro organlar qatnashgan. Anadan keyin shu Kanadadagi Yahudi qirg'inchiligini eslash va uni tadqiq qilish sohasida mo'jiq ishlagan. Men sana mikrofonni beray. Şunu bilan başlay deydi. Bugün anlagan bütün şu paketlar, anadan keyin guvohliklar Xitoylarning Uyg'urlarga ishlagan şu insoniyat qarshi ishlangan jinoyat va Uyg'ur milliy qirg'inchiligi shuni hammani bir yoqqa kelganda şu dünyada başka milletlerine bir şey gelmiş irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi ishlangan jinoyatlar o'ttirida uning darajatdan qanday farqlar bor, bularni qanday xulosalayamiz. Bo'libmi jinoyat masalasi kelganda biz paketga qaraymiz, qonunga qaraymiz.
Qonunga qarasak, masalan, insoniyat qarshilangan insoniyat qarshi ishlangan jinoyatda xalqaro jinoiy ishlar qonunida 1dan 10gacha nurg'un moddalar va bu moddalarga birdan bir qarab qalsak, bu jinoyatlar Uyg'urlarga sodir qilinmasak, har birisi Uyg'urlarga qarata sodir qilinyotdi bu tizilgan. Masalan, ayrimchilik Janubiy Afrikada bo'lgan apartheid degan jinoyat bo'ldi, bo'lmadi Uyg'urlar uni bilmayman, lekin milliy qirg'inchilik masalasiga qarasakmi, yerda 5 tak tizimlik va bu Roma qonundimi bu genocide ahdinomi, milliy qirg'inchilik ahdnomasi bilan birga mushu milliy qirg'inchilik ahdnomisidagi aniqlamaga qarasak, bu masalan Uyg'urlarning nüfusini cheklash va Uyg'urlarning nüfusini azaytish haqidagi mushu milliy qirg'inchilik ahdnomisiga mushu modda bu yerda nurg'un uchurlar va qo'limizda hozir. Bu insoniyat qarshi ishlangan jinoyatdimi? Bu jinoyat nima qilgan, tilga ilingan. Ya'ni bu yerda shundaq nurg'un paketlar borki qo'limizda. Juanzen bu haqida yaxshi tadqiqotlar qildi va nurg'un dalillarni to'pladi. Mushuning qurboni bo'lgan insonlarga ko'rashsakmi buni o'rganaymiz. Eng cho'ng jinoyatlarning hozir sodir bo'layotgan jinoyatning eng cho'ngi bo'lsa, masalan şu insanlarni organlarini setish uchun insonlarni o'ldirish masalasi. Muaqqadama nurg'un xizmatlarni qilgan manba xalqaro saviyada burun shu Falun Gonglarga munosabatlik. Men Falun Gongni bu yerda tilga ilishimning masalasi, bularning qo'lida nurg'un paketlar bor, shu Falun Gonglarning organlarini yetkazganligi haqida. Bu yerda tilga ilingan son shunda jiq son. Çünkü Falun Gonglarning muridlari 100 milliondan oshadi. Uyg'urlarning nüfusi qarg'ana qalajbak jiq. Ularning tutilgan nüfusi 2 milliondan oshadi. Şunlaşka bu Falun Gonglarning tutilgan Falun Gonglarni o'ldirilish bularning David Kilgore bilan birga 2006-yili mushaqqada bir doklad tayyorlagan, anadaki ayrim tadqiqot ilib borgan, undan keyin Xitoy sudi bo'ldi. Mushulardan keyin bizning chiqargan xulosamiz shuki, Falun Gonglarni hech qanday shaksiz, shubhasiz holda, gumon ko'tarmagan holda bu Falun Gonglarning organlarini setish uchun Falun Gonglarni o'ldirgan, mushumi bir millatni butunlay va qisman holda o'ldirishga qaratilgan shu milliy qirg'inchilik ahdnomisining aniqlamasiga tushdi. Holocaust Yahudiy qirg'inchiligida bo'lsa, nimaga ishonsan Yahudilardan bo'lsa, ya irqiy jihatdan Yahudilar bo'lsa seni o'ldirgan. Falun Gonglar va Uyg'urlar masalasiga qarasak, sen kommunist partiyaga qattiq sadoqat bildirgan bo'lsang, sadoqatini ifodalagan bo'lsang, balkim sen tutilmagan bo'lishing mumkin yoki hayotingni qutqizib qoladigan bo'lishing mumkin. Balkim turmalarga, jazolarga tushmagan bo'lishing mumkin, lekin nimada bo'lsa, amaliyotda tug'ut cheklash bo'lsa, shu kommunist partiyaga sadoqat bo'lgan Uyg'urlarda bo'layotdi. Shunlashqa butun shu o'rtaq omillarni o'ylaganimizda bu yerda Falun Gonglarga qaraganda yana Uyg'urlarning ahvoli biroz farqli. Yani Uyg'urlarning masalasida Sharqiy Turkistonda masalan Sharqiy Turkistonda emas, masalan Xitoyning boshqa yerlarida yashagan Uyg'urlar bo'lsa-mu, Xitoyning boshqa yerlaridami qurbonlikka aylangan. Yani bir jinoyatlarning birisi masalan majburiy g'oyib qilinish masalasi. Yani bazı Uyg'urlar Qozog'istonga, bazı tadqiqotchilar Qozog'istonga borgan, Qozog'istondagi yerdagilarni suhbat ilib borgan, lekin Xitoy vatandoshi bo'lmagan qozoq Uyg'urlarmi Qozog'istonda shundaq tutilgan, nurg'un shunda fojialar yuz bergan.
Yani bu yerda yalğız jaza lagerlarim emas, bu mecburi gayib qilinish vatisi. Sharqiy Turkiston jaza lagerining sirtida Sharqiy Turkistonning boshqa yerlaridan bo'layotidir. Yani bo'libmi yoshlar orasida yomon jiq uchraydi bu g'oyib qilinganlar. Men bular qarab buning bu Uyg'urlarning ko'proq shu organlarini setayotgan bo'lishi, uning uchun o'ltirilgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Bizning hozir mushuningdan biz mushular nimani aksat turdi deganda Uyg'urlarga qilingan berilgan jazolash yani Falun Gonglarga qilingan narsadan jiq farq qildi. Falun Gonglar bilan o'xshashli yerga masalan ularning organlarini setish bo'lgan bilan, lekin Falun Gonglarning nopusini cheklaydigan undaq ishlar bo'lmagan. Bu siyosat majbur Uyg'urlarga majburlanyotdi. Shunlashqa umumiy jihatdan shu milliy qirg'inchilik ahdnomasiga qarasak, topdan o'ltirish mundaq bir meselesi şu dünyadaki nurgun şu milliy qirg'inchilik oyat qonunchilar tarafidan muzokara qilingan va şu milliy qirg'inchilik yuz berishining 10 bosqichi aniqlanib chiqqan. Xitoydagi milliy qirg'inchilik bo'lsa, ya'ni yuqori texnika ishlatilgan shu klassik shakldagi zo'ravonlikdan boshqa, garchi Xitoylarda qandaq to'plab o'ltirib qo'ral bilan o'ltagan ishlar haqida bizning qo'limizda pakit bo'lmagan bilan, nimalardek masalan yahudiylarga o'xshash zaharli gazlar, tanklar, avtomatik qurollar bilan bunda tizib qo'yib, bunda o'ltirib, bunda ishlar bo'lmagan bilan, lekin Xitoylar hozir mush yangi zamon texnikasini qo'llanib, ast xarakterlik yoki ast sirtda shundaq qilyotdi. Masalan, Xitoylarning shu orga yetkash texnikasi yangi texnikalar burun 40-yillarda yo'qdi. Hozir Xitoylarning shu orga yetkash masalasi, anadagi majburiy tug'mas qilish texnikalari, anadagi shu ayollarning shu matkasiga nima silish masalasi, tug'ichaklash, nima o'rnatish masalasi qatorliq mushular hammasi yangi zamon texnikalarga munosabatlik. Shu milliy qirg'inchilik tarixiga qarasak, texnika jihatdan shundaq yengilanish bo'lganligini ko'ramiz. Shunlashqa bu ahvollarni nurg'un davlatlar bu ahvollarga inkas qaytarishda biroz asta harakat qilib o'tishning sababimi bu xil texnika orqali bo'layotgan narsalar an'anaviy xarakterlik burun o'tmishda bo'lgandan biroz farq qilgan uchun acaba bu milliy qirg'inchilikmidi emasmidi deb ba'zi davlatlardagi gumonning sababining birisimi shu. Shunlashqa mayli texnika nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu milliy qirg'inchilikdan iborat bu oqibat o'xshash, natija o'zgarmaydi. Mayli tankida o'ltasin yoki texnika bilan o'ltasin. Siz degandek balkim shakli har xil bo'lgan taqdir bilan niyat o'xshash, bu yerdagi oqibat o'xshash. Biz bu yerda nurg'un insonlarning yurak pari qiladigan ahvollarini anglab o'tdik. Andan keyin bu yerda milliy qirg'inchilikning bo'lganligida hech qanday shubha yo'q. Insoniyat qarshi ishlangan jinoyatning bo'lganligi aniq, lekin xalqaro jamoatning bunga inkas qaytarishi biroz ostolayotdi. Rodi Dixondan so'rab baqsam men Rodi Dixon hozir ekran orqali qatnashyapti. Bu angliyalik o'zi. Yani xonadon oilasining maslahatchisi ekan. O'sha xalqaro qonunning mutaxassisi ekan. Yugoslaviya nimasiga shu Yugoslaviyani xalqaro jinoyat sotida sotlashga qatnashgan ekan. Bu haqida tajribasi bor ekan. Shu Sharqiy Turkiston masalasidagi hozirgi Uyg'ur qirg'inchiligi masalasini shu xalqaro jinoyat sotiga buni arxiv qilib yo'llagan. Ya'ni Xitoy vaqada javobgarlikka ega turib nima deb Xitoy qarata xalqaro saviyada kuchli bir inkas bo'lmayotdi. Ya'ni xalqaro sistemani bu davoni ko'tarib chiqish uchun nimalarni qilishimiz kerak? Videolarımni, ovozimni anglayolgan bo'lsanglar baxo'sh bo'laman va sizni ko'ralayotimiz, anglayotimiz. Ko'p rahmat. Bu muhim savolni so'raganingizga rahmat.
Vaqt pek mühim. Men degandek bizning bir qonun gruppamiz bu haqida bir shikoyatnoma yo'llab xalqaro jinoyat sotiga yo'llagan. Sharqiy Turkiston surgunlik hukumati nomidan anadagi nurg'un Uyg'ur shohidlarmi bu haqida guvohliklarni bergan. Nurg'un Uyg'urlarmi bu nimamizni qo'llagan. Xitoy hukumatining bu ishlagan jinoyati butun Uyg'urlarga qarata ishlangan jinoyat. Şunlaşka bununla xalqaro adolat divani bununla inkaz qaytarish kerak. Biz bu shikoyatnomani 1 yil burun yo'llagan. Nima deb uzun vaqt ketdi deb so'rashingiz mumkin. Bu birinchisi bizga texmi ko'p paket yo'llanglar dedi. Bu yil 6-oyda yana paket yo'lladik. Tünügün yana ikinci qatam yana bu xalqaro jinoyat divoniga burun yo'llagan shikoyatimizni kuchlantiradigan nurg'un narsalarni yo'lladik. Bo'libmi xalqaro jinoyat divonining bu deloga qarab chiqishga qonuniy salohiyatining borligi haqida biz material yo'lladik. Şunu tushuntirib o'tmoqchimanki, o'tgan yildan buyon o'sha Xitoy virus sababidan nurg'un ishlar to'salg'i uchirdi. Bizning Xitoyning sirtida to'plangan dalillarimiz, birinchi qo'l dalillarimizmi, nayt muhim, anadan keyin xalqliq shohidlarning bayonlarini oldik. Bütün biz to'plagan dalillar shuni ko'rsatdiki, Xitoyda hozir qonuniy bir qilmish yani Xitoyda bo'layotgan bu qilmish qonuniy bir qilmish bo'lib, bu cho'qim xalqaro jinoyat sotining qonuniy bir taraf qilish salohiyatida bo'lish kerak. Garchi Xitoy bu nimaga xalqaro jinoyat sotiga a'zo bo'lmagan bo'lsa-mu, lekin Xitoyning ishlagan jinoyatlari Xitoyning chegarasida bo'layotgan jarayon qilayotgani uchun boshqa davlatlarda bo'lgan Xitoyning jinoyat qilmishlarini, masalan Tojikistonga o'xshash, Kambodjaga o'xshash, hammasi xalqaro jinoyat sotining a'zolari bu davlatlarda ishlangan jinoyatlar cho'qim bu xalqaro jinoyat sotining tekshirish doirasida bo'lish kerak, chunki Xitoy amaldorlari bu yerga ketgan, bu yerga borgan, bu davlatlar bilan ishbirlik qilgan, bu jinoyatlarning shakllanishiga Xitoy hukumatining amaldorlari bevosita aralashgan. Bu yerdagi fakt shuki, masalan Xitoy amaldorlari Tojikiston kelgan, Tojikiston bu xalqaro jinoyat divonining a'zosi. Anadan keyin har xil Xitoy hukumati har xil texnikalarni ishlatib, Uyg'urlarni tutup ularni Xitoy qaytuga mecburiy holda ularni go'raga olgan va nurg'unlari mecburen g'oyib qilingan. Bunday jinoyatlar ishlangan. Buning o'zi shu xalqaro adolat divoni qarab chiqishlik jinoyatlar. Yana bir shuni deymizki, birinchi qadamda shu insoniyat qarshi ishlangan va milliy qirg'inchilik jinoyatiga qaraganda bu yerdagi kamplar, jazo lagerlari, anandagi jazo lagerlarida Uyg'urlarni tubda yo'qotish uchun qo'llangan tadbirlar. Masalan, bunun kelganda xalqaro adolat divonining yolg'iz Tojikiston, Kambodjaga emas, o'sha Xitoyning ichida uzluksiz davom qilayotgan jinoyatlarga qarab chiqishga bularning salohiyati bo'lish kerak. Shunlashqa bu bizning qilganimiz bütün davlatlarning va xalqaro qonunlarga uyg'un keladigan bir jarayon bo'lib, bu jinoyatlar Xitoyda va Xitoyning sirtida uzluksiz davom qilayotgan jinoyat bo'lgan bo'lsa, buni xalqaro jinoyat divoni cho'qim qarab chiqish kerak. Anadan keyin yana o'sha Xitoyning niyati bu jinoyatni nima deb ishlayotdi, nim planda ishlayotdi, qanday bosqich ishlayotdi, shular hammasiga xalqaro jinoyat divoni qarab chiqish kerak. Masalan, tünügün biz yollagan shikoyatnomaning ba'zi kuchlantirilgan dalillarining birisi, biz Xitoyning ishchida bo'layotgan ba'zi kelgan Xitoyning o'zida ishlagan Muşunaq insanlardan ağan, anadaki bular qanday taktika, qanday strategiya qo'llandi. Muşunu bizga oshkorlaydigan shu guvohchilarning bayonlarini oldik, ularning guvohligini oldik.
Şoňlaşka bular hemmesi meşe o Xitayny jazalaşda bir hul bilen täminleýdi. Ýani birisi Mesela Tacikistan anadan keyin başka yerlerde bolavatkan Xitaylarning işlegen cinayetlerimi biz burun bularni toplap bu nimege yollagan deliller arası deydi. Anadan keyin üçüncüsü anayat muhimi Afganistan'daki mesela Afganistan'ma Halkara Cinayet Divanı'na tabi devlet bu yerdeki Uygurlarmı hazır nayt Taliban rejimi tarafından Xitayga qaytırılış tehdidi bilen yüz-yüzge kelyapdydy. Afganistan meselesi de mesela bu halkara cinayet sot teftişlerinin bu Afganistan'a elip tekşiriş elip berişi Uygurlar Afganistan'daki Uygurlar nim bolawatydy. Bularny tekşiriş imkanı var. Şoňlaşky bütün muşulany muşu tepsilatlarny bir ýaga äkägenimizde siz oturup koygan sualga belkim jogap bilişi mümkin. Mening bu ýerde urgulamakçı olan noktam siz nime dep uzun vakt ketdi bu yer kıyınçılık nime dep sordunuz bu yer nurgun sebepler var yani nurgun dilo kildi bu halkara cinayet işler divanıga bu yer işleydiganlarına ait çeklik insanlar işleydi anadan keyin yani reallığı şu biz hazır neyte küçlük bir şikayetname yollagan bulduk halkara cinayet davanının bu davanı karap çıkışıga biz işinimizki bu Uygurlarga münasebetlik bu biz yollagan delo bu Halkara Cinayet İşler Divanı'nın karap çıkışıga ve tekşürüşüge erziydi dep karaymiz. Ola çokum bunu tekşürüş gerek. Yani birisi bu bolavatkan sadır kılınan cinayetler yani en yukarı seviyeden düşürülgen buyruk bilen boğan boğaçka bu dünyadaki ali derecek organlarının mı dikkatine geliş gerek. Bu yerde milli kırgınçılık buluvatıdı emmimizin köz aldığımızda. Xuddi işkin dünya uğraşıdan keyin şu kırgınçılıkka javapkar bolganlarni jazalaşdyrmy şu wagtda muşundak arı saldyjylykla oturuğa çykkan biz bunu kıla alamdy kılanmamdyk degендek bazı sotçular mesela bu işe karap çıkayımı çıkmayımı degендek şundak tereddütlen bolgan hazır mı şundak bolawatydy tereddütler ba ya bir yerde milli kırgınçılık bolawatamdy bomba atamdy degen mesele hakda şoňlaşka bununla şu halkara sotning cinayetçilere bununla ciddi karap bununla tekşiriş ilip beriş gerek. Biz tapşırgan deliller hazır sotçular erişeleydigan deliller yani bu talaş tartış kılıngan deliller emes nayte süzülgen kristallaşkan deliller şoňlaşka Tacikistan'a berip mesela bu halkara sotning sotçuları üýäden paketini alalaydı bunu şilteleydi muşu delillerinin özülam Xitay karta eýipleşke yitip aşıdı. Bu közge kögülü bolduğan kolga çıkadagan bir iş bununla jilla ketmeydi o kıska müddetde bunu emelge şoğulu buldu. Yani biz şu cinayet işler sotunun sotçularının işini asallaştırıp bütün delillerini topladık deydi. Yani en ahirki bir şu devletlerinin bu cinayetlerge boğan arılış meselesi yani devletlerinin bunda cinayetlerini işleşte bazıları hazır mı şu milli kırgınçılık ve insaniyet karşı işlengen cinayetlerinin türlerinin hemmin tekşirse Xitay hükümeti bu cinayetlerinin hemmini işlegendeydi. Şoňlaşka Orta Asya'daki yakında halkara cinayet sotunun adamları Venezuela'ga bady şoňlaşka bular Orta Asya'ga baralaydı, Janubi Amerika'ga bady. Bulup Orta Asya'da Xitayning işlegen cinayete karta hiç kandak iş kılınmadı, hiç kandak tekşiriş ilip berilmedi.
Şoňlaşka bu halkara cinayet soti dünýäniň her kандай ýerine berip tekşiriş ilip baralaganken bizning kolumyzda şunda güçlük deliller boğaçka bula wagtny sozmay bula tekşirişni derhal başlaş gerek. Bularni kun tertibiga elish kerak va xalqaro jamoatni qanoatlantirgudek darajada kuchli chaqqon holda buni natijasini o'ttirib qo'yish kerak. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bu haqida harakat qilish kerak. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining harakat qilishining shunday potensiali bor. Eğer bu Halkara Cinayet Divanı bu sotunu açmasa, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın aslında Birleşken Devletler Teşkilatı'nın organ organlarını guman astıda kaldırıp koygan buludu. Şunlaşka hazır şu yüz beriyatkan bunda cinayetlerimizden sot bunu tekşiriş arkalık bir hulasıga bağlaş gerek. Bu yani hayat kutkuzuş meselesi, bir milletning hayat qilish meselesi, bir milletning kimligini qo'g'dab qilish meselesi. Şunlaşka sot bu işlarni qilish orqali bu eğer sot bu ishga qo'l tiqmasa, yani bu mumkin bo'lmaydi. Şunlaşka biz hemmimiz bunun şu Halkara Cinayet Sotu'nun bu işini tekşirişige hemmimiz bisim kılıp bu işini vücut çıkarışımız lazım. Rahmat. Demek muhimçiligi bo'lgan, ya'ni şu Halkara Cinayet Sotu'da yüz berdigan mümkinçilik bo'lgan bir iş. Demek vastılık halda bazı bir ahvallarning hammasida bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda amaliy to'saliq olamı bor. Yani bu işini devamlılık elip beriştiki to'salg'u undan yetar materiallar manba mushular degandek xuddi rudniy deganga o'xshash BDT hech nim qilmadi hozir qadar. Men hozir Alzamet Bodirni hozir taklif qilma bo'ldi. Bu kishi burunqi bir diplomat. Tashqi ishlar Moltaning Tashqi ishlar ministrligining direktori. O'z ichiga elish ham shunday haqiqatni qabul qilish degan shu markazning direktori ham bu kishi Uyg'ur sotininki oqisidagi bir asosli arqi tarafdan ishlagan tadqiqotchisi. Men bu kishidan Uyg'ur soti haqida so'rmoqchi. Mushu Uyg'ur soti mush xalqaro qonun sistemining nariga tushidi, ya'ni narida tura oladi o'rni degan haqida so'rmoqchi. Bu savollaringizga rahmat. Anglayapsizlar meni? Tushdan kelganlar xayrli bo'lsin. Mening tekshirish ham shundaqla tadqiq qilish guruhining boshlig'i sifatim bilan Uyg'ur sotining birinchi ish mening deydiganim Uyg'ur soti nayt muhim. Ya'ni bunday chiqqan vaqtda biz ishtirishga bo'lmaydigan bir tashni yoki bir asosni solgan muhim bir o'rin. Chunki bu mümkinçilik javobgarlik tortishning ham mümkinçilik bo'lgan harmi ahvolni nem qildik. Bunda chiqqan Uyg'ur soti bir xalqaro sot. Yani buningki asosli maqsadi mustaqil holda Uyg'urlarga qarshi ilib berilgan jinoyatlarni tekshirish va uni jazoga tortish. Bunun içinde xalqaro sotçu bo'lgan Jeffrey Nice bunu vücutga chiqadi. Yani bu ikki qitim bo'ldi bu Uyg'ur soti, birisi 6 ayda, yana birisi 10 ayda. Albatta mushu sot Uyg'ur soti 12 ayda bu sotninki xulosasini chiqardi, hukmni chiqardi. Buningdagi bu şu sot mahkemasida hozir Xitoy hukumatining qandaq bir hukmga xulosaga kelishi
yani şu Xitay hökümetinin Uygurlar qaratqan ahvalının nim qilishi, şu Uygur sotuning o'zining bir xizmati. Men faqat tadqiqot gruppasiga o'zim ishladim. Men aldı bilen sizning so'ralgan savolingizga nim qilay. Masalan, yani o sizning savolingiz Uygur soti xalqaro qonunning o'rnining nerede? Xalqaro qonun o'rni nerede turdi? 6 ayda sotçu Jeffrey o'tirg'i qo'ygandek Xitoy hukumatiga endi xalqaro bu sotimish xalqaro qonuni bo'yicha Xitoy hukumatini sotga tortishninki faktlari masala haqidagi mushu jarayonni ko'rib chiqishdiki nayt bir muhim hamda shundaqla bir muhim taraqqiyot hamda hozirgi mezgilda bu Uygur soti texi to'xtatilmadi. Shuning uchun bu sotninki ilib berilishini nayt muhim. Bu sot mahkemesi bu meyli xalqarалық bolsun yoki bir davlatning bolsun, uning hech qanday bir cho'ng bir nemisi yo'q, to'salg'usi yo'q, ahmiyati yo'q. Uning bu xalq soti bo'lgan bu sot Gerçi bununki resmi bir garajdalarninki bunu qandaq nim qilish to'g'riliq, gerçi bir cho'ng bir kuchlik huquqli nimasi bo'lmasa-mu, ammo bununki xalqlarninki bir ağan ahval masalan şu Uygur kongresining ta'siriga uchirgan degan ashtaq bo'ldi. Ama sot mahkemesi özününki xalqning oldidagi bütün xalqning oldidagi yani bütün xalqaroning oldidagi o'zininki vazifasini ado qildi. Yani xalqning buningga bo'lgan sotda hamma narsani xalqaroga ochiq, xalqqa ochiq aşkara, ochiq sot shaklda elib berish bilan o sot o'zininki mustaqillik vazifasini ado qildi. Şunda bo'lganligi uchun bu xalq soti, ya'ni Uygur soti, xalq soti ya'ni Uygur sotiga o'xshash, buningki ilib berilishi, buningki ilinishi, buningda aniqligi xalqaro qonun sistemida tekshirish ham shundaqla javobgarlik tortish, mushtaq mas'uliyati kam bo'lgan shundaq o'rinni to'shqizadi. Hem shundaqla uningki ishonchlikligi onun ishonchlikligi gerçi resmi bir yo'l bilan bir ko'rsatmasimi, ammo bu ijtimoiy tarafdan bu o'zining shunday qimmatini saqlab qola oladi. Bo'libmi mustaq bosqinchilik uchrash, ba'zi bir jinoyatlarga nisbatan aytganda bu o'zining qimmatini saqlaydi. Masalan, men o'zim bir tadqiqotchi bo'lish sifatim bilan Muşu ahvallarının əmsiga qarab çıxdım. 8 günlük sot jarayonida 70'den artıq şahid bu haqdagi ahvalni, bu jinoiy ahvallarning hammasini bayon qilib chiqdi. Bu sot 30'dan artıq tadqiqotchi 30 soatdan artıq vaqtni ajırtib bu haqda tadqiqot qildi. Hem şundaqla muşu tadqiqot bu nurg'un bir ig'ir xizmatni nurg'unlagan organlarninki yordami bilan, masalan xalqaroliq jinoiy sot qatorliq organlarning yordami qo'llashi bilan elib bordik. Biz muşu tadqiqot natijasi bilan yuzlagan minglagan dokumentlarni analiz qildik. Hem shundaqla bir maxsus paket sonliq ambarni qurib chiqdik. Degan bu meselenin onundan sırt bu sotninki advokatlari 500'den artıq materiallarni qarab chiqdi. Hem shundaqla ularninki o'z rasmiy naq maydon shahidlik berganlarninki paketlarini ham yig'ib chiqdi. Hamda bu yerdagi shahidlar deganimizda bu masalan shu shahidlarninki shahid jazo lagerlarida xizmat qilganlar,
aile a'zolari ham nurg'unlagan munosabatli odamlari uningdan sirt bu sud nurg'unlagan mutaxassislarni tadqiqot akademiklarini hatto bugun orangladimi bor shularningmi tadqiqot natijalarini o'tirib qo'yish fursatini yaratdi. Mana shu xizmatlar bilan hamda biz sudninki har qachon mustaqil ham hech qanday betaraf bo'lgan xususiyatini saqlab shuning uchun buningki ichki ham tashqi butun faktlarni nayti inchkilik va haqiqiylik bilan to'pladik. Masalan, ichki materiallari deganda masalan Xitoy hukumatining insonlarni qanday qilib keng ko'lamli kuzatish ham kontrol qilish, ya'ni Uyg'urlarning qayta tarbiyalash organidagi Uyg'urlar va boshqa turk millatlarninki qanday muomalaga uchrashi, bolalarning qanday oilalardan ayrilishi ham ularninki ko'payish ahvollarini kontrol qilish ahvollari, majburiy emgak, ishki organlarni sug'urib elib setish, ishki organ etkazchilik qilish degandek shunday ahvollarning hammasini materiallashtirib, ya'ni paketladi. Uningdan sirt Xitoy hukumati o'zidan olgan materiallarimiz bor, ya'ni Xitoy hukumatining 100% buni atkaz qilgan, qabul qilmagan, butunlay bularni yolg'on deb atkaz qilgan shunday materiallarni ham qarab chiqdik. Bularning hammasini shu xalqarodagi qonuniy yo'llar, metodlar bilan qarab chiqdik. Men eng oxirida bizning tadqiqotimiz qancha keng va cho'nqur darajalik bo'lsa-mu, ham shundaqla yana ba'zi tarafdan Uyg'ur sotining cheklimlilik bo'ldi. Masalan, bizningki yetarlik kuchimiz bo'lmadi, ham yetarlik manbalarimiz bo'lmadi, ya'ni yetarlik bo'lmadi deb qaraymiz. Demak, aniq shuni ayta olamizki, ammo biz nayt tez vaqtning ichida mushu voqea haqida nurg'unlagan uchur va faktga erishdik. Ammo bizningki analizchilarimiz hozir qaragan mushundaq muhim degan faktlarni ham qo'ldik. Endi biz yaqinqi kelgusida tadqiqotchilar, advokatlar ham shu masala qiziquvchi guruhlar bilan bu ma'lum mumkin bo'lgan yo'llar bilan birlikda bu ishninki xulosasini qilib chiqarmiz. Endi savolinglar bo'lsa, mendan so'rasanglar bo'ldi. Rahmat. Xilma-xil usullar bilan shu xalqaro sistemni ishlatishning xilma-xil usullarini bu yerda deb o'tdik. Men endi so'zni her bir davlatning qonunlarini qanday ishlatamiz, yerlik davlatlarning qonunlarini qanday ishlatamiz degan masalada so'zlamoqchi. Hozir Sarah Tishni taklif qilma so'zga. Bu kishi Kanadalik bir advokat. Bu kishini o'zi nurg'unlagan o'xshamagan organlar bilan bu shu kishilik huquqini dafsanda qilgan davlatlar yoki kishilarni hisobga jazoga tortish va yoki ulardan mas'uliyatni tortish degan shunday ishlarga aralashdi. Uningdan sirt Uyg'ur pana tilaguvchilarga yordam berish organ bilanmi birga qilgan xizmatlari bor. Biz endi shu davlatlarning o'zining qonuni bilan qanday qilib shu Sharq Turkistonda bo'lgan qirg'inchilik jinoyati haqida o'zimizning shu yerlik davlatlarning qonuni ham shundaqla chet eldagi kompaniyalarningki majburiy emgak, ya'ni qulluq emgagini, Uyg'ur emgagini ishlatib mushtaq chiqargan shu ahvollar tarafidan o'zingizning tushanchangizni bersangiz. Bu delolar bular Kanadaninki siyosiy pana tilaguvchilarni yordam qilish shuning bilan David Kilgo qatorliq kishilarningki boshlash bilan boshlangan. Ya'ni ularningki Kanada hukumatiga xat yozib, shu masala haqida qarashga bo'libmi ba'zi bir
mahsulotlarninki ba'zi bir mahsulotlarning majburiy emgakdan kelganligi ham bunday mahsulotlarning Kanadada cheklash kerakligini o'tirg'a qo'yish degan masalalar bilan bu ahvol chiqdi. Keyin CBS ya'ni Kanadaning axborot organi bu haqda tadqiqot elib berib, bu haqda doklad elib bordi. Bu masalalar bilan bu axborot organi e'lon qilgan bu mahsulotlar ya'ni qulluq emgakdan nimqan shuning bilan bu yerda biz David Kilgo bilan Kanada hukumatiga xat yozdik. Uningdan sirt o'sha Uyg'ur pana tilaguvchilarga yordam qiladigan Uyg'ur pana tilaguvchi yordam qiluvchi organlar bilan birlashib ba'zi bir shu hozirgi ahvolni baholab chiqish, qanday bo'lganligini ko'rib chiqish uchun bu haqdagi yozgan yo'limizni Kanada hukumatiga ham shundaqla buning xalqaro qonunlar bilan qanday bog'lishi bor, ham qanday qilib buni yerlik qonun bilan, yerlik davlatning qonuni bilan xalqaro qonunni birlashtirib buni elib boramiz degan yo'l bilan buni qaragan vaqtimizda amaliyotda Kanadaning yerlik ba'zi bir qonunlari xalqaro belgilangan qonunlarga xiloflik bo'ladi ekan degan shundaq ahvollarni qarab chiqdik, ammo bu qarab chiqqan vaqtida amaliyotga aytganda Kanadaning davlat qonunlari bilan xalqaro qonunning hech qanday bir-birisi bilan ziddiyatlik tarafi bo'lmagan. Bo'libmi bu majburiy emgakni to'xtatish kelishimlari Onu Meksiko hem şundaqla Amerika'nın ba'zi bir mecburi emgaklar orqali ishlab chiqargan mahsulotlarni kirgizish, import qilish qatorliq mushu masalalarning hammasini bil elib borgandan keyin Amerika hukumati mushu qonunlarga asosan ba'zi bir Amerikaga kirgizgan mecburi emgakdan kirgan masalan pomidordan yasalgan mahsulotlarni kirgizish degan shundaqlar cheklandi. Mana bu ahvollarning hammasini Kanada ahvoliga solishtirganda bularning hammasi bir-birisiga o'xshash. Undan keyin bu ahvollardagi tekshirishlarni Germaniya, Fransiyadagi ahvollarni tadqiq qildik. Kanadaninki yuqori sotining birisining deyishicha chet eldagi har qanday bir qonunlarga xilof bo'lgan shundaq chet eldagi xalqaro qonunlar albatta Kanada qonuni bilan hammasi birlikda o'xshash rol o'ynay oladi degan xulosaga keldik. Demak, Kanada hukumatiningki chegara qonuni bo'yicha albatta mushu ahvollarni olib berish, ya'ni mushundaq qonunlarni, ya'ni mushu deloni, mushu Kanadaning chegara qonunlariga akirishning hammasi bular qonunliq ham mumkinchilik bor. Ham shundaqla bu ba'zi bir delolarni qonundan chiqariblam qarmaslik, unda qilmaslik mumkin. Shundaq bo'lganligi uchun biz Kanadaning ba'zi bir qonunlarini ishlatib, bu qonunlar orqali kompaniyalarningki Xitoy hukumatining majburiy emgak ishlatishiga hamkorlik qilganlik shu yo'l bilan ularni jazolash mumkinchiligi bor. Endi 20 masalan ba'zi bir shaxsiy kompaniyalarning mushu chegara qonuniga ziyonkashlik xiloflik qildi degan yo'l bilan ularning majburiy emgak ishlatgan kompaniyalarga yordam qilish ahvollarini to'xtatgani bo'ldi. Amerikada insonlarni odam atkazchiligini to'xtatish degan bir qonun o'tirg'i chiqdi. Ya'ni bu qonunga asosan bu vaqtda buning bilan insonlarning bu qonun orqali yana ba'zi bir kompaniyalarni sotga tashish yoki javobga tortish mumkinchiliklari bor. Ya'ni insonlarni majburiy yo'tkab emgak selish yo'llari bilan albatta biz mana mushu taraflardan ba'zi bir shohidlarni izlaymiz, ya'ni mushtaq majburiy emgakka silingan yoki majburiy emgakka silingan shohidlar bo'lsa bizga bu tarafdan mushu ishlarni olib berishimiz, yordam qilishinglarni men bilan yoki Mehmet bilan aloqa qilsanglar bo'ldi. Uningdan sirt kompaniyalar bilan bevosita ular bilan xizmat qilganim bo'ldi. Masalan, ularning deganda, ya'ni mushu majburiy emgak munosib mushu yig'inish boshlanishdan burun Mehmet men bilan biz 12 Kanada organlariga bir xatni avatdik. Ya'ni mushu majburiy Uyg'ur majburiy emgakni
to'xtash ham shundaqla shu Uyg'ur shu mahsulot yetkazilish nimalarning Uyg'ur majbur emgakni silishni to'xtatish qonunini amal qilishga yoki shuni amallashtirishga chaqirgan shuni nim qildik. Shu orqali men o'zimning so'zimni to'xtay. Rahmat. Endi Michael Polakni so'zga taklif qilma. Menimcha Saraning deganligi menimcha Michael nayt yaxshi, ya'ni to'liqlam berishi mumkin, chunki Michaelningki mutaxassislik doirasi jinoyatlarning qurbonlari degan haqida nurg'un xizmatlar bo'lgan. Michael shu Uyg'ur haqlari, Uyg'ur huquqlari haqida advokatlik ishni qildi. Masalan, shu Sharq Turkistonda yuz berayotgan jinoyatning qurbonlari bo'lganlarning qonuniy huquqlarini qo'g'dash masalasida nurg'un ishlar bo'ldi. O'zingizning shu qiladigan xizmatlaringizdan sirt sizning shu yerlik davlatlarningki qonunlari, shu Xitoyningki insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazganligini jazolash tarafdan nima ishlarni qila oladi? U qonun ishlamdi. Men bütün Uyg'urlarning dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlarning mushaga kelib yig'ilishi mushlarning o'zini aytib muhim. Ham shundaqla har biringlarning turayotgan davlatlardagi yerlik davlat qonunlarining o'zinglarning da'voisida qandaq bir paylik tarpining borligini bilish bularning nayti muhim. Endi musha haqda ba'zi bir ahvollarni bilmoqchi bo'lsanglar, ahvol egallikmoqchi bo'lsanglar, men bilan bevosita so'zlasanglar bo'ldi. Ham menga kelib men bilan aloqa qilinglar. Sophie Richardson so'zlaganda mana ular Sophie albatta shu Uyg'ur kishilik huquq, shu kishilik huquq masalasi kelgan vaqtida bu xonim nayti muhim inson. Albatta bu ulardan so'zlashdan burun men Londonda bo'layotgan bir necha ishlar haqida demoqchi. Balkim sizlar degan bo'lishinglar mumkin, biz shu xalqaro olimpik komitetga biz ularning xizmat axloqiy komitetiga biz o'zimiz xat yozdik. Endi uningda yozgan vaqtida ularni bizningki taklifimizni qanday hisobga olishi haqida. Masalan, ular Beijing olimpikni Beijingda elib berishini ilib berishi shu, chunki Xitoy o'zida xalqarada belgilangan xalqarалық insoniyat qarshi jinoyat o'tkazayotgan bir davlatda olimpik ilib berishning qanday qonunsizlik ekanlik masalasini biz aniq sharhladik. Demak, shuningda biz u olimpik komitetniki deyishida biz ularga degan arzimizda biz ular o'z qonunni buzgan, ya'ni xalqaro qonunni buzdi agar shu Beijingda yuz bersa, hamda shundaqla ularning o'ziniki xizmat axloqiy qonunini buzdi deb shu ahvolni aniq ular uqtadik. Demak, eng bo'lmaganda hatto olimpik komiteti o'zining qonunini mana mushularga hurmat qilish kerakligi, chunki shunda hurmat qilish belgilanganligi uchun o'zining qonuniga o'zi itoat qilishi ekanligini sharhladik. Uningdan sirt Huawei'ning Angliyada o'zlarining xizmat ta'sirini kirgizish uchun shu haqida biz nurg'un ishlarni qildik. Bu yerda masalan Rahima Anvar To'xtiy qatorliq Uyg'urlar bor. Mana shular orqali shu Amerika nimadagi ishchilar birligi qonuni bo'yicha bu Huawei'ninki ta'sirininki Angliyada bo'lishini to'sash masala haqida biz ish qildik. Undan keyin 2014-yildan beri qonunda bo'lib kelayotgan qanday qilib mushuliqi ommaviy kontraktlar, Xitoy bilan nimqon tijoriy kontraktlarninki ularninki xizmatida ularninki iqtisodiy, ya'ni tijoriy sodninki ularnikida qanday odamlarni ishirtish, ya'ni buningda masalan qulluq ahvollar, qul ishiltish ahvollari bormi degandek shunday ahvollarni ko'z oldiga olgan ostida ular bilan tijoriy to'xtamlarni qilmaslikni belgilashliklarining hamma narsani o'tirib qo'ydik. Uningdan sirt men Yevropa advokatlarining ham shundaqda boshqalarning
sot məsələlərinin bu məsələ haqqında olanıki sotlarga məyli yerlik qanun boyunca bolsun muşu özümüz otur qoyğanmış qanunlarning nimasi boyunca şu kelişimlərning hammasını bu yerga biz oturğa qoyduq. Hamda bularni sizlardan xabardor qilib qo'yay dedim. Yani jinoiy ishlar qonuni masalasiga kelsak, birinchi jinoiy ishlar qonunida uningda ikki masala bor. Masalan, jinoyatchilarni jazolash masalasida, masalan, bevosita jinoyat o'tkazguvchi yana birisi bizcha bunlarda shunday jinoyatchilarni javobgarlik tortish degan cho'qim bu kun bir kuni keladi. G'arb davlatlarda nayti muhim bo'lgan masalan kompaniyalarninki boshliqlari bo'lgan, masalan kompaniyalar Uyg'ur rayonida nima bo'lganligini aniq bilib turib, yana qanday ahvollarning bo'lganligi mushunlarning orasida bevosita shaxsiylarni mas'uliyatga tortish, ya'ni mushu jinoyatga yordamchi bo'lgan kompaniya yoki kompaniyalarning boshliqlarini javobgarlikka tortish mushunday ishlar bilan boshlash mumkinchiliklari bor. Mana mushlarning hammasi har biringlar turayotgan davlatlarda mushunday jinoyatga hambahri yoki shularga yordamda bo'latamdi degan mushunday yo'l bilan jazoga tortish, mas'uliyat tortish mumkinchiligi bor. Albatta mayada Swedendan kelgan bir Uyg'urlar bor. Masalan, Swedendagi London Energiyasi degan bir kompaniyaninki shu kompaniya sudonliq bir jinoyat urush jinoyati o'tkazganlar bilan shaxs bilan aloqasi bo'lganligi uchun shu kompaniyaninki burunqi boshlig'i sotga tortildi. Ya'ni hamdaqlar Sudan hukumatininki ba'zi bir nemalarni, masalan ba'zi bir mablag'larni majburiy musodir qilish degan mushundaq ahvollar yuz berdi. Demek qandaq ahvollar o jinoyatchiga yordam qilgan bo'ldi yoki jinoyatchi bilan ham birga bo'lgan bo'ldi, sherik bo'lgan bo'ldi degan vaqtda xalqaro insoniyat qonuni yoki boshqa qonunlar bo'yicha mana bu ba'zi bir mushunday jinoyatchilarni sotga tortishga bo'ldi. Mana mushu Swedish yani Sweden'da bo'lgan, Shvetsariyada bo'lgan mushu sot ahvoli dal shundaqlarning nemisi, ya'ni mushtaq masalan Xitoyda Uyg'urlarga qartilgan jinoyat sabablik payda tepiyotgan yoki payda tepiyotgan shunday kompaniyalarning hammasimi mushunda tariqadagi jinoiy sotga tortilish ya javobgarlikka tortish qonuniga tushidi. Eğer biz xuddi agar Sweden şu London Energiya degan kompaniyani javobgarlikka tortgan elada nima uchun biz o'xshash narsani Xitoy hukumat Xitoydagi shunday Uyg'ur rayonida jinoyat o'tkazguvchi kompaniyalarni boshlig'i qila olmaymiz. Eğer ben bugün Volkswagen'ning Germaniyadagi Volkswagen'ning baş yerde o'tirgan bo'lsam, men albatta shularninki nim qilishidan boshlayman. Masalan, Swedish sotning advokatning qig'ini albatta Germaniyada gerçi ularda o'xshamaydigan qonun belgilerimiz bor desa, ammo meningcha bu vaqtda uning unda farq qilmaydi. Şunun için men bu yerda o'tirgan xilma-xil davlatlarning har bir o'tirgan har biringlardan og'inim bor. Men sizlarni o'zinglar sizlar diqqat qilgan, sizlar nazarga olgan shunday tariqadagi jinoyatga sherik bo'lgan kompaniyalarni diqqat qilishinglarni, uni ko'zga ilishinglarni ham ep chiqishinglarni umid qilaman. Ham shunday kompaniyalar masalan ular nima qiyin qistaq ep turib shunday qullan ishlatib shunday ahvollarni qilatamdi. Demak, agar shunday bo'lsa bu ahvollarni cho'qim shunday kompaniyalarga aytish, sizlarning bunday qilishinglarning hammasi jinoyat, shunday ahvol bor bo'lsa, buni to'xtatish kerak deyish kerak. Masalan, ingliz qonuniga kelsak, Angliyaning sirtida shunday advokatlarning qilishi mumkin. Masalan, Angliyaning o'xshash yerlik jinoiy qonunlari shunday jinoyatdan foydalanayotgan shularni jazolaydigan shunday belgilamalari bor.
Men belkim sizlerde suallarınlar boluşu mümkün. Men endi kanunların əməliliyi, əsli prinsipləri haqqında sözləməkçi. Yəni məsələn xalqaralıq qanunlar yoki xalqaralıq sot yerlik sotlarga qandaq ya qanunlar qandaq ta'sir qildi, uning o'rni ham uning prinsiplari hem şundaqla mundaq cinayetlerge bolupmu şu insaniyet karşı cinayet, kırgınçılık, yakımız qiyin qıstaqqa elish degan şunda cinayetlerning hammasi de qandaq elib barganlarda hammasının bir-birisiga bağlanışlığı bor, ham mümkünligi bor. Her qandaq bir cinayetçi bu kanunlarning tishiga o'tib ketmasligi kerak. Masalan, balkim Sweden'da bo'lsin, Belgiyada bo'lsin, masalan, ISIS'ni qandaq ishitdimdan indaydi. ISIS'ni qanday jazolagan bo'lsin, mana shu taraflarning hammasida bularning kim qurban bo'lishdan qat'iy nazar jinoyat nerede sodir bo'lgan bo'lsa, ularningki jazolanish qonunda bor. Masalan, har qanday vaqtda sizningki shu davlatdan kelgan bir shu jinoyatning qurboni bo'lishingizni shart qiladi. Masalan, Argentinada Aung San Suu Kyi mu tekshirilgan. Belgiya Rwanda'da o'tkazilgan qirg'inchilik uchun tekshirildi. Fransiyalarningki tekshirilish elib kelishi ISISning ta'siri, uningdan sirt Hungaryadagi tekshirish, undan Homsdagi Hungaryadagi masalan ba'zi bir ahvollar bor. Libiyadagi, Italiyadagi libiyaliklarmi yana bir Litvaniyada bo'layotgan ahvollar, shularning hammasida Bexatarlik ministerligininki Belarus kishining xalqaro jinoyat sudi masalasida mushtaq tekshirish degan ahvollarning hammasi ilib berilyapti. Ham nayt qiziqarli demak. Biz hozir mushtaq xalqaroliq qonun nimasi bilan nima ish qilyapmiz degan vaqtida Dunyo Uyg'ur qurilishi, Dunyo Uyg'ur qurultiyi biz muşularninki iltimasları, mesela Latin Amerika'daki muşumu bir nayet muhim orun, yani xalqaralıq sotlar bilan, xalqaralıq qanunlar bilan bağlanışlıqmıqa. Eğer sotçu bunu tekşirişine hacet yok dese, yani hacet yok buluş mümkün ama tekşirgüçü hem şundaqla judge'ning muşundaq en yuqori dereceli Uyghur rayonundaki en yuqori dereceli cinayet ötküzgüçüler, en çoğ rehberler müşlarning hammasini qanday qilib jinoyat javobgarligi akilish mümkünçilik shu yo'llar qarab mengyapmiz. Ben bu tutqa yo'limiz uchun o'zim nayta hayajon. Rahmat. From the floor, I just want to ask everyone very quickly if they can give a quick response to one question that I have, which is you've heard there are so many different opportunities that are out there to potentially use national and international legal systems to seek accountability, but it is quite hard to find lawyers willing to do it. China is a big player. There's big economic interests that prevent a lot of lawyers being able to do it. And there are other considerations like evidence and financing and other things that go into that go into this. I wanted to hear just very quickly from each of you, what do you think are the biggest obstacles that are preventing you from being able to do more? And taking into consideration who's in the room, meaning we've got a large number of diaspora community members, we've got victims, we have academic researchers, we have other researchers and policymakers. What would you most need from them to enable you to do more? And I think we'll just go down the line like this. So. Well, what I would say is, I think what would be useful is to reflect on the fact that there are some legal options that don't require legal lawyers to invoke them. If you look at the Genocide Convention, or you look at the statute of the International Criminal Court, a case can be referred to the International Criminal Court by the Security Council. China has a veto, but if you look at the Genocide Convention, which China is a state party, any state can ask the organs that's a party to the convention can invoke the organs of the United Nations. So anybody in this room can ask their state, if they're a party to the Genocide Convention, to ask the Security Council to refer the situation in China to the Security Council.
Another provision in the Genocide Convention is basically, well, it's the same provision that any state can ask any organ of the United Nations to do something. So they can ask the Security Council, they can also ask the General Assembly. Now, one of the things I think the General... Yana her bir devlet, Birleşken Devletler Teşkilatı Umumi Kengeşi'den Şarkı Türkistan'ı mesela şu Birleşken Devletler Teşkilatı'na a'zo bo'lish kerak deb shunda talabnoma o'tirib qo'ya oladi. Balkim bu talablar ma'qullanmasligi mumkin, lekin Xitoylarni javob berishga majbur qiladi. Javoblashga majbur qilganda o'sha bizning vatandagi bo'lgan Xitoyning zulmini anglatish fursati tug'iladi. Ana Sharqiy Turkiston Sharqiy Turkistonni yana Xitoy masalasi bo'lishdan chiqarib xalqaro bir muzokara temasiga aylantirishdimi? O'sha Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi o'sha bosildigan qadamlarni aytmoyim. Shu orqali masalan o'sha Uyg'ur milliy qirg'inchiligini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy kengashida muzokara qilishning yo'lini ochqili bo'ldi. Rodney efendim mesela bir yerkelerinin kallasıda Xitay'dan veya Xitay emeldarlarını sotlaş mümkün emas degandek bir hamın nime güman buluşu mümkün. Şunun özülam bizning aldığımızdaki bir tosalgı bu özgürüşü gerek. Bir yerde mümkün emas degen narsa yok. Xitoy bek kuchli, bu ishlar bek murakkab, bu ishlarni sinamayli, birinchi qadamni bosmayli deydigandek avvalning o'zi ham bizning oldimizga eng cho'ng to'salg'i. Ana Yevropa Birligiga qarasak, nurg'un davlatlarda shu Uyg'urlar masalasida hozir ovozini chiqarayotganlar bor. Bundaq bir jinoyat bu asrda yuz bermaslik kerak deyotganlar bor. Siyosatchilar bo'lsin, Yevropa Birligining parlament a'zolari bo'lsin, ko'plagan parlament a'zolari bo'lsin, bu haqida so'zlayotdi. Shunlashqa xalqaro jinoyat sotining sotchilarimi buningga nisbatan o'ziga ishonish kerak. Nurg'un shundaq o'z vaqtida bir taraf qilish qiyin, hatto mumkin emas degan delolarmi xalqaro adolat devonida ko'rildi va natijaga bog'landi. Biz boshlamay turib bundan qo'rqsak bo'lmaydi. Endi shunlashqa har biringlar o'zinglarning siyosatchisiga, millat vakillaringlar xat yozish orqali shundaq bir muhit yaratishimiz kerak. Agar dalil kerak bo'lsa dalilni to'playmiz. Dalil to'plash qiyin bo'lishi mumkin. Nurg'un bexatarlik masalalari bor. Shundaq bo'lsa-mu insonlar kelib guvohlik beryapti. Masalan, Afg'onistondagi Uyg'urlar anadan keyin bu yerda Afg'oniston masalasini nima qilish mumkin? Chunki bu yerdagi Uyg'urlarning berdigan guvohliklari xalqaro jinoyat sotining sotchilarini harakatga keltirish uchun muhim. Rodney ayt yaxshi fikrni o'tirib qo'ydi. Nurg'un insonlarda salbiy ko'z qarashlar bor. Shundaq ig'ir buzg'unchilik munosabatlik masala kelganda hatto ishni boshlam ya'ni hamma yo'llarni sinishimiz kerak. Sinmagan birmi yo'l qoldirmasligimiz kerak. Mushunchalar ig'ir jinoyatlar bo'lgankan biz nurg'un yo'llarni bu yerda angladik Xitoyni jazoga tortishda. Bu yerda deyilganlarning hammasining potensiali bor, shunlashqa hammasini sinash kerak. Saradan so'rayotdi. Men qisqa tutay. Hamma narsa allaqachon so'zlandi. Bu yerdagi bir masala vaqt va shu mablag' qisilchiligi degandek. Ba'zi advokatlar bizga qarshi turadiganlar bor. Masalan, Kanada millat vakillari va bularga degan bor Alexga. Samir ishkisi bor, ishkinisiga demoqchimanki, Uyghur mecburi emgegini cheklash qonuni
agar o'ssa, uningga texmi belki biz qonuniy jihatdan harakatga o'talaymiz. Mush parlamentlarningmi mushunaq bir qonun o'tkazgandan keyin nurg'un insonlar buni harakatga keltirish nimasi bor? Hammamiz qo'limizga kelganini qilishimiz kerak. Parlamentlar bu bunda qonun o'tkazish kerak. Sizlarning o'zinglarning davlatinglarga xat yozish, ular bilan aloqa qilish nihoyatda yaxshi fikr. Bizni bir narsa qiziqyapti men. Birlashgan Davlatlar Tashkilotida masalan shu masalani o'ttirib qo'yish masalasi bo'libmi, Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi kishilik huquq kengashi bor. Bu yerda 25 davlatdan hozir 43 davlatga chiqdi. Bu yerda o'zgarishlar bo'lyapti. Uyg'urlarni qo'llagan davlatlarning soni oshyapti. Shunda bo'lsa Xitoy taraf turayotganlarmi bor? Nima deb hammamiz o'zimizning davlatiga besim qilish orqali mana Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy kengashida Uyg'urlar masalasini o'ttirib qo'yishga hammasini besim qilmaymiz. Bu yerda milliy qirg'inchilik bo'lyapti, insoniyat qarshi jinoyat bo'lyapti. Buni Birlashgan Davlatlar Tashkilotida doim o'ttirib qo'yish kerak. Bu yerda ba'zilar o'ylashi mumkin, biz o'ttirib qo'ysak qanday bo'lishi deyish mumkin. Bu yerda sizlar o'ttirsanglar, o'ttirib qo'ygan paketlarda o'ttirmaysizlar. Fakat ba'zi narsalarning kam qolganligini bildirdi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga bu masalani o'tirib qo'yganda doim sinash kerak. Xalqaro siyosat yangi yo'nalish qarab mingyapti. Shunlashqa uningdan birinchi qatam muvaffaqiyatli bo'lolmasakmi, ikkinchi qatam uzun muddatda muvaffaqiyatli bo'lishning yo'lini ochadi. Dunyoning har qaysi yerlaridagi Uyg'urlar cho'qim o'zinglarning davlatida sizlarga nima bo'layotganligini hammanglarni aytishinglar kerak. Finlandiya hukumatiga mushu vataninglarda bo'layotgan ishlar munda bo'layotdi, bu qonunsiz degandek mushu gaplar doim o'zinglarning davlatinglarga bu deyilib turish kerak. Anadan keyin davlatlarga uqtirish berish kerak. Biz sizlarga ma'ni bildiryapmiz, sizlar harakat qilinglar. Angliya masalan majbur emgak masalasida bir kampaniya boshlanyapti. Hamma davlatlarda bu bo'lish kerak. Hamma yerlik va federal mushu hukumatlar buning qila oladigan ishi va bularga bu masalalarni o'tirib qo'yishinglar kerak. Ko'p rahmat. Bu yerda bir savol bor ekan. Bir savol olaylik. I have one question. I was being a Kazakh citizen. I declare challenge against one of the powerful country called China. And all countries, if they come together, we can beat China. I'm confident about that. My question is, as a Kazakhstani citizenship, I should have protected my right in Kazakhstan, but I couldn't able to get it. Now I live in Holland, and I applied for asylum, and my asylum case is accepted. I'm asking the lawyer David here and the others. Are there any ways that where I can apply to sue the Chinese government for compensation just because I languished my 8 months in Chinese jail and the Chinese concentration camps? In this regard, I am seeking a legal advice from the lawyers. Bir savol deydi, Qozog'iston vatandoshi ekan. In this case, now he's currently living as a asylum seeker in the Netherlands. And so his question to you is, are there any lawyers or lawyers associations that are, maybe in the Netherlands or in other contexts in other countries that could help people like him in this situation to protect his rights and also, I guess, maybe build a case on
that with lawyers' help to compensate. Yeah. Yes, compensation. Bu tölem töleş sualını advokatlarga ve başkalarga sorap bakay. Maybe Sara ve David, Michael bularga cevap bera alishi mumkin. Sara. O mecbur emgak qatnashtirilganmi? No, I did not face any. I didn't work under false labor conditions, but I was imprisoned for 8 months extrajudicially. So then you wouldn't be qualified for my future case. Şu sizning ahvoling'iz mening hozir tutayotgan mecbur emgakka munosabatlik deloga tushmaydi ekan. Men boshqa advokatlarga havola qilaman deydi. Michael Polak deydi. Men sizning ahvolingizni qarab chiqaman deydi. Boshqa davlatning fuqarolarining Xitoy tarafidan shunday kamplarga solinib, bularning haqlarining dafsanda qilinishi Qozog'istonlik, O'zbekistonlik va boshqalarning yani bir mesele bir delovatda yerim Özbek yerim Uyg'ur deydi. Bunun mesela Özbekiston amaldorlari bilan ko'rishgan va haqida nurg'un ishlarni qilish mumkin bu davlatlarda. Nima deb o'zinglarning vatandoshlarga ega chiqmaysizlar degandek, shunlashqa bu Qozoq elchixonasiga berish lozim. Bu ishlarni ular bilan paranglish lozim. Bular nomus qiladak avval bularni nomus qildirish kerak. Qozog'iston O'zbekistondagi davlatlarni o'zining fuqarolariga ega chiqolmagani uchun shunlashqa bu masalaning bu tarafiga ahamiyat berish kerak. David, sening beshingda o'tganlar hech qanday kechirgili bo'lmaydi. Cho'qim bu to'lam to'lanish kerak. Sen hech bo'lmasa sen bir baxtlikkansa, Xitoy vatandoshi bo'lmag'achqa, Qozoq vatandoshi bo'lg'achqa hayot qola olibsa, sen Uyg'ur bo'lib Xitoy vatandoshi bo'lganmasang mumkin emas. Sen chiqolmading, balkim bu yerdan bo'lmasliging mumkin. Bu yerda yana bir narsani sening qila oladigan bir ishing bo'lsa, sen nim bo'ldi, sening atrofingga nim bo'ldi, sen bilgan insonlarga nim bo'ldi. Men nurg'un insonlarni Xitoy tutib olgan nurg'un odamlar bilan suhbat o'tkazdim. Ular beshini o'tganlarni shunda deyishni yaxshi ko'radi. Chunki ularning da'vatqini o'zlari uchun shunda muhim. Xitoyning turmusida bo'lgan narsalarni nurg'un insonlar yana bilmaydi. Shunlashqa buni tep chiqishimiz kerak. Yana bir tarafi bo'lsa bu ishning sana balkim yardım bo'lmaslik mumkin. Nurg'un odamlarga yordam bo'ladi. Mush ishlarga munosabatli ishlayotgan insonlarga sen bu ahvolingni anglat, boshqalarni anglatsin. Shuna bo'lganda biz texmi to'liq manzarani qo'lga tushira olamiz. Gollandiyada bu ishlar haqida Gollandiya qonunlari bo'yicha adolatni barpo qilish va javobgarlik so'rash qilish bo'yicha mushaqada ishlayotgan advokatlar bor. Nigeriyadagi bir deloga munosabatli xizmatlarni qilgan, mushunlashqa yana Shell companyga munosabatlik Moshunda davalar bo'lgan vaqtida men advokatdim Amerikada. Chunki Gollandiyada bundaq bu ishlarni qilgan advokatlar bor. Biz hamimiz yana paranglashib, balkim buning Gollandiyada buningga munosabatli bir yo'l topib olishimiz mumkin. Beşimiz bir işki kısımda bir yığın içip bunun bir yolunu tepip çıkışımız mümkün.
Buni ishni qildigan advokatlarni tepish oson emas. Bo'libmi Xitoy qarshi, bo'libmi Xitoylarning shu jinoyatga chetishlik holda bunday ishlarga aralashadigan advokatlarni tepish tez, chunki Xitoylarning ta'siri nurg'un shirkatlar Xitoy bilan hamkorlashayotgan mezgilda mushundaq ahvolda men shunchalar Uyg'ur ishlarini qilayotgan advokatlarning birga kelganligidan shuna xush bo'ldim, chunki mushunda advokatlarning birga kelishiga ayta jasorat ketadi. Qilg'ashinglar ko'p rahmat. Ko'p rahmat. Qatnashchilarga bir qisqa bir dam olamiz. 5-10 minut. Kofe uchun. Ondan keyin oxirgi muzokaramiz bor, siyosiy jihatda siyosiy muzokaramiz bo'ladi. 6:30dan keyin shu mikrofonlarni qaytarib beringlar. Lobbyda 6:30da ko'rishimiz. Prag shahar boshlig'ining turalg'usida kutib olish bo'ladi. Bu yerdan uzoq emas. Mengishda 15 minutlik yo'l. Agar mangmaymi desanglar, bir qatnash ta'minlab beramiz. Adres ayada. Kulaklıklarınki hemmisini eyadi berip etinler. Rahmet. Hemmeğler rahmet. Andikin ətilikke bütün vekiller ve mihmallarının hemmisi ətiliki yığınımızga katnaşsanlar buludu. Ama katnaşkan çağda ulturunlar yığında bugünkidek çıkıp gidip kirip bundak işte kılmanlar. Merhabalar. Allah Türkçe konuşmama lüzum yok herhalde. 6:30'da aşağıda. Ama son panelimiz var tabi. Şimdi 10 dakika tatil. Yani. 15 dakika.
It's on. I don't know if anybody can hear. They can. Okay. We have some sound. Okay. Yeah. Yeah. It's working. It's on. This is working. Microphone doesn't work. Yep. Yeah. The sound is fine. Yeah. The sound is working. Yeah, Yes. it's on. Okay. Right. Okay. Endi başlayımız. Hemenlar köp rahmet. Müşahede boğunanlar için. Bu şu jığını orlaştırgan hemenlar köp rahmet çünkü perda kısla nurgun işlerini kılış doğru geldi. Bugün hakikaten bir uzun bir gün oldu. Bugün emdeyin ahırı kevatımız. Menimçe hemenlar belki çarçap kettiңlar. Bunun içinde mening 3 balam var, müşün körüp atkan. Şunun için biz özümüzün mağlubiyetimizni göstermeyli. Elbette bu 90 minut neydi bu mülayize neydi uzun bir mülayize oldu. Lekin biz neydi oxşamagan, adetki bolmagan bir grupudan anlayımız. Bularning hammasi bir grup her bir davlatlarning xilma-xil davlatlardan kelgan o'xshamagan siyosiy masalalar, siyosiy qonunlar haqida so'zlashimiz. Mushu odatdagidek bo'lmaganligining o'zi, mushu nurg'unlagan siyosiy yo'llarning musha kelishining o'zi bizlar ko'rishinglar jiq ko'ringanda qildi, ammo bular hammasi nihoyat jasoratli bo'lib, ularningki qurbon berganlari, ya'ni mushlarning o'zininki turishlik doirasida o'zining bergan qurbonlari nihoyat ko'p. Hamda mushu masala haqida har qaysi davlatlarning hammasida mushunda bir jasoratli insonlarning bo'lganligi biz uchun bir sharaf. Uningdan sirt Nusrat G'aniba nimada skrinda turayotgan qarshi olamiz. Mencha tarix mushu siyosatchilarning yuzlari orqali bizga kulib boqadi. Bugun mashada mencha bular uchun emas, mashada kelgan hammanglarga hammanglarningki hammanglarga vakolatan sizlarga gap qilma. Mening ismim Luke Defofit. Men parlamentlar arab munosabat gruppasininki boshlig'i. Bu gruppa dunyo xarakterlik. Bunun ichida 21 qonunchi, ya'ni siyosiy yo'llar buning ichida. Bizningki maqsadimiz asosligimiz Xitoy Respublikasida mavjud bo'layotgan masalalar yoki paydo bo'layotgan masalalar haqida analiz qilish, ya'ni mulohaza qilish shu. Ammo yana aytgandek bizningki shu parlamentlar arab birligining asosli maqsadi Şinjan Uyghur Avtonom rayonundaki krizisga yüz turuş, yani krizis meselesi hakkında mülayiz qilish, yani şu meseleye diqqatimizni berish. Mishadiki nurg'unlagan siyosiy yo'llar bizning mushu kirishimiz bilan billa. Hamda bu shaxsan mushu hozirgi sizlar ko'z oldinglardagi analizchi guruhlar, bu mutaxassislar nima ish qildi? Bular faqatlam bular so'zlaydiganlar insonlar emas. Buning ichidagi bir kishi mushu siyosiy yo'llarning mingisida nima ba'zadi? Ular qandaq masalalarga duch kelyotdi, ham duch kelganda uni qandaq o ishlarni hal qiladi degan shunday ahvollar bo'ldi. Har bir da'voning bir qismida bir iqtisod tarafı ham bir yo'li bor uningki. Buning ichida shundaq bir da'voni qilish uchun albatta buningda siyosiy yo'llar bo'lish kerak, buningga jamoat bo'lish kerak. Uningdan keyin buningga siyosiy yo'llar bo'lish kerak, boshqa tadqiqotchilar bo'lish kerak. Bularning hammasi o'zicha kerak.
Mana muşu gruplarning hammasi bir-birini to'liqlaydi, bir-biriga yordam qildi. Ashunda bo'lgandilar, undan keyin bu bizning da'vo qilayotgan da'vo yo'limiz to'g'ri ham ilgari surildi. Endi muşu o'xshamagan bu gruplarni muşu Uyg'ur davosi uchun kurash qilish uchun qanday qilib bularni kuchlantiramiz ham ilgari suramiz. Mana muşu haqda biz mana bu oldinlar turgan siyosiy yo'llarning har birisidan qisqacha anglaymiz. Ya'ni mushlar har birisi turayotgan o'zininki davlatida nima ishlar yuz beryotidi, nima ishlar yuz berdi siyosiy tarafdan siyosiy sahnalarda muşu her bir siyasiyon özleriga uchrashadigan qarshiliklar nima, ya'ni bularning mushkulliklari nima, hem shundaqla muşular nima uchun yuz berdi, hamda shuning uchun sizlarning bu siyosiy yo'llardan anglashinglar nima uchun muhim, hem shundaqla biz sizlarga yana bizning eng oxirgi umidimiz muşu gruplardan sizlar nima kutsizlar, sizlarning nima ehtiyojinglar var bulardan, muşularni albatta deymiz. Biz aldı bilen Amerika'dan başlaymiz. Amerika muşu siyasi taraftan kelgende, muşu siyasi taraftan muşu kriziste duş kelayotgan, muşu krizisga qarshi chiqayotganlarning ichida Amerika birinchi o'rinda turdi. Hem nurg'unimizning oldida. Shunda bo'lganligi uchun oldi bilan Nuri Turkalni buning taklif qilamiz Amerika haqida, Amerika siyosati haqida. Men muşu Mayallorninki ko'p rahmat aytaman muşu konferensni Uyg'urlar uchun qurganligi uchun muşu bizga shunday sharoitni yaratib berganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Shu rahmat bilan boshlayman. Mencha shundaqla men muşu vaqtda bizningki konsulniki Amerika konsul xodimlarining bizga yordam qilganligidan, bu Amerikaning bizga yordam qilganligi uchun alayda rahmat aytaman. Bolup Amerika. Hem shundaqla ben IPAC-ninki şu parlamentlararo munosabat hamkorlashuvchilarning boshlig'i Luke ko'rganligim uchun ham shu xalqaro siyosatni xilma-xil poytaxtlarda, markaziy shaharlarda elib beradigan asoschi bo'lgan kishi Luke'ga yardım alayda rahmatimni aytaman. Amerika 2018 yıl 10. aydan beri 19 türlük siyasetini tanıştırdı. Bolup mu şu kısaca asas kaldı ama şu Uygurlarınki meseleler hakkında, yani Uygur mesela medeniyetini saklap kılış. Ama haqiqiy siyosatlar bütün qonunlarning hammasi 2019 yildan boshlab rasmiylashga qarab mangdi. Masalan, buning ichida nurg'unlagan qonunlar ma'qullandi. Masalan, buningda birisi ba'zi Xitoy hukumatiningki organlarini butunlay cheklash, ya'ni ularning hammasiga embargo yurgizish. Masalan, birinchisi Xitoyningki soqchi idorasi, ya'ni Uyg'ur rayonidagi soqchi idorasi, uningdan sirt Uyg'ur qul emgaklarini ishlatib qilgan mahsulotlarni cheklash, uningdan sirt viza cheklimiz qo'yish. Masalan, Magnitskiy qonuni bo'yicha Uyg'urlar qarata jinoyat o'tkazgan Xitoy xizmat xodimlariga viza cheklimiz qo'yish. Uningdan sirt Xitoy hukumatiningki siyosiy byurosining xodimlariga embargo yurgizish, bu mu oson emas, garchi bu tarafdan nurg'un qarshiliklarga uchragan bo'lsa-mu, ammo bu yanilam bu vujudga chiqdi. Ya'ni bu buni shundaq o'xshash qonuniy yo'llari boshqa davlatlarda bo'lishi, mushlarni mavjud qilish mumkin. Uningdan sir qirg'inchilik deb bekitish masalasi haqida
Uyg'urlarga qarta ilib berilgan jinoyatning jinoyat, ya'ni qirg'inchilik deb e'tirof qilinishi, bundaq bo'lishining o'misini nurg'unlari bu siyosiy qaror deb qardi. Amaliyotda bu undaq emas. Buning hech qanday siyosat bilan hech qanday farqi yo'q. Bu aslabda burunqi sekretar, davlat sekretari Pompeo buni o'tirg'a qo'ygandan keyin ikkinchi almashgan davlat ministr davlatning buni o'xshash e'tirof qildi. Uningdan sirt bu undaq bir aniqlamaning belgilanishi shu xalqaro qirg'inchilik qonuniga kelishimiga shuning aniqlamalarga aniq tushidi. Bu amaliyotda bu siyosiy qaror emas, bu bir rasmiy qonuniy qaror, siyosiy qonuniy qaror. Endi xilma-xil yo'llar bilan bu shu qirg'inchilikni to'xtatish, ham shu qirg'inchilikni sodir qilganlarni jazolash, ham shundaqla shu davomli yuz berayotgan bu qirg'inchilikni to'xtatish, shu amaliy shu harakatlari yuz berdi. Uningdan sirt shu Biden hukumatining riyosatchiligida Amerika hukumati Xitoyning 4 nurdan foydalanib chiqargan energiya kompaniyalarni chekladi. Amaliyot etgan vaqtda Bingtuan, ya'ni shu Xitoyninki Bingtuanni bularni chekildi. Chunki shu energiya chiqaradigan ham paxta ishlab chiqarish shu sohalarning hammasi butunlay Bingtuan bilan shu harbiy bilan aloqaliq bo'lgan shundaq tashkilotlarning hammasiga bularga cheklama qo'ydi. Men uningdan boshqa yani qonunlar chiqqan shu oldingi yozda, yani eng cho'ng qilgan bir ishi Amerikaning tijoriy maslahat berish, ya'ni tijoriy tashabbus. Masalan, bundan bo'lganda tijoriy organlarningki Amerika qonuniga xiloflik qilish ahvoli bilan kompaniyalarni jazolash. Buning ichida bu haqda 4 qonun o'tirg'i qo'yildi, ham bu hozir amallashish yo'lida. Masalan, Uyghur kishilik huquq qonuni bu qonun bo'lib rasmiy belgilandi, ham bu amallashishning jarayonida. Uningdan sirt yana bir qonun tanishtirildi, ya'ni shu Uyg'urlarningki panatliguvchilarning masalalarini hal qilish maqsadida. Uningdan boshqa yana bir qonun tanishtirildi. Bu bo'lsa majburiy emgakni to'xtatish masalasi haqida. Uningdan sirt yana bir butun hamma partiyalarning birligi bilan tanishtirilgan qonun yankim tanishtirgan Amerika hukumatiningki bir strategiyalik siyosatni o'tirg'a qo'yib, ya'ni bu strategiyalik siyosat orqali Uyg'urlarning manfaatini qo'g'dash bir siyosati. Uningdan boshqa Kanada hem Yevropa Birligi bilan hammasi birlashib o'tirib qo'ygan Xitoy hukumatini jazolash. Buning sababidan Xitoy hukumati kuchli qarshilik qildi. Uningdan boshqa G7 davlatlar birligininki yig'inda shu Uyg'urlarning majburiy emgakka silinish masalasini o'tirg'a qo'yish. Bu haqda shu 7 davlatlar birligida 2 davlat bizningki raisimizning gapini anglamadi. Ammo men mashada to'xtay, endi sizlarningki budaq yana bir qitib so'raydigan savolingizga qolgan javobni qo'y. Men ikkinchiga Lord Mayor Denishning gapini anglamoqchi. Endi shu Chex Republikda bo'layotgan ahvollarni, siyosiy ahvollarni desa. Ikkinchisi, birinchisi men oldi bilan hammanglarni shu Prag kelganinglarni qarshi olaman. Men umid qilma bugun kechdi Prag shahar boshlig'ininki oilasidagi bugun kechdagi yig'ilish bo'lishini ko'rishni umid qilaman. Chex bu davlat, yana bu shahar shu kishilik huquq va erkinlikni qo'g'dash, shu qimmat qarashni qo'g'dashda bunday aytganda bu shaharningki bir urf odatga aylangandek ashtaq madaniyati bor. Albatta Pragni o'z ichiga olgan asosda shu davlat shu diktator bir rejimninki beshidan o'tkazgan mustaq
ötküzgen bir devlet yoki shunda bir xalq albatta kechiringlar bularni super power ya'ni kuchlik bir kuch deb qaraymiz baxtga qarshi shundaq deb atalgan shunda bo'lganligi uchun biz sizlar shuning uchun agar besim bo'lgan vaqtda bo'libmi shundaq kuchlik davlatlar diktatorlik rejimlar tarafdan besim uchirgan vaqtda buningga qarshi so'zlashning muhimligini biz tushunamiz. Buning qarshi kurash qilishning muhimligini tushunamiz. Besim uchirgan, jazolangan, ya'ni o'zlarining millatining kim bo'lganligi, qanday dinga ishonganligi sababidan jazoga uchirgan shunday xalqlarning shunday ahvollarni biz qabul qilmaymiz. Men bu so'zlarningki butun mushu deyilayotgan gaplar so'zlarning nima ma'nosi bor deganni men bir shahar boshlig'i sifatida bilan sizlarga deyman. Chexoslovakiya bir davlat sifatida bilan men o'zimningki shunday bir tajribasini ayta olaman. Bizmi Xitoy hukumati tarafidan tahdidga ham besimga o'tkazdik. Albatta boshqalarga masalan Amerika qatorliq davlatlarga qarashtirganda biroz tuvan darajadik, ammo bizmi uchirdik. Albatta ular xo'shal emasligini bizga ifodaladi. Hatta mushu bugungi faoliyatning mashhadi bo'linayotganligi haqida Xitoy hukumatı o'zining xo'shal bo'lmaganligini bizga ifodaladi. Ammo bir davlatda, ya'ni jazo lageri mavjud bo'lgan bir davlatda 20-22 yillik ashundaq bir tantarbiya musobaqasini o'tkazish, albatta olimpik musobaqa o'tkazish bu bir qabul qilinadigan ish emas. Men bir o'zim mustaq medikal tarafdan arqa ko'rinishim bor inson sifatim bilan mecburi insonlarningki ishchi qarnini elish, setish, yani ichki organlarini atkazchilik setish, shundaq ahvollarni shular haqidan xabarim bor. Biz bu haqda mushu Chexoslovakiyaningki tibbiy sohasiningki buni tekshirish masalasi haqida tekshirishini yo'lga qo'ydik. Bu cho'qim bir diqqat qo'zg'ashning bir asosliq butun xalqaro jamoatchiligining diqqat qilishining markaziga aylangan bir masala. Men Xitoy hukumatining mushu hozirgi ahvollarni qanda nayt bir oddiy bir ishlarga Xitoy bilan kelishim qilishimiz kerakligi shundaqligini aytyapti. Masalan, mendan burungi shahar boshlig'i burun 2016-yili Xi Jinpingning Pragga kelishini shu kelishiniga yo'l qo'ygan. Shu chaqda shahar oralig'idagi mundaq hamkorlashishni o'tirg'a qo'ygan. Biz bu haqda nurg'un munozirlarni ifodoq xat yozish orqali meningcha shu ahvollar davomlashayotgan, shu munozir bo'layotgan mezgilda amaliyotda u vaqtda bizning albatta Prag klassik muzika bilan dangliq shu chaqda shundaq bir orkestra bo'lgan. Yana bir orkestra guruhi bor. U gerçi bir shaharning ismi emas, shu orkestra o'zining ismi. Shu orkestraningki ahvoli shuni bizga tushundirdiki, u Xitoy rejimininki u qadar aqlliq emasligi hamda mushu ko'rinish bizga shundaq bir narsani berdi. Shunda bo'lganligi uchun biz bu kelishim muloyizasini, ya'ni munozirasini to'xtatdik. Chunki biz ularni bir ishonchlik undaq hamkorlashquchi
dep qarmadık. Demek bu naydı bir muhim bir noktani ispatladı. Xitay hökumətinin təsiri muşu O'rta Asiya hem şundaqla O'rta Avropadakı təsiri bək aşırılıb etilgan əməliyyatda ularning bu yerda hech qanday təsiri, kuchli təsiri yo'q. Gerçi bu yerda Çex Republik, Avstriya başqa dövlətlərə iqtisadi təhdidlər bolsunmu? Məsələn, bu nem bilan bəzi bir Çexning kompaniyalardan pianolarni setib olishni rad qilgan Xitoy. Amma biz yana o kompaniyalar u faqat 20,000 eurodek şu qimmatli narsa. Amma ikkinchi kuni klassik müzikning naytı danlıq bo'lgan bir yo'laguvchisi bu pianolarning hammasini o'zi setib oldi. Menimcha xalqaro jamoatchilik Xitoy menimcha xalqaro jamoati Xitoy mundaq qilib qolamdikin, undaq qilib qolamdikin degan andishlarni to'xtatib, munda bo'lsa munda bo'lamdikin degan mundaq ahvollarni qat'iy to'xtatish kerak. Ko'p rahmat. Nusrat G'ani Angliyadan qatnashyapti bir qancha minut. Angliyada nimalar o'tgan yil nimalar amaliylashdi, mushaqir so'zlab bersangiz. Ko'p rahmat. Hammanglar anglatamsizlar. Men qatnashmaganligim uchun kechirim so'rayman. 100 dirani. Sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lganim butun ishlar men bilan birga ishlagan natija shularning natijasi Dolqin Iso Rohima Mahmud va Dunyo Uyg'ur qurultiyi qatorli shu tashkilotlardagi ishlaganlarning xizmati bilan bo'ldi. Shularga rahmat aytaman. Men yana bu yerda o'rtog'larga shundaq hurmatimni bildiraman. Nurim shunday ko'p ishladi. Angliyada qildigan ishlarimga Nurining mujiq yardım bo'ldi. Biz Angliyada bir qonunni o'tirg'i qo'yamadik. Chunki hukumat yana parlamentda hali kuchli o'rin egallaydi. Shunlashqa men sizlarga beradigan mesajim shu. Biz sizlar talab qilgan butun narsani amalga oshira olamiz, lekin bizga shunday qo'llash kerak. Angliyada nurg'un uyushmalar bor. Masalan, hozir soda qonuni bor. Mushaqqidimi shu milliy qirg'inchilikni shu soda qonuniga bir yerga qistirishga tirishyapmiz. Anadan keyin shu soda orqali Müş Angliya şirketlerining müş Uyg'ur milliy qirg'inchilikqa qatnashgan yoki shuningga sherik bo'lganlarni cheklash, anadan keyin müş milliy qirg'inchiliklarni tekshirish va oldini olish qatorliq müş masalalar bor. Buningga biroz vaqt ketadi, lekin vaqt ketsimi shuni ishga oshirishimiz kerak. Ana hozir milliy qirg'inchilik, Uyg'ur qirg'inchiligining shunday paketlari aniq. Nurg'un insonlar dunyoning merda yordam qilyapti bizga. Yana Angliyada qilayotgan yana boshqa ishimiz bo'lsa, yana bir qonun tarqatna Angliyada chiqmoqchi bo'lgan qonunlarga mana shu Uyg'urlarning masalasini kirgizyapmiz. Masalan, mana shu telekommunikatsiya shu narsaga yana Uyg'urlar masalasini kirgizyapmiz. Yani ijtimoiy farovonlik qatorli qonunlarga yana Uyg'urlar masalasini qistiryapmiz. Masalan, ta'minlash Muşuningmi Uyg'urlarning masalan parlamentda qanday qonun chiqib bo'lsin,
Şununla Uygurlarning meselesini kıska şu oddiy bo'lsa-mu bir yerga Uygurlarning meselesini qistiramiz. Bu yerda Dünya Uygur Qurultayı ve Xitoy qarshi parlamentlar birlashmasi qatorliqlarga bak ko'p rahmat deyman. Bularjiq nima uchurlar bilan ta'minlayotdi. Anadaki şu paxta sahası, paxta mahsulotlaridagi mecbur ishlash ve ta'minlash zanjiri her qandaq narsa bo'lsin Uygurlarning meselesi bir yerlarga qistirıladi. Angliyadagi şu Uygur meselesiga bo'lgan hushyorlikni bag'anzir esyapti. Ya'ni Xitoy bilan bo'lgan munosabatda cho'qim uch qashqari bo'lish, Uygurlarning mecburiy emgagini, Uygurlarni eksploatatsiya qiladigan shunday ishlarni oldini olish, mushlar hammasi kirgiziladi. Shularni demoqchi olganim, texa bizning xizmatlarimiz endi boshlandi, texa oxirlashmadi. Bundan keyin xizmatlarimiz texmo kuchaygan holda davom qildi. Ko'p rahmat. Biz Kanadaga uchayli, Alexis Bernaldo Sap, Kanadadan qisqani bizga bir uchur bersa, mikrofonni beraylik. Melanga salam, bir kelganimga xush oldum, g'ururlandim, sharaflandim. Bu mening uchun bir ma'nosi bor. İngilizce mening o'zimning ona tilim emas, shunlashqa men kuchimning biricha terishiman. İnşallah qila olaman. Birinchidan başqalar tarafidan yolg'on ishlab qaralgan ishdan birini qildik. Men yani bu Uyg'ur do'stlik guruhini qo'ydik, Samir Zubayrova, Manba. Bu yerda tashqi ishlar komitetida hech qanday qarshilik bo'lmay Uyg'ur qirg'inchiligini birinchi bo'lib shu yerdan o'tkazdik Sharqiy Turkistondagi. Andan keyin biz doklad chiqardik. Shunday cho'ng hajmlik bir doklad. Bu dokladda endi milliy qirg'inchilikni o'tirg'i aniq qo'ydik. Bu dokladda Xitoy kommunist rejimi bu milliy qirg'inchilikqa mas'ul ekanligini o'tirib qo'ydik. Chunki bu bak cho'ng ishdi bizning uchun. Bunun sababi şu, chunki bu reportga o'xshash fikr berganlar hokimiyat beshlik partiyaning millat vakillari bordi, o'qituvchi partiyaning millat vakillari bordi. O'tgan yil oktyabrning 22-si buni chiqardik. Faqat axborotlarda unchalik jiq yer olmadi. Televiziya onada azroqla dokladlar e'lon qildi, xabarlar. Amaliyotda bu yomon cho'ng ishdi. Yani biz qaytadan ishlashga boshladik. Buni qanday qilib shu axborotlarning diqqatini tortadigan bir narsa qilamiz deb, bular Uyg'ur qirg'inchiligini shunlashqa shu Beijing Olimpiyasini qanday qilib shu Uyg'ur qirg'inchiligiga chetib turib, Uyg'ur qirg'inchiligining nimasini qanday qilamiz, qanday qilib axborotlarda shuni e'lon qilishini kuchaytiramiz deb, shuni bilan ko'p her tarafdaki her siyasi partiyaning millat vakillari xat yozdi, Mehmet To'xtay xat yozdi, shu o'zining tashkilotnomidan xat yozdi. Andan keyin hatto oltin medal olgan Olimpikda bularni nima qildi? Shu Olimpik Beijing Olimpikni qayta boshqa yerga yetkazish haqida. Chunki bularda Xitoylar shu milliy qirg'inchilik bo'lgandan keyin bu yerda bo'lmaslik kerak Olimpik dedik. Shunday qilib bir yildan keyin shu Kanadada nurg'un xabarlar bo'lib ketdi. Hatto Amerikadagi Fox News menga telefon qildi. Ana Yevropada, Osiyoda hamma yerda bu xabar bo'lib ketdi. Chunki yalğız Kanada devlet tevasida emas, nurg'un boshqa davlatlarda bu haqida yana xabar bo'ldi. Ondan keyin biz bir fursat qo'limizga keldi. Michael Chong degan millat vakili muhofazakor partiyadan parlamentga bir qaror loyihasi o'tirib qo'ydi Uyg'ur milliy qirg'inchiligi haqida.
Xitoy hukumat tarafidan sodir qilingan jinoyatlarni jinoyat milliy qirg'inchilik qarash haqida. Shuning bilan onunga men bir qo'shimchani qo'shdim. Xitoydagi Beijing Olimpikni boshqa yetkazish haqida. Andan keyin bu qaror Kanada parlamentidan mutlaq ovoz bilan, to'liq ovoz bilan o'tdi. Faqat Samir sen ko'chir, sening partiyaning ministrlari qatnashmadi, bosh ministermi, lekin mutlaq ovoz bilan o'tdi. Kanadada mushunchilik ishlar yuz beryapti. Kanada balkim Samir sen jazolash, jazo yurgizish haqida balkim Samir biroz fikr qilish, parang qilishi mumkin. Shuni dedikki, ko'p taraflamilik besim Xitoyga ta'sir paydo qildi. Axborot muakkada maqolalar e'lon qilishga boshlaganda, ko'chalarda, avtobuslarda, kofexonalarda insonlar mush haqida paranglashganda, andan keyin hukumatga bo'lgan besim texmo nim bo'ldi ekan, besim bo'ldi ekan. Men Quebecning shimolidagi millat vakili axborotlar bu ishga ko'ngil bo'lgandan keyin Olimpikmo komitetimi nim bo'ldi. Men bu yerga kelishdan burun bir qarornoma hozirlab keldim. Shu parlament a'zolaridan shunday bir nima qilish haqida. Bu resolutionning, shu qarornomaning mishadan o'tishini men bak arzu qilaman. Ko'p rahmat. Degan aladak bizda Kanadadan 2 millat vakili bor. Samir Zuberi keldi. Biroz mushaqada so'zlab bersa. Albatta, ko'p rahmat. Bizga riyosatchiligingizga rahmat. Bununla tashkillovchilarga shundoq cho'ng olqish, butun dunyoning hamma yerlaridan shundoq yaxshi kishilarni, mutaxassislarni chaqiribsizlar. Shundoq jiddiy temalarni muzokara qilganga fransuzcha gap qilyapti. Va alaykum assalom. Hamma ingliz so'zlaganlarga salom. Men Alex bilan bu yerga kelganimga Nuri, anadikan shahar boshlig'i, boshqalar bilan shu muzokara qatnashganlar bilan birga bo'lganimga xush bo'ldim. Nayta muhim bir muzokara bo'layotdi. Biz bu yerda Mush zaldagi har bir kishiga mushada Uyg'urlarning dardini anglatgan, mushuningda pozitsiyasini bildirgan, maydonni ifodalagan har birisiga alohida rahmatimizni bildirishimiz kerakki, sizlarning sababinglardan, sizlarning tirishchanliginglar bilan o'tgan 1-2 yildan buyon, oylardan buyon Uyg'urlar masalasi dunyoda nihoyat ko'p insonlar biladigan temaga aylandi. Biz bilamizki, nurg'un davlatlar yani Uyghur Abdurrahim'da shundaq nayt ig'ir masala bo'layotganligini nurg'un davlatlar e'tirof qilyapti va ochiq-oshkora deyapti. Bu yani milliy qirg'inchilik saviyasiga yetdi deyapti ba'zi davlatlar. Amerika dedi, Kanada parlamenti birinchi parlament dunyodagi shu milliy qirg'inchilikda qabul qilgan. Boshqa parlamentlarga ergashdi. Biz bu masalani xaritaga yerlashtirgan bo'ldik. Biz dedikki, bu nayt ig'ir masala, bu darhol to'xtatish kerak deb buni aniq rasmiy holda ifodamizni bildirdik Kanadada. Kanada masalasiga kelsak, Kanadadan kuchli bir parlament a'zolari keldi bu yerga. Bu yerga qatnashaman deb kelganlar nurg'un kanadaliklarni men taniyman, shunda sayohat qilib kelibdi. Kanada hukumatiga kelsak, men hukumatning a'zosi, men Kanada hukumatining bir a'zosi, lekin men o'zimga vakillik qilsammi? Men shuni o'rtoqlashmoqchimanki, hukumat, Kanada hukumati vatanda bo'layotgan ishlarga yaqindan diqqat qilyapti. Hatto shu qurultayga yaqindan diqqat qilyapti. Kanada hukumati ba'zi tadbirlarni oldi va tadbirlashga davom qiladi. Ya Kanada cho'qim qilish kerak. Bu shu bo'layotgan milliy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi ishlangan jinoyatni to'xtatish uchun tadbir oladi. Bizning komitetlarimiz
2 gün, to'liq gün bu meseleге cho'nqorlab ko'rdik va undan keyin nurg'un qatam muzokaralarni oldik. Hozirgacha shu kishilik huquq komiteti 2 yildan beri bir qancha masalalarni tekshirdi, lekin Uyg'ur masalasi eng cho'nqur tekshirilgan masala bo'ldi. Biz bu yerga doklad sundik, andan keyin milliy qirg'inchilik qarori oldik, andan keyin ba'zi tadbirlar ilindi. Shu import eksport masalasida mecbur emgak mahsulotlari Uyg'ur avtonom rayonidan kelgan Kanadada qabul qilinmaydi degan hukumatning nimalari chiqdi. Yana bo'lsa Amerika va boshqa davlatlar bilan birlashib Xitoyning 4 amaldori va bir organga jazo yurgizdik. Yani biz bundan keyin harakatni davomlashtiramiz, lekin şunu demekçimenki şu Kanada kanunlarida şu eksport importni cheklaganligi haqidagi nurg'un qonunlarni cho'qim amaliylashtirish kerak. Yani aranglarda Uyg'urlar 3. davlatda xotirjam bo'lmaganlar, Xitoyning sirtidagi Uyg'urlar, 3. davlat yashayotgan Uyg'urlar. Endi Kanada'nın bularni qarshi elishini men talab qilaman. Başqa g'arb davlatlar ham buni qilish kerak. Üçüncüsü, biz shuni davom qilishimiz kerakki, Kanada boshqa davlatlar bilan o'rtoqlashib, Xitoyning Sharqiy Turkistonni to'liq ichib o'tishiga besim qilishni kuchaytirish kerak. Bu jinoyatlar darhol to'xtatish kerak. Men sizlarning bu jasoratingizga salom beraman va kuchlik bo'linglar va o'rningizlardan turishni hargiz unutib qolmanglar. Sizlarga ko'p rahmat. Biz Yevropa parlamentiga o'taylik. Bernard Gata, Yevropa parlamentining a'zosi. Yevropa parlamentida nurg'un a'zo davlatlarga vakolatan o'sha o'tgan yili Yevropa parlamenti nima bo'layotdi, o'sha haqida so'zlab bersa deydi. Hammamiz bilamizki, bir qancha sabablardan bir qancha bizni beram qiladigan nurg'un sabablar bor. Bu yerda bir Yevropa parlamentiga vakolatan gap qilish deganda men sizlarga ba'zi sabablarni deb beray. Bekkilik umidvor bo'lib ketmismi yoki bo'lmasa bek sizlarni beram qilmaydigan darajada. Birinchisi shuki, mening esimda qilishicha İlham To'xtaga bo'lgan İlham To'xta masalasida Yevropa parlamentida 2 yil burun biz Angliya millat vakillarining yetakchiligida Bulgariyalik bir millat vakili, men bilan birga bir Fransiyadan bir millat vakili, biz boshqalarni qoyillik qilishga harakat qilganda Sakharov Prize'ni Ilham To'xtaga berish masalasida shunchalik tasdi. Yani bizning do'stlarimizning buningga qo'shilmaganligidan emas, Uyg'urlar kim? Uyg'urlar degan nima? Shunchalik uchurlarni bersakmi, masala nima? Bu ularning masalasi emas. Bularning bu hayotni qilish, ko'rishi deb shunchalar tushuntirib nima qilgan. Shundaq Yevropa parlamentida shundaq bir nima botdi deydi. 2 oy o'tgandan keyin yana biz umidsizlikka cho'mdik deydi. Chunki parlamentda Sakharov Prize'ni Ilham To'xtaga berish masalasida shunchalar qiyinchilik uchirdik.
Ondan keyin dünya miqyasida İlham To'xtining şu Uyg'urlar masalasiga bo'lgan dunyoning qiziqishi favqulodda bir yerga yetdi. Undan keyin İlham To'xti masalasimi texmbek diqqat tortishga boshladi. 1 yil burun yana bir qiyinchilik bo'ldi. Hammadan shuni biladiki, o rasmiy ifodalanmagan bo'lsa hammamiz bilamiz. German millat vakillarini parlamentga ayliqlash bek tasog'an. Yani şu Uyg'urlar münasebetlik her qanday qarornomani Yevropa parlamentidan o'tkazishga German millat vakillarini biz qoyil qilamagan, chunki Xitoy davlatini ayiblaydigan masalada çünkü bular amaliyotda bizga qarshi bizning gapimizni anglamasligini sababi Xitoyga amroqligidan emas, o'zlarining Germaniyadagi Xitoyda ish qilgan shirkatlarini qo'llash uchun bo'lgan. Bir qancha oy qolganda o'sha Schmidt apandi bizga cho'ng bir yordam qildi. Biz faqat kutmagan. Xitoy hukumati bir qanchamizni parlament a'zolariga jazo bergandan keyin undan keyin shuni bilan butun parlamentlar Germanlar shunday xapib ketdi. Shunchalik g'azablandi. Shuni bilan Xitoylarning mablag' silish, Yevropa birligida Xitoy mablag' silish to'xtamnomasi uchun shuni rad qildik. Shularni es qilinglar, bu to'xtamnoma allaqachon tuzilib bo'lgan, allaqachon tamomlanib bo'lgan. Endi yana shu 10 ay burun imzalanish kerak edi, lekin shu parlamentdan hozir bo'lsa, hozir parlamentda bo'lsa vaziyat 2017 qaraganda tamoman o'xshamaydi. Yevropa komissiyasida avvallar boshqacha. Yevropadagi ommaviy jamoat fikrimi o'xshamaydi. Muhim narsa Xitoy rejimimi hozir Xitoy davlatimi bu Kanadada, nimada Yevropada hech qanday moda emas. Xalqning qo'llashiga erishmaydi. Yani Xi Jinping demakchi Hong Kong Tayvan gelip bağan ig'vogarchiliklari. Hozir bu yerdagi tuyg'u texmi cho'nqur holda Xitoydagi bu rejimlar bizga tahdidkan degan tuyg'u ayta kuchlik. Yani Tayvanga tahdid, yani bütün dünyanın muqimligiga tahdid. Albatta ki demokratiyalarga tahdid bu asrdagi. Shuni o'ylayli, o'tmishni shuni o'ylayli. Stalin vaqtida deydi-ki haqiqiy demokratlar, demokrasiyati uchun kurash qilgan demokratlar kapitalizm uchun uxladimi bu demokratiya bor. Sovetning asos qonunimi nayt demokratik bir asos qonun bo'lishi kerak deb shunaq yozilgan. Lekin tarixda biz bilamizki yozilgandek reallik unda bo'lmadi. Tarixdan buyon Amerikaliklarga, Yevropaliklarga, Kanadaliklarga deydi, Stalinmi hamma demokratik davlatlarga deydiki, demokratik jamiyatlarga deydiki,
Demokratiyaga yaxshi bir sistema emas, o bir diktatorluk keltirib chiqardi. Yani biz dünyanın cenneti deb özlerini şundan maqtatishlar vaqtidami? Lekin bu aqlliq bir taktik emasdi. Anadan keyin Asiyada, Yevropada, Amerikada hamma yerda insonlar endi Sovet rejimi, Stalin rejimining nimaligini, hozirgi Xitoyning rejimini es qilgandek es qilishga boshladi. 3 sabab beraman sizlarga umidsiz bo'lmaslik uchun. Menga ishga sana 1 minut bağ degende. Sözünü yerimde kesti. 3 tane amil sözlemek etti. Ümitlik buluş için. Belgiyadakini anglab bakaylı değil. Belgiyada mı? IPAC-ning a'zosi bor, sen Kogliati. Lök sana rahmet. Men shunchalar xushal bo'ldim. Sizlarni oranglarda bo'lganim uchun. Men sizlarga yaxshi hikoya o'rtoqlashmoqchi, yaxshi xabar bermoqchi. Bir qancha oy burun men bir qarornoma taqdim qilgan parlamentga, ya'ni genocide, milliy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi ishlangan jinoyat haqida Uyg'urlar uchun. Men sizlarga shu oqqonlik bilan shuni demoqchi edimki, bu yanvar, fevral yilning shu oylari edi. Biraz terishchanlik ko'rsatgan. Biraz axborotlarga diqqat qilgan shu mezgilda, ya'ni Uyg'urlarga bo'lgan shu milliy qirg'inchilik, andan keyin lager shohidlarining hikoyasi mushaqir qiziqishga boshlagan Belgiyada. Men unchalar umidvor emasdim o mezgilda bu qarornomaning qabul qilinishi haqida. Eng oxirgi kunimi men bu qarornomani topshirgan. Men nurg'un etgan soatlarda telefon oldim. Ko'p sonliq hukumatning a'zolaridanmi ular menga shu qarornomani to'xtatish, belki ishib ketding, sen qarornomani topshirding, endi to'xtab qol deb menga besimlar kelgan. Biz to'xtamadik. Men shuni deyishim kerakki, bu bir yaxshi bir odamning yolg'iz hareket emasdi. Bu bir guruh insonlarning o'rtaq faoliyati, shu o'rtaq shu g'alabani qo'lga keltirish uchun, shu Uyg'urlar uchun. Belgiyalik Uyg'ur jamiyatidan do'stlarni ko'ryapman. Men Akbar Tursunni ko'ryapman Belgiyadan. Qalbinur Sidiqni ko'rdim. Nayte tuyg'ulandim. Qalbinur amaliyot Qalbinur jasoratlik bilan, qarorlik bilan shu parlamentga kelib, tunji qatim bir jazo lagerining shohidi kelib, guvohlik berib, shu Belgiyadagi saylangan parlament a'zolari orasida, amaldorlar orasida bütün siyasi partiyalar oldida, hatta Komünist partiyaning millat vakillari oldida o'zining hikoyasini aytganidek jasorat bilan keldi. Shuning bilan bütün siyasi muhit o'zgardi. Shunlashqa Qalbinur Sidiqning jasoratiga va qaroriga shuni hurmat qilaman, irodasiga. Anaki bir qancha haftadan keyin shu Uyg'ur milliy qirg'inchilik haqidagi qarornomani qabul qildik. Endi texnik jihatdan kichikina so'z o'yini bo'ldi. Ya'ni milliy qirg'inchilik riski shunday yuqori degandek. Lekin bu bir yaxshi misol, qanday qilib biz bir fikr birligini amalga oshirish uchun nurg'un o'xshamagan siyosiy partiyalar orasida
biz sol tarafdagi partiyalar, sotsialist partiyalar, lam emas, markaziy partiyalar, xristian demokratlar, liberal partiyalar, mustaqil millat vakillari, fakat komünist partiyalar qarshi turmay, chekinib ovoz bermadi. Shunda bo'lsa-mu, Müşü erkek qırğınçılık ehtinamisi qandaqdı? Bu ötken əsrlərdə bolğan cinayetler için lam çıkarılgan kanun emas. Bu xalqaradaki müşü insaniyet karşı işlengen cinayet ve erkek qırğınçılık kelgüsü bulduğanlağım çıkarılgan. Yani bu ehtinamı boyunca dünyadaki ilgar devletler birleşip müşünda cinayetinin olduğunu iliş üçün mü çıkarılgan kanun? Bilgiyede biz parlament azaları hükümetimizge şunu diyalidik, sen musbet hareket kılışın gerek ve bu yüz verivatkan bu erkek qırğınçılıkni to'xtatish ve oldin olish uchun harakatga o'tishing kerak deb vaqiraladik dedi. Rahmat. Demek şu tahlilchilarning hammasininki jasarati bularninki e'tiqodlari her bir siyosiyonninki bo'lganimisi demek şu Xitoy hukumatininki cheklimiziga uchirdi bularning hamda eğer musulmonlarning ko'pincha qismining hammasi cheklamaga uchirdi. Endi men hozir bir necha savollarga, ya'ni mushu o'tag'an siyosiy yo'llarninki qarshilikka uchragan, ya'ni ularning uchragan qarshiliklari haqida ba'zi bir savollarni tahlil qilmoqchi. Mening savolim, qanday qarshiliklarga uchradinglar sizlar mishada? Ham nima uchun? Endi buni so'rag'animning sababi mushu hozir qarshimizda o'tag'an barliq qatnashuvchilarninki qandaq bo'lganligi, ya'ni sizlarninki mushu Uyg'ur davosini elib berishdiki, mush targ'ibot xizmatlaringlarninki qandaq bo'ladiganligi, ya'ni siyosatga, siyosiy yo'llar qandaq ta'sir qiladiganligi, uning qandaq ta'sirini nima qiladiganligi mushu haqida sizlarga deyman. Hozir men endi boshda Nusrat G'aniyga nayti qisqa 90 sekund vaqt berman mazan qarashni. Bo'pti, men amal baqis qilma. Men Angliyaniki nima qilishi bizning mening hukumatimning degini faqat birlashgan davlatlar tashkilotli bir ish qila oladi. Ammo mushu IPAC ninki yordami, ham shundaqla Dunyo Uyg'ur qurultayining yordami, ham shundaqla mushlarniki ham taqdim qilingan, berilgan paktlarning, ya'ni mushu qirg'inchilik elib berilayotganligi pakt, Şinjan'da bo'layotgan paktlarga asosanlar mana mushular bilan birinchi qitim mushu nemada Angliya parlamentida kuchli qarshilik shuning uchirdik, ammo yanıla uçurgan bolsak mı hem Angliya hükümeti fakat bu meseleni Birleşken Devletler Teşkilatı hal kılıdı dep şunda qarag'anmiz, ama bu qirg'inchilik meselesini davamlıq tekshirishni hem bunu qarashni hech qachon da to'xtatmaymiz. Ama hazır mening hukumatim yana mening hukumatim ham shundaqla Birleşken Devletler Teşkilatga davamlıq besim tushirish. Mana mushuni aytdim, muhim albatta institutlar ham nurg'unlagan proyektlar, mushlarning hammasi bizning do'stlarimiz o'sha nimada Angliyada mavjud bo'lgan. Endi demak bizning bu yerda qilayotgan, ilib berayotgan ishimiz nayti cho'ng ham shundaqla nayti nozik masala. Shunda bo'lganligi uchun biz shundaq diqqat qilishimiz ham shundaqla Şinjan'da nima yuz berayotganligi haqida nayti bir inchga ham tafsili bo'lmasak, endi u yerda bo'layotgan ishningmi mushu Angliya mushu bizga nisbatan bir tahdid akildigan bir ahvolning borligi, mushularni aytish mushu muhim. Chunki albatta bu davlatimizning savdo va boshqa munosabatlar bo'lg'ashma. Ben görmem Nuri sizning buni aytmoq haqida so'zlash nimangiz bor? Buni aytib muhim. Amerika albatta bir masala, bizning 4 masalamiz bor. Birisi akademiklar. Ya'ni
Мәсәлән, бәzi bir неmelәр бар, тәhlil банклары, улар даим Хытай хөкүмәте эшләйдиган, bir найты тәсири күчлек булган, ягъни мушу бурынкы Обама хөкүмәтендә эшләгән, мындак шәкиллек чәкләш bu мындак негатив тәсир козгайды диде. Ләкин буның кимнең кары булсын? Хытайның Хытай хөкүмәте бу мындак тараккый кылган әлләрнеңки ундак тәсир булышы белән кары неме? Шуның өчен әлбәттә ашындак академикларның өзенең кылган язган мақаллары һәм шундыйлар телевизорлар чыгып сүзлеше мөмкин. Ama bunu muşundaq çədəkidiki Xitay tərəfdar bolğan məsələlər var. İkincisi Amerika ticarətləri. Bularnınki də tuyğu bolmagan bəzi bir ticarətçilərninki, məsələn, bu ticarət birligi, ticarət idarəsi muşu nemege qırğınçılıq bo'lib atgan shundaqa ochiq oshkor qarshi chiqishi. Mening tushunmaydig'im Amerikaning qimmat qashiri qachondan beri bu kishilik huquq masalasi, bu mishda qirg'inchilik masalasi savdodan ilg'or bo'lib boqqan. Bular meni zodi tushunmayman. Masalan, bu yerda uningdan boshqa yana bir masalamiz muhitchilar. Bu muhitchilarninki muhit qo'g'dash shuari bilan mushu yana bir tarafdan aytgan vaqtda Xitoy hukumatiga yordamchi bo'lgani. Men eng qatim tekshirgan nimg'amda kishilik huquqmi mushu havoray o'zgarish, mushu masalalarning muhit o'zgarish nemining bir qismi ekanligini ko'rdim. Masalan, biz aytaylik, Xitoy hukumatiniki muşu neftçilik bolup sanat muşu tarafdaki yerini qizish muşularning hammasi albatta muşu bizning vatanimizki Uyg'urlarninki muhitini bulg'ab yo'qotib atgan shunday ahvollar mavjud. Nima uchun bularni biz birga dalamaymiz-ki bu muhit va kishilik huquq masalasini nima uchun biz bir yerda dalamaymiz? Mening xizmatim mening o'zimning hukumatida o'zimning hukumatini ustidan arz qilish, ya'ni o'zimning hukumatini tanqid qila olayman. Shuning uchun biz nemishki bu yerda tanlash qilishimiz kerak. Bu tanlaymiz degan nemisi? Masalan, okey, bo'pti, majburiy emgak qilsak, qulluq Uyg'urlarni qul qilib ishlasa bu buningga okeymi? Buningga biz bo'ladi deb ruxsat qilib beramdik. Biz solib energiyasini o'zimizning to'pisiga qo'yib buningdan foydalanib bu Uyg'ur qullarni ishlatib paydo qilgan narsadan buningdan o'zimizni rohat his qila olaymizmi? Albatta bu mening savollarim, albatta bu o'zimning hukumati bo'lgan tanqidim. Eng oxirgi kelgan vaqtda Amerika hukumati ikki cho'ng kompaniya Xitoyniki Huawei, undan Dahua mushularga embargo qo'ydi, biroq ammo yana boshqa texniklik kompaniyalar davomli yana mushu Xitoyniki kontrol qilish mushu nimasiga sherik bo'lyotdi. Sizcha masalan Yevropa parlamentida siz qanday qarshiliklarga yo'liqsiz, ham nima uchun? Kechiring, ammo bu Yevropa parlamenti ichida emas, Yevropa birligida qarshilik bor. Nurg'un hukumatlar ko'pincha Yevropaninki ommaviy fikrdikilar ular bəslişidir manda aytgan vaqtda. Bularda bir bəslishish var. Masalan, Amerika ularning qarashicha Amerika bilan Xitoy o'tirisida bəslishish bor deb qaraydi. Raqobat, undan harbiy to'qinish shundaq ahvollari bor deb qaraydi. Ya'ni shu ko'pinchilik shu Yevropa birligidagilar shundaq o'ylaydi. Bu qo'rqish, bu ansirash bu nayti cho'nqur bo'lib qolmasdan bu yana ko'p yuqorilayotdi. Demak, mana mushular bizga nisbatan bir amaliy masala. Biz bularni qanday hal qilamiz? Men xizmatdoshlarimga ham shundaqla Yevropa axborotiga bo'libmi eng bo'lmaganda Fransiyanikiga Mundaq deymi, to'g'ri, sizlar deysizlar, balkim ashada mumkinchiligi bor shundaq ansirashning.
Belkim haqiqatan u yerda bir harbiy to'qinish bo'lishi mumkin, chunki Tayvan sabablik yoki bo'lmasa Xi Jinping apandininki Tayvan to'g'riliq uninki aggressivligi. Ammo bu to'qinishlar eng cho'ng bo'lgan demokratiya bilan diktator o'tirishidagi bir to'qinishga aylanishi mumkin. Demak, mana mushu o'zimninki qaraydig'ini ham shundaqla mushu boshqalarni qoyil qilishda o'tir qo'ygan fikrim. Bundan qandaq o'zimizni saqlab qolamiz? Biz Xitoy hukumat amaldorlariga agar sen har qandaq bir harbiy o'zgarish paydo Tayvanga qarshi harbiy o'zgarish, harbiy harakat ilib bo'lsang, u Xitoy hukumatiga nisbatan haqiqiy bir yengilish bo'ldi. Chunki buning natijasi albatta bizning davlat natijasi qimmat, ammo tasdiqni akildi. Biroq Xitoy va Xitoy hukumatiga texmi ig'ir qiyinchilikni akildi. Yevropa Birligi balkim birni demaydi, biroq biz balkim bu harbiy to'qinishga arilishimiz mumkin deb demasligi mumkin, lekin ammo bizning iqtisodiy tijoriy munosabatimizga nisbatan aytgan vaqtda balkim bo'lishi mumkin. Eng bo'lmaganda biz buningga hassa qo'shimiz, qo'llaymiz. Shu to'qinishdan saqlanib qolish uchun balkim, ammo garchi bo'lib texi boshlanish, ammo vaqt o'tgan sari balki bu yerda bir muvaffaqiyatli hal qilish bo'lishi mumkin. Ammo bu masala hozir bizning jo'zimizning ustida. Rahmat. Endi Kanadaga baray. Bu har ishkilanlarga, balkim ishkilanlarga nisbatan pek ko'p narsa bo'lmasligi mumkin. Sizlar qandaq ahvollarda siz qiyinchiliklarga yo'liqdinglar, masalan, qandaq masalada? Albatta, menga nisbati BBC'niki bir reportada Uyg'urlardagi harg'unlik degan bir maqolda shunda shu Kanada haqida bir naql keltirish bor. Hamda siz qanday qaraysiz? Bizda ikki masala bo'ldi. Bu axborotga nisbatan. Birinchisida bizniki hukumatniki yuqori darajadagi rahbarimiz qirg'inchilikni demadi, qo'shilmadi. U chaqda bizning ikki Michael Batty, undan keyin bizda saylan bo'ldi, undan keyin yangi boshlig'imiz bo'ldi. Hozirgi bizning eng saylangan boshlig'imiz albatta bizning hozirgi hukumatniki bir qismi boshqarishning. Undan sirt mushu bir masala yana birisi, undan keyin yana sportlarni o'z ichiga oladigan axborot guruhlari. Bular olimpik haqidagi masalalar ustida. Biz axborotda ochiq oshkor holda xalqqa sen mushu sportchilarni siyosiy masalalarga aralashtirmaysizlar deb shundoq aytdi. Ammo biz dedikki, biz bu yerda siyosatni so'zlayotmaymiz, bizning da'vatqimiz kishilik huquq.
Ama hazırki ahval qarasang olimpik musobaqasi qaraganda siyosatchi qaraq bo'lib ketib bardi u yerda. Eng bo'lmaganda Xitoy hukumatı sening atletliklaringni ishlatib, o'zininki tuzumini propaganda qilib, ya'ni o'zining tuzumini tashviq qilishga urinyotdi. Albatta bu biz davomli bu musobaqani kechiktirish yoki boshqa yerga yo'tkazishni desak Xitoyning achchig'i kelishi mumkin. Mayli bu o'zimizniki vatan ichida bo'lsin yoki xalqaro nemisda. Agar biz mushuningga g'alaba qilsak, mushu olimpikni boshqa yerga yo'tkazish haqida Xitoy hukumatı o'zining xalqiga qanday tushundiradi shuni? Bizning albatta axborot bilan masalalarimiz bo'ldi, ammo burun deganga o'xshash, ammo ko'p millatlar, ko'p davlatlar, parlamentlar, dunyodagi xalqarodagi hammasi birlashib, mushu axborot masalasida ular bilan hammasi bilan kelishim qilishimiz, hamkorlashishimiz, ham o'zimizning parlamentni nima o'ziniki o'zining xizmatining qilishi albatta xalqimiz bilan o'zimizning xalqlar bilan bu ishni amaliyotda cho'qim bir qilamiz. Men degan gaplaringlarning hammasini aytib qimmatlik. Endi meniki faqat bir narsani qilishim, mushundaq bir fursatni, mushu paytni tutib turish, mushu orqali mushu o'zimizning jangimizda biz o'zimizniki jangni yengishning bir nimasi mushu ahvolni tutib turish. Belgiyaning sizning o'zingizning mushu qarshilik tarafdan bormi? Qarshilik degan narsani masalasi kelgan vaqtda bizningki Xitoy munosabati mushu jarayonda albatta masalalarimiz bo'ldi. Xitoyning ta'siri mushu Sharqiy Yevropa, mushu Yevropada albatta nayt kuchli, lekin buning ma'nosi shaxsiylarningki Xitoyda tijoriy manfaatlari bor. Ammo mening ahvolim qaragan vaqtida masala axborotchilar, report dokladchilar ham shundaqla parlament mushularninki mushu Xitoyga nisbatan bu ommaninki ko'z qarashini o'zgartirish yoki ommaviy ko'z qarashini tiklash mushundaq masalasi kelgan vaqtda mushu nayt muhim. Bu tijorat manfaati bilan shular albatta mushu davlatimizga eng boy kishi bu nemaga nisbatan anchalan bir yordamlik bo'lmadi bu masalani targ'ib qilishda. Ammo ularning nima qilganligi, bu yordamlik bo'lmaganligi, nemisi bilan nemislar qilganligining hammasi doklad qilindi. Masalan, ularningki Xitoy hukumatining bu tarafdan o'zlariningki bunda yolg'on analiz guruhlarini qurib, qanday qilib shundaq propaganda, ya'ni tashviqotni ilib olganliklari hammasi haqida shu yerda ma'lumotlar bo'ldi. Albatta, yonilam deymanki, nemishki xalqaro jamoatchilik xalqaro nima deb qo'rqidi bu Xitoyga qarshi, yo bo'lmasa Xitoy manda deb qolamdi, Xitoy bizga manda o'ylamdi deb biz nima deb uni o'ylaydi ekanmiz. Men endi boshqa bir o'xshamagan savolni so'ray. Eng oxirgi 3 savolni yana albatta qarshi o'tag'anlardan so'rashdan burun bir savolim. Endi sizlarningki eng oxirgi savolim shu, sizlarning budoq qadaminglarni nima ish qilmoqchi, sizlar bu yerda o'tag'anlardan nima talab qilsizlar? Meningki ishki qarshim bor. Albatta bu yerda Xitoyning qarshiligi bor. Ondan keyin Belgiyadagi kommunistik partiyalarning qarshiliklari bor. Ammo bularning qarshiliklari amaliyotda aytgan vaqtda bizga nisbatan ijobiy ahvollarni paydo qilgani bor. Masalan, shaxsiylar menga o'xshashlar Belgiyaga yordam qildik. Masalan, biz ba'zi bir nimalarni shuning uchun bir tarafdan aytgan vaqtda men rahmat aytaman.
muşu her biringlarniki muşu demokratiya ben erkinlikni qo'g'dab muşu tarafdan o'zinglarniki muşta jasorat qilganinglarga shuning uchun rasmiy hammanglarni tabriklayman. Masalan Qalbinur Sidiq Dünya Uyghur Qurultayının yordamchisi muşularniki kelib belgiga kelib qolganliklaridan rasmiy nim qilma. Dal shu ishlarni qilayotgan vaqtlarimizda biz Xitoy hukumatining to'r hujumlariga uchrab ketdik. Ammo uchirgan bo'lsakmi biz bu tarafdan birinchi so'zlash berish, ya'ni guvohlik berish uzilib qolgan bo'lsa-mu, ammo ikkinchi qitim şu shundoq Xitoyning shu hujumi tufaylidan biz bu bunday aytganda bu bizning faoliyatimizni bular nihoyatda cho'ng tashviq qilib berdi. Bu tashviq bilan butun liq odam o'tlagan holda biz o'zimizningki shohidlik yig'inimizni o'tkazdik. Endi men sizlarning masalanglarga kelgan vaqtimizda bu kurash tugmadi. Bizning beguna insonlar, beguna lagerlar solindi ekan. Nemi sebepten bo'lsin, mayli har qanday sebepten bo'lsin, biz toki adaqcha kurash qilamiz. Endi bir qonuniy yo'l ham muhimi Xitoydan import qilgan, ya'ni majburiy emgakda ishlab chiqilgan mahsulotlarni import qilgan mushuni cheklash kerak. Xitoyning mollarini cheklash kerak. Masalan, Masalan, bir kishi sizdan so'raganda, masalan, shu siz tafsiliy holda amaliy nima ish qilsiz degan vaqtida siz Xitoydan kelgan shu mahsulotlar majburiy emgakning ta'siridan keldi bu. Masalan, bizning kiyayotgan ko'ynaklarimiz, maykalarimiz bizning shu Yevropa marketida setilayotgan shu mahsulotlar amaliyotda shu Xitoyning majburiy emgakdan Uyg'urlarning majburiy emgak selishdan keldimi? Mana mushulardan so'rang. Ham shundaq mallarning Yevropaga kirishini to'sash kerak. Mana shuni qonunlashtirish kerak. Ya'ni bizning degan gaplarimizni, so'zlarimizni qonunlashtirib, bular faqat bir kitob deyiz qo'ygan nazariya emas, buni rasmiy o'zimizning bir qonun prinsipi, ham shundaqla amallashtirgan bir amaliy tadbir qo'lida vujudga chiqarishimiz kerak. Mana mushu mening hamda budaqi qadamda Belgiyada qilmoqchi bo'lgan ishim ham shundaqla mushu jinoyatlarni o'tkazgan. Ya'ni mushunda bir jinoyatdan foyda elayotgan, majburiy emgakdan foyda elayotgan shu jinoyatchilarning hammasini jazolash kerak. Mana mushularning hammasi butun Yevropalikning hammamizning majburiyati. Vaqtimiz nayt qisqa qoldi. Yevropa parlamentida mushu masalani yana davomlashtirish yoki ilgari surish uchun nima ish qilmoqchi? Kechiring, ammo men siz bilan nayt ig'ir gap bilishiman. Bu kurashni davomlashtirish uchun bizga yordam kerak. Siz oldi bilan biz sizlardan tilaydiganimiz, sizlar o'zinglarningki bu kurashni ham shundaqla qirg'inchilik deganni unutib qolinglar. Chunki buning bilan biz vaqtni ufutirib yetparmiz. Hozircha biz reallikni unutib qolaylik. Biz hozirgi reallik deganimiz majburiy emgak, majburiy tug'mas qilib etish, majburiy ota-onalarni ayirib etish, 1 million odam jazo lagerlarida majburiy insonlarni yo'qotib, mana mushularning o'zi yetidi. Ama sizlar uning uchun kurash qilsangiz albatta mayli sizlarning ishinglar, ammo eng muhim masala, oldingi masala yana desam, yana shu bu degan gapinglarning hammasi qarshi ta'sir negativ nim qildi. Ikkinchi masala. Ikkinchisi sizlar azroqroq vatanparvar bo'lsanglar bo'ldi.
siz bak baxtga qarshi Xitoyning bir qismi, ammo bu reallik. Shuning uchun ayrimchilikni azaltinglar. Ya'ni masalan, nima uchun Tibetliklar bilan birlashmaysizlar? Nimishki Hong Kongningki erkinlik urushchilari bilan birlashmaysizlar? Tayvandagi eng aktiv demokratik partiyalari mushular bilan birga Xitoy xalqi sifatida Xitoy hukumatiga qarshi mushundaq kurashni, ya'ni demokratiyani, insoniy erkinlikni qo'g'daydigan mushundaq huquqni erishish, o'zimizningki madaniy kimligini qo'g'dash, ya'ni hurmat qilish, mana mushundaq yo'l bilan sizlar kuchlik xalqaro sahnada kuchlik bir narsaga aylanirsizlar, ya'ni birlashish bilan kuchlansizlar. Ya'ni bütün mushu rejimninki qurbonlari bilan birlashish orqali sizlar kuchlansizlar. Hem shundaqla mushu Tibet, Hong Kong, mushundaq hammanglar birlashib, masalan Burmaliklarga yoki boshqalarga biz o'zimizning hukumatidan numus his qilamiz. Demak, mushundaq ahvolni deb shunda o'zinglarni ifodalanglar. Ya'ni siyosat ishiltinglar. Ya'ni siyosatni ishiltinglar. Bak sizlar uchun kechiringlar. Sizlar unda hissiyatchan bo'lmanglar, ammo siyosat ishiltinglar. Samirga men bayatdan beri deyilganlarni yana bir kuchlantirmoqchi, shuning qo'shimcha qilmoqchi. Meningcha bu yerda Bernardning hozir degani nayt strategiyalik bir maslahat. O'rtaq kurash nishoni bo'lganlar bilan birlashish. Xitoy millati Osiyoliklar degandek mushundaq o'rtaqligi bo'lgan kurashchilar bilan bir o'rtaqlikni qurish. Shundaq bo'lgan shu orqali mushu tariqadagi mushu bostirishni to'xtatishga kuch chiqarish. Uningdan sirt Xitoylar bilan birlashish, ya'ni o'zlari jasorati bor. Uningdagi olsa mushundaq bu bostirish to'xtatish kerak deb deyalaydigan shunda jasorati bor. Shunda Xitoylar bilan birlik qurish kerak. Yani ular mushundaq ahvollarni to'xtatish kerak deydigan mushu ahvollarga men shuning uchun mushundaq do'stlikni, mushundaq bir birlikni qurishga men maslahat beraman. Yana bir kichik bir deydiganim, biz mushu targ'ibotchilar sifatimizda sizningki targ'ibot nuqtangiz naydi aniq bo'lish kerak. Bizning kutadiganimiz mushu bisimning, mushu bosqinchilikning to'xtatishi. Mushu bizning so'rayotganimiz. Mushu bisim to'xtatish kerak. To'xtagandan keyin uningdan bizda hech qanday har qanday hukumat bilan mushu bisim bo'lmagan, bostirish bo'lmagan davlatda hukumatlar bilan bizning masalamiz bo'lmaydi. Shu biz uchun hammani bilishimiz kerakki, biz Xitoy xalqi yana sizlarga deb qo'yilki, Xitoy xalqi bu kurashning yana bir do'stlik qurgan kishilar bo'lishi mumkin. Angliyadan sizniki nima burunqi budaqi qadamingiz nima ish qilmoqchi? Men sizlarniki mushu Angliyadagi mushu do'stlik munosabatini davom qilish, gerçi albatta Uyg'urlar uchun boshqa do'st guruhlarninki do'stlik birligining qurilishi nayt muhim. Desek endi mushundaq ahvollarda albatta dunyoning hech yerda bir ayollarni majburiy tug'mas qo'yadigan, majburiy ularni bolalarini evitadigan bunda ahvollar hech narsa yo'q. Albatta bu yerdagi
biz en nemisi en muhimi Şinjan'da şu yerdeki halk boğatkan besim yani şu o besimnin karakterinin özüne davamlık dep turuşumuz şunu eğitişimizin muhimliği naytı muhim. Eğer biz şu halk aranın hemmisi özüneki ciddi bu meselenin ciddiliğine his qilishi hammasining birlikning qurilishi mushu orqali masalan xilma-xil taraflardan Uyg'urlarga qaratilayotgan bu jinoyatlarning hammani oshkorlashimiz kerak va mushuning davomli besim ko'z tutish bilan bu besimni biz to'xtata olamiz. Ya'ni masalan majburiy emgak, Uyg'urlarni qul qilish, mushunda qulluqda va yak besimda bo'lganlarni erkinlik chiqarish degan bu prinsipda davomli turishimiz kerak. Bizde bir neçe mesele var yani Amerika'da bir neçe muhim dep qaralgan ahvallar var. Birincisi Uyghur mecbur emgekni to'xtatish qonuni cho'qim o'tish kerak, qonun bo'lish kerak. Bu birincisi. Birincisi albatta ko'pchilikdan kelayotgan ovoz yani nima yuz beryapti, nima yuz berganligini anglatish albatta shuni anglatish uchun hammamiz bugun bu yerda. Onundan keyin albatta müşahid o'tag'anlarning hammasiniki sizlar dunyoniga mushundaq Uyg'urning tashviqini davoni qilganliginglar uchun biz mashada bu nim qilamiz. Ikkinchisi bizning bu davomlashayotgan qirg'inchilikni to'xtatishimiz uchun Xitoyni ig'ir badal to'latish kerak. Yani bu ig'ir badal degan vaqtida masalan Amerika hukumati aniq deyilgan masalan Trumpning hukumatidami hozirgi Bidenning davlatimi bu Xitoyning qirg'inchilikni to'xtatish uchun hozirgi mavjud bo'lgan qonunlar yani qonuniy usullarning hammasi yetarli emas. Shuning uchun ko'p bo'lish kerak. Masalan hozir Xitoyda mecburi emgakni silib emgak bilan orqali chiqayotgan mushu masalani tekshirish nemisi yanada yetarli emas. Shuning uchun mushu mecburi emgakni to'xtatish qonunininki o'tishi, mushu qonunning qonun bo'lishi yanada nayt muhim. Endi bu albatta chunki mushu ba'zi bir tijoriy meselelarniki boshqalarni Xitoy o'zining tijorat uchun targ'ibotchilik qilishi. Ikkinchisi garchi mushu Xitoyga qarta dinib qilgan 92 mashta qonuniy jazolar, ya'ni qonunlar shularning hammasi mavjud bo'ldi, ammo bular garchi qonun bo'lib o'tgan bo'lsa-mu, ammo bu qonun amallaşmasa buning hech qanday foydasi yo'q. Men hukumatimning mana mushu chiqqan butun qonunlar, mushu cheklamalar, mushu embargolarning hammasi amallash kerak. Agar mushular amallashmasa, yanıla alayda bir prava yoki alayda bir ruxsatlar bilan har ish, har tijorat o'zining yo'lida qarab ketaverdi. Hatta Xitoyninki ta'siri, masalan Xitoyning ta'siri orqali masalan Amerikalikdagi Uyg'urlarning hayotlarini ta'sir qilish ham ularga besim qilish ham ularni bo'zaq qilish degandek mushunda ahvollar davomli yuz beryapti. Mana shularning hammasi to'xtatish kerak, ham bularga bir amaliy tadbirlar bo'lish kerak. Endi bu yerda deganimiz Uyg'urlarningki ahvollari haqiqatan Uyg'urlarning hayotining davomli akademik doirada bir davomli munozaraninki temasi yoki bizim muzeumlarda davomli ko'rsatadigan bir surat va yoki hamma yerda mushtaq so'zlanadigan bir temalar bo'lib qolmasdan endi bu deyotgan gaplarimizning hammasi bir amaliyotga aylanish kerak. Bu yerda o'zimizning degan gaplarimizga o'zimiz hurmat qilishimiz, endi degan gaplarimizni o'zimiz amallashtirishimiz kerak. Endi bularning hammasi shaxsiylardan emas, butun shaxsiydan birlikka ham xalq aralashgan, mana umumlashgan shaklda elib berilish kerak. Albatta men bilmayman qaysi ism qanday bo'lishidan qat'iy nazar endi bu yerda deyilmoqchi bo'lgan gap. Men qonunni bu yerga o'tirg'i qo'ydim. Albatta bu shunda bir paytni tutib turyapmiz. Biz albatta xalq bir ish qilmay turib biz uni bir nim qilmaymiz. Endi xalq inqilob bu ishni yurgizish bilan birga bizningki bu chiqqan qonunlarimizni qabul qilish kerak. Endi buningda bu qonunning so'rig'ini
Xalqaro Olimpik Komiteti Beijingning 2022 Olimpikni kechiktirish kerak. Uni 23-ga yilga o'zgartirish kerak. Xalqaro jamoatchiligi va tekshiruvchilar Sharq Turkistonni berib tekshirish kerak. Xitoy Olimpik agar xalqaro mustaqil tekshiruvchilarning Sharq Turkistonga kirishiga ruxsat qilmasa, u chaqda Xitoy hukumatı o'zining shu Uyg'urlarga qarshi ularning kishilik huquqiga tajovuz qilgan mushundaq ahvollar bo'ldi. Mana shularning hammasi sizlarning qo'linglarda atlikka bu jo'zning ustiga chiqdi. Bu sizlarga bog'liq, sizlarning ovoz berishinglarga bog'liq. Bularning amalga ishi ham buningki qimmatga ega bo'lishi albatta sizlarning qo'linglarda. Hammanglar o'xshashni qilinglar. Bu haqida yana muzokara qilishimiz mumkin. Yana nimalarni qilishimiz haqida siz hozir da'vatgan masalalar ustida. Biz Xitoyga besimni oshirishimiz va milliy qirg'inchilikni, Uyg'urlar milliy qirg'inchiligini to'xtatishimiz kerak. Xitoy iqtisodiy eksport Xitoynidir. Tijorat qilish kerak dunyo bilan. Yevropa birligi ya'ni Xitoy uchun cho'ng bozor, ya'ni Yevropa birligida tamojna birligi va shuna bo'g'achqa bir Yevropa birligida cho'ngroq iqtisodiy kuch. Ya'ni bu qoral cho'qim Yevropa birligi tarafidan ishlatilib kerak, lekin bu qoral hozirgacha Yevropa birligidan bu qoral yetarli darajada ishlatilmadi. Rahmat. Bir sabr qildik, hamda savol so'rashga vaqtimiz bo'lmadi. Qisqagina shuni xulosalay, sizlarga bir umid beraylik. Biz anlaganlardan, ko'rganlarimizdan, siyosatlardan shuni tushundikki, yani ba'zilardan shuni anglayapmizki, dunyodagi siyosatchilardan, hukumatlardan sizlarning xalqinglarning shunchalar tortayotgan azoblari ba'zi davlatlarni harakatlantirishga yetmayotgandek qiladi. Hatto ba'zi davlatlar uchun tijorat birinchi o'rinda turayotgandek turadi. Lekin bizning hozir biz shakllangan dunyodagi parlamentarlar birligi biz bu masalalarga hali jiq harakat qilishimiz kerak ekan. Bo'libmi Xitoydan o'sha Uyg'ur majburiy emgaki orqali kelgan har xil uskunalarning Yevropa birligiga kirishi va boshqa mahsulotlarning bu Yevropa bozorlariga kirishi haqida shuni biz bir safarbarlik nuqtasi qilib harakat qilishimiz kerak. Mening sizlarga iltimosim bo'lsin, har qanday tadqiqotchilar bo'lsa, mush masala haqida bo'libmi, qaytug'il bo'ldigan energiya, mush masala haqida yana biroz harakat qilaylik, chunki bu muhit bog'lanishi, muhit asrash bilan munosabat qo'yg'achki shuni o'tirib qo'yibdi. Hammalarga ko'p rahmat, panelistlarga rahmat, so'zlaguvchilarga va hammalarning bu da'vo uchun fidokorliginglarga ko'p rahmat. Endi Angliyadagi xonimga rahmat. Saat bir 10 minutdan keyin 10 minut bu qolmabdi hozir, soat 6:30 bo'lib qopti. Hammaylar tayyorlanib tuvanga tushimiz. Tuvanda birinchisi quloqlarni berib o'tinglar. Please return the headsets outside. Shu tuvanga tushaylik, tuvanga tushsak shu yerdan bolalar elib sizlarni mangadigan bir ozlaqir yo'lga menga pasanglar bo'ldi. U yerda yosh bolalar bor, sizlarni shu nimaga olib bordi. Mayorninki, shahar boshlig'ininki saroyga, bunday aytgancha.
alışıp. Alışat işte. Alo. Assalamu alaikum Şarkı Türkistanlık aziz qarindoshlar, ko'rayotganinglar Dünya Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasining naq maydon programmasi. Biz hozir sizlarga Chexiyaning poytaxti Pragdan 7 navbatlik Dünya Uyg'ur qurultiyi ichilayotgan bu zaldan bu programmani taqdim qilyapmiz. Atdeganning yog'i bu naq maydon programmamizni zerikmay, terikmay, buning ko'ngilib o'tdagan ekran oldidagi butun ko'rurmanlarimizga alohida minnatdorligimizni bildiramiz. Aziz qarindoshlar, shuning bilan 7 navbatlik Dünya Uyg'ur qurultiyining tunji kuni bugun muvaffaqiyatli oxirlashgan bo'ldi. Bugun ya'ni bizning Cumhuriyet bayramımız kuni shuning uchun Dünya Uyg'ur qurultiyining tunji kuni tushdan burun atganda tunji bo'lib Sharq Turkiston Cumhuriyet kuni xotirlandi. Uningdan keyin maxsus mustabid kommunistik hukumatining Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik asosida tema qilingan xalqaro ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Aziz qarindoshlar, bugungi Cumhuriyet kunimizni xotirlash va xalqaro ilmiy muhokama yig'iniga dunyoning har qaysi ellaridan kelgan 7 navbatlik Dünya Uyg'ur qurultiyining rasmiy vakillari, kandidat vakillari va chet ellik sharaf me'morlardan bo'lib jami 250 nafardan ortiq kishi qatnashdi aziz ko'rurmanlar. Bularning ichida atdiganning yog'i sizlarni ko'ryapsizlar 10 dan ortiq davlatningki parlament a'zolari bor. Aziz qarindoshlar, shuni eslatib qo'yaylik. Birozdan keyin Prag shaharlik hukumatning, ya'ni Prag shahrining shahar boshlig'i mushu 7 navbat Dünya Uyg'ur qurultiyiningki vakillariga va sharaf me'morlariga shahar lik hukumat binosida bir ziyofat bermoqchi. Bu ziyofatni biz naq maydondan taqdimiz aziz qarindoshlar taxminan Prag vaqti, ya'ni Yevropa vaqti soat 7 dan e'tiboran bu shahar boshlig'ininki vakillarga beradigan ziyofati ninki amaliy ko'rinishini diqqatingizga taqdim qilamiz. Aziz qarindoshlar, atlikka yana atgan Prag vaqti, ya'ni Yevropa vaqti 9:15 minut o'tgan vaqtida mushu sizlar ko'rayotgan Dünya Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasininki naq maydon programmasini boshlaymiz va bu naq maydon programmamiz ati kechgacha yig'in oxirlashgan qadar davom qildi. Aziz qarindoshlar, ati yig'inning 2-chi kuni nihoyat muhim. Dünya Uyg'ur qurultiyining asosli rahbarlari 6 navbatlik Dünya Uyg'ur qurultiyidan bu yangi 4 yillik xizmatlar haqida doklad berdi, nihoyat muhim dokladlarni berdi. Shundaqla moliya kirim chiqim ahvoli haqida doklad berdi va ati tushdan keyin umumiy saylam, ya'ni 7 navbatlik Dünya Uyg'ur qurultiyininki umumiy rahbarlik saylam o'tkazildi va bu saylamda 60 dan ortiq nomzod bu yerda Dünya Uyg'ur qurultiyininki 30 dan ortiq rahbarlik organi ninki rahbarlik uchun yarışıdı ve bu nayette keskin ve tatlık raqobat bo'ladi aziz qarindoshlar. Ve bugün saat 7'de bo'ladigan birazdan keyin boshlanadigan programmamizni qo'shmanglar. Bo'libmi erta qurultayning 2-chi kuni o'tkaziladigan nayette muhim qurultayninki ishga yig'inni naq maydonda taqdimiz. Buni qo'shmanglar. Erta atdigan endi Prag vaqti, Yevropa vaqti 9 dan 15 o'tganda programmamiz boshlanadi. Hammalarga tekrar rahmat, birazdan keyin ko'rishaylik.